kimga o'rgatilgan shu narsa? Pul etmoqchilar o'sha kam summadan katta summa qilish imkoni bor. Alpariya, X desam hammasi yopdi bozorni. Shunaqa tushkunlikka tushganman. Assalomu alaykum hammaga. Mening ismim Ahror, sizlarni Aro Trade kompaniyasi, o'sha kompaniya desam bo'ladi. Mana shu firmani olib boruvchisi, ya'ni mentor sifatida sizlarga taniqliman. Lekin men shu joyda o'tirganlarni yarimdan ko'pini taniyman to'g'risi. Hammasi bu joyga savob yo'lida bilim olish uchun kelgan odamlar. Endi bitta narsa iltimos qolardim, agarda trading sohasida o'zini o'rni egallagan yoki bir ma'lum bir foydaga chiqqan odamlar bo'lsa, qolganlarni hurmat qilgan holda mana shu seminarda qatnashib qolayman. Ya'ni oradaligi o'zi bilgan savolning javobini o'zi biladi, lekin kimgadir savol berib turib, nima deydi, vaqtimizni bekor oladigan odamlar bo'lsa, iltimos savolingizni mana shu seminar tugagandan keyin bersangiz yaxshiroq bo'lardi. Chunki seminarimiz 4 soatga mo'ljallangan, orada bir yarim soat perekur bor, lekin o'rgatiladigan narsa, gapiriladigan narsa 8 soatga mo'ljallangan. Tushuntira oldimmi? Iloji boricha tezroq gapiraman, faqat haligi chalg'ishlar bo'lmasa bo'ldi. Xo'p. Sizlarga birinchi bergan savolim, bu yerda forexda, ya'ni tradingda shug'ullanmagan yoki u haqida eshitgan, o'zi shug'ullanib ko'rmagan odamlar bormi? Qo'lini ko'tarsin, bo'lsa. Значит, oramizda trading sohasini eshitganlar bor, lekin o'zi nimaligini bilmaydiganlar bor. Lekin kam. Qolganlar biladi. Qisqacha aytib o'taman, trading sohasi bu ingliz tilida trade so'zini olingan bo'lib, savdo degani bildiradi. Ya'ni siz bozorga borib kartoshka oldingiz yoki piyoz oldingiz, bu savdo. Bu savdoni ikkinchi ko'rinishi bor. Masalan, sizda so'm valyutasi bor. Siz chet elga ketmoqchisiz, Amerikaga. Amerikaga borsiz, Amerikada so'm valyutasi ishlamaydi. Sizga dollar kerak bo'ladi. Siz dollarni nima qilasiz? Almashtirasiz bankdan yoki o'sha ko'cha qora bozordan almashtirasiz. O'sha narsa almashtirish jarayoni mana shu forex deyiladi. Foreign exchange. Endi yoshim shart emas. Foreign exchange deyiladi. Ingliz tilida tarjima qilganda chet el valyutasini almashtirish. Mana shu biz o'rganayotgan soha forex deyiladi. Endi trading sohasini o'z bo'limlari bor. Forex bor, IPO bor, stock market bor, uning turlari ko'p. Ya'ni yo'nalishlari ko'p. U yo'nalishlarda biz forex tanlaganmiz, sababi mana shu halol bo'lgani uchun. Mana shu yo'nalish halol bo'lgani uchun mana shu tanlaganmiz. Bizani bizani yo'nalishimizda iltimos kriptovalyuta so'ramanglar, stock market so'ramanglar, IPO ni so'ramanglar. Biz bu bilan shug'ullanmaymiz. Chunki u joyda halol va harom joylari bor. Masalan, hozir savollaringiz bor. Bilaman, halolmi, harommi? Qanaqa bo'ladigan savollar bor. Birinchi navbatda o'zimizning islom dinida egasiz bo'lgan narsalarning hammasi harom. Mahrum bo'lgan narsalarning hammasi harom hisoblanadi. Ya'ni, misol uchun siz bozorga bordingiz, mashina bozori deysiz, Sergeli bozoriga bordingiz, siz bitta masalan Lacetti olmoqchisiz. U yerda dallollar bo'ladi. Oldingizga keladi, "Aka, men sizga qancha pulingiz bor, men sizga mashina qilib beraman" deydi. Yoki birorta jender sotayotgan odamni oldiga boradi, "Aka, qancha mo'ljallamoqchisiz" deydi. Masalan, 10 ming dollar sotmoqchiman desa, sizga 9,5 mingga men klient topib kelaman. Rozimisiz? Roziman desa, u endi klient topadi 10 mingga. 10 mingga klient topadi-da, o'sha klient bilan dogovorlashib, o'rtada 500 dollar qolib qoladi. Uni xizmat haqi. U lekin u mulk unga tegishli emas. O'ziga tegishli bo'lmagan mulk ustida savdo qilgani uchun u narsa harom hisoblanadi. Ya'ni chaqquvchilik. Bizda ham mana shu boshqa yo'nalishlarda shu joylari bor. Misol uchun kriptovalyuta, Bitcoin, Ether, Luna, shu xullas bilasizlar, bu narsalarni aslida bir davlat yoki bir tashkilotga tegishli narsa emas. O'shaning uchun bu narsada qora bozorda foydalaniladi. Bilasizlar kriptovalyuta hech qaysi tashkilot kontrol qilmaydi. Misol uchun kimdir qurol-yarog' olmoqchi bo'lsa, darknetdan birorni sotib olmoqchi bo'lsa, hamma narsa cho'rning narsalar mana shu kriptovalyuta orqali amalga oshiriladi. Chunki kriptovalyutaning istoriyasi hech qayerda ko'rinmaydi. Sizlarga mana bitta sirni aytaman. Mabodo Rossiyadan kimdir sizga Sberbankdanmi yoki birorta boshqa Rossiyaning bankidanmi sizni plastikingizga pul jo'natsa yoki Visa kartangizga pul jo'natsa, o'sha pul birinchi Amerika bankiga boradi, Markaziy bankiga. U yoqdan keyin sizga keladi. Jahon bo'yicha o'sha banklar orasidagi любой pul o'tkazmalari birinchi bo'lib Markaziy bankga borib o'shni ko'rinadi. O'shaning uchun o'sha federal xodimlari yoki o'sha xalqaro interpollarda o'sha narko bizneslar topish uchun bir-biriga pul o'tkazmalarini olib sudga berish uchun mana shu sistemadan foydalanadi va bu sistema nomi nima? Swift, to'g'ri. Swift sistemasidan foydalanadi. Mana yaqinda Rossiya Swiftdan uzishdi, chunki ozgina Ukrainada bo'lgan muammo. Bu haqida gaplashmaymiz. Bu juda katta mavzu. Shuncha prosta. Endi agarda kriptovalyutani foydalanadigan bo'lsak, o'sha Swiftda ko'rinmaydi. Uni qaysi yo'l orqali amalga oshiriladi pul o'tkazmalari? Kim biladi? Kashalog. Kashalog emas. Kripto mining. K
Kim biladi kriptomoney nima? Masalan, uyimga kompyuter o'rnatdim 10 ming dollarga, oyiga yoki haftasiga 100 dollar, 200 dollar pul topyapti deysizlar, qayerdan topadi u narsani? Ular kripto o'sha o'zini algoritmlari bor, algoritmlarni yechib turib, u kashalovdan bu kashaloviga o'tkazar transaksiyalarni yashirin shifrli kodlar orqali. Mana shuni kriptomoney deyiladi va u protsent olib qoladi. Masalan, Bitcoin 30, masalan, hozirgi narxi 20 ming deb hisoblasak, bitta kashalov ikkinchi kashaloviga Bitcoin o'tkazayotganda 20 mingdan misol uchun 10 dollar yoki 20 dollar u olib qoladi. Mana shu narsani bank emas, kripto mining o'sha algoritm tizimi ishlab savdo qilgani uchun bu narsa harom, chunki uni bank yoki birorta davlat boshqarmaydi. Har bitta davlat o'zining aholisini o'ylab, mana shu dunyodagi tenglikni o'ylab ish qiladi. Lekin bu kriptovalyuta, boshqa stok marketlar, ular hammasi harom. Misol uchun kecha bo'lgan holat, Google aksiyasi 2000 edi. Kim bilardi? Kim ko'rdi o'sha Google'dagi holat? Bitta aksiya 2000 dollar turgan joydan hozir qancha bir kunda? Bir kunda qanchaga tushdi? 117 dollar. Tasavvur qilasizmi? 2000 dollar turgan aksiya bir kunda 117 dollarga tushib qoldi. Bu o'yin. Endi hamma uni fundamental analiz boshqa narsa ana qilishadi, o'xshatishadi-yu, lekin bu o'yin. Ya'ni jahonda inflyatsiya miqdori qanchalik oshsa, aholining orasida yig'ilgan pulni tepadagilar yig'ishtirib olishadi. Chunki bu inflyatsiyani oldini oladi. Urush nimaga kerak? Pandemiya nimaga kerak? Albatta inflyatsiyani olish uchun. Misol uchun, pandemiya paytida, pandemiya tugagandan keyin 2021 yilda boshida Fed chair Powell chiqib gapirdi, ko'rgan bo'lsanglar, Amerika yaratilgandan boshlab, Amerika davlati, o'sha Amerika AQSh yaratilgandan boshlab qancha dollar chop etgan bo'lsa, massasi. Tasavvur qilinglar, o'sha qachon bo'lgan bo'lsa, shu yillar mobaynini chop etgan dollarini 100% deb qarasak, o'shani 40% oxirgi 12 oyda chop etilgan. Tasavvur qila olasizmi? Shu paytgacha 20, 30, 200, 300 yil deydi, mana shu ancha yil deydi. O'sha paytda chop etilgan dollarlarni, qog'oz kupyuralarni 40% bir yilda chop etildi. Sabab nima? Bu narsaga 2008-yilga qaytadigan bo'lsanglar, 2008-yilda inqiroz bo'lgan. O'sha inqirozdan keyin ham Amerika pullarni chop etishni boshladi. Adashmasam 76-yilda qonun bor edi. Har bitta davlat o'zini valyutasini chop etish uchun o'sha miqdorga yarasha zaxirasi oltin bo'lishi kerak. Chunki agarda aholida puli bor, lekin u pul kerak emas deb bankka borsa, bank unga o'sha miqdordagi oltinni berish kerak edi qoida bo'yicha. Lekin 87-yilda bu qonun yo'qotishdi. Chunki har bir davlatlar o'z inqirozga borgani sari tilla u haligi qadri oshib ketdi o'sha narsani. Shuning uchun qonun yo'qoldi, hamma xohlagancha valyutani chop etish haqli bo'lib qoldi. Buni orqasidan Vietnamda bo'lgan inqiroz, inflyatsiya, misol uchun 63-yilmidi? Xullas, tasavvur qilinglar, bugun yangi yil, yangi yildan bir kun oldin 31-30 dekabr kuni bitta buxonka narxi 1000 so'm. Lekin bir haftadan keyin 1 million so'm bo'lib qoldi. Tasavvur qildinglarmi? Bir hafta ichida Vietnam o'sha narsa hosil bo'lgan, uni valyutasi qadrsizlangani uchun, u yerda kriz bo'lgani uchun pulni chop etgandi, bir hafta ichida 1000 so'mlik narsa 1 million so'm bo'lib qolgan. Bu degani odamlar bitta buxonka olish uchun aravada pul olib borish kerak bo'lgan. Mana shu narsani oldini olish nima qilinadi? Valyuta almashtiriladi. Bizda ham so'm almashtirilgan oldin. Esingizda bo'lsa, almashtirilgan, mana hozir bizdan so'mimiz qadrsizlanib kelyapti. Bu narx oshsa qadrlangan emas, narx oshsa, ya'ni summa kattalashgan sari qadrsizlangani. Masalan, 200 ming so'm chiqsa, u qadrsizda. Amerikada qanaqa? 100 dollar ham qadrli. Amerikada 100 dollar ham qadrli, lekin hozir qadrsiz bo'lib qoldi. Chunki oxirgi 12 oy ichida 40% pul chop etilgandan keyin albatta, yo urush bo'lishi kerak edi, yo pandemiya bo'lishi kerak edi, yo shunga o'xshash narsa bo'lishi kerak. Bizda pandemiya bo'ldi. Bu endi qiziq emas. Orada bir omikron chiqdi, lekin omikron o'zi jahonga tarqamadi. Endi o'sha 40% chiqargan pulni inflyatsiyadan oldini olish uchun albatta urush bo'lishi kerak edi. Kim Instagram live'da oldinlar ko'rgan bo'lsa, o'zim profilimda men aytib o'tgandim. Yaqinda yo Xitoyning chegarasidagi orol bor, o'sha Xitoy bilan bu yerda tortishadi, urushadi Amerika bilan, yoki birorta davlat urushadi yaqin orada, chunki pulni massasi ko'payib ketdi. Pulni massasini tushirish uchun urush kerak. Chunki pul havoga yog'ilish kerak. Port, neft, hamma narsa uchun uchish kerak havoga. Shunda pullar sarflanadi, aholining orasi yig'ilgan pullar ketadi. Har bitta so'mni ham qadr bo'lib qoladi. O'shaning uchun Ukrainaga borsa, Ukrainada har bitta o'zining so'mi qadrli, juda ham. Juda ham qadrli. Masalan, Turkiyada yaqinda bo'lgan holat, ha, Turkiya 100 dollar bilan boring, 2 kamaz bozor olib kelasiz. Qadrsizlan bo'ldi dollar etdi. Rubl masalan, bu oldin olcha Rossiya nima qildi? Har bitta davlatni olib sotishni rublga bog'lab qo'ydi. Endi rubl nima bo'ldi? Qadri oshib ketdi. Bu shunaqa siyosat. O'shaning uchun bitta sistema o'ylab topilgan, sistema Forex degan sistema, sizlarga o'zbekcha birja deyman,
birjada tasavvur qilinglar. Uning tarjimasi yo'q, ham forex deymiz. Tarjimasi oddiy birja. Mana shu valyuta bozorida narxlar o'ynashdan biz foyda qilamiz. Ya'ni o'sha 100 dollarni bizda hozir 10800 bo'lsa, 18 sim, mani qo'limda 100 dollarim bordi, kutib olman, masalan 18 sim pulim bor edi, bozorga bordim-da 100 dollar oldim. Endi taxmin qilaman, keyingi hafta dollar 10000, masalan 11000 bo'ladi. Keyingi haftani kutdim, 11000 bo'ldi, men dollarni almashdim, 11000ga 2 sim foyda qildim. Mana shu narsa bizda birja. Shu narsani biz onlayn qilamiz. Onlayn bitta yagona sistema var, o'sha sistemani foydalanamiz. Endi bitta muammosi bor. Jahondagi hamma davlatning valyutasi ham u birjada yo'q. U birjada yo'q. Misol uchun oldin SSR qaragan har bir davlatlar o'sha SSR qaragan 15 ta respublika bo'lsa, ularning hammasi bu birjada yo'q valyutasi. Chunki buni O'rta Osiyo, o'sha Osiyo davlatlari o'sha obshiy anaqa qilib boshqaradi, jahon bozoriga chiqmaydi ular. Amerika, Yevropa bunga qatnashadi. Amerika, Yevropa, Avstraliya qit'asi va chekada Yaponiya, o'sha yen deymizmi? Ular qatnashgan bu bozorda, lekin qozoq tengasi, o'zbek so'mi, turk lirasi, rubl, Xitoylarning puli bular yo'q. Sababi ularni bozor alohida. Shuning uchun. Endi biz ishlaydigan asosiy paralar dollar, yevro, New Zealand dollari, Kanada dollari, Yapon yeni, Shvetsiya franki va Angliyani Great Britain pound, ya'ni funt sterlingini ishlaymiz. Mana asosiy 7 ta ishlaymiz. Shular orasida bo'lgan savdodan biz foyda qilamiz. Kim tushunmadi? Yangi o'sha bilmaganlardan mana shu savdodan qilamiz. Xo'p, endi sizlarga guruhda bormi? Kim guruhda bor? Guruhimizda. Telegram guruhimizda bolalar bormi? O'sha pash ham bor ekan. Telegram guruhimizda bolalar biladi, biz o'sha signal tashlayapmiz, signal emas. Endi e'tibor beringlar bitta narsaga. Betga kelganlar masalan sen lahatronsan, tekinga dars o'tasan, unaqa bunaqa emas. Bizda tekinga dars o'tilganda yo'nalish boshqacha, mohiyat boshqacha. Bizda signal kanali qilib turib, masalan, narx mana bu joyda turibdi, take profit pastga tushib, unaqa narsa yo'q bizda. Bizda narx tushib turgan bo'lsa, video qilaman doim, eslarda bo'lsa, video qilaman, rasm qilaman, strategiyani o'rgataman. Mana bu narsa mana bo'lgani uchun, mana bu sichni analiz bo'lgani uchun narx shu joydan qulaydi, zaps tashlayman, keyin nima bo'ladi? Narx qulaydi. Keyin foyda bo'layotgandan nima qilaman? Take profit yetib kelmasa aytib qo'yaman, bo'ldi, yopamiz deb. Kim bilsa biladi. Yoki foyda kelgandan keyin take profit urmaydi, pastga tushib ketadi deb aytaman. Chunki bu narsalar hammasi bitta yozuvga emas. Bu narsalar orasida o'sha sivichnoy analiz, fundamental analiz va vaqt. Sizlarga masalan hech kim o'rgatmagan bo'lsa kerak, vaqt bilan qanaqa qilib trade qilsa bo'ladi. Tradingda foyda qiladiganlarda o'sha foyda stabil foyda erishmoqchi bo'lsangiz, asosiysi vaqt bilan ishlashingiz kerak. Sessiyalar almashuvi yoki vaqt deyiladi. I switchni analiz. Chunki siz chizgan trend liniya, siz chizgan urvin har doim ham o'xshamaydi. I siz qaysi joydan kirishni bilmaysizlar. Fundamental analiz bo'lsa, har sekundda javob o'zgarib turishi mumkin. Shunaqa. Endi fundamental analiz bu nima? Fundamental analiz degani siyosiy o'zgarishlarga qarab narxning bir tomondan ikkinchi tomonga yurishi yoki narxlarni anaqa rate deyiladi ingliz tilida, aniq bir stavka deyiladi. Stavkalar o'zgarishi mana shu fundamental analiz deyiladi. Misol uchun har oyda bir marta non farm bo'ladi. Non farm degani Amerikada Amerikani banklari fermerlardan tashqari bo'lgan ishchilarga pul chiqaradi. Fermerlardan tashqari, fermerga chiqarmaydi chunki fermer katta pul oladi, ularniki alohida. O'shaning uchun ular har oyda birinchi juma kuni, har oyning birinchi jumasi kuni pul chiqaradi va o'sha paytda USD paralar bir tomonga uchadi. Buni strategiyalari bor, bular haqida yana gaplashamiz hozir. Ajoyib strategiyalar o'rgataman sizlarga. Bugun seminarga sizlarni yig'ishdan maqsad qo'pol qilib aytganda mazg'i qotirish emas. Maqtanib boshqa narsa qilish emas. Bugun gruppada o'rgana olmagan strategiyalar o'rgataman, gruppada o'rgana olmagan, bilmagan yangi elementlarni o'rgataman. Shunga chaqirganman. Doska bekor olib kelinmagan. Bu yerda faqat strategiya o'rganamiz. Men buni bekor yoqib qo'ymadim. Bu yerda men printingda qo'ya olmayman. Printingda qo'yib forex mana narsa, trading bunaqa narsa, bizning kursimiz mana qa, kursimizda unaqa narsa yo'q bizda. Bizda hozir ko'rsaman, shunda chart ochaman. Bu bunaqa bo'lgani uchun, bu bunaqa bo'lgani uchun men bir 5 ta strategiya o'rgataman, bo'ldi. Kunimiz shu bilan yopiladi. Bu seminar emas, bu ochiq muloqot. Gruppada ko'pchilik tushunmagani uchun ochiq muloqot qilib, hozir mana sizlarga strategiyalarni hamma narsani o'rgataman. Fundamental analiz bor, keyin texnik analiz bor. Xo'p, fundamental analiz bor, texnik analiz bor. Savol. Fundamental analizda yaxshiroq foyda beradimi yo texnik analizdami? Fundamental analiz deganlar qo'l ko'taringlar. Fundamental analiz. O'zi fundamental analiz tushunganlar ham kam. Kam ekan. Endi texnik analizda qanaqa? Yaxshi. Ikkalasi bir xil. Sababi texnik analiz bor joyda fundamental analiz bo'ladi. Sizlarga hozir sirni o'rgataman. Misol uchun narx shu joyga keldi. Mana bu joyda supply zonalar yasadi misol uchun. Shu joyga keldi. Mana bu yerda urving bor-a misol uchun.
Urvin bo'lsa, mana shu urvindan chiqadimi, tushadimi, nima bo'lar ekan, o'ylanib turibsizlar. Birinchi navbatda yengilliklar kiringlar fundamental analizga. Fundamental analiz bugun masalan 18-30 da qanaqadir yengi, masalan GDP ni yengilligi chiqadigan bo'lsa, aniq bilaman 18-30 yo tepaga uchib ketadi, pastga tushadi. Lekin 18-30 gacha shu joyga chiqmaydi. 18-30 gacha mana yo chiqadi, mana o'ynab turadi mana shu yerda. Yengilligi chiqadi. Tushundingizmi? Fundamental analiz texnik analiz shunga bog'langan. Har birta bank, davlat mana shuni qarab turadi. Misol uchun, narx bir tomonga ketayotgan bo'lsa, yoki masalan sizlarda qanaqa tushuntirsam ekan mana. Mana holat bo'ladi. Uchburchak. Yorib o'tamikan, yorib o'tmaydimikan degan savol bo'ladi. Fundamental analiz bo'yicha bugun 18-30 masalan yengillik bo'ladigan bo'lsa, 18-30 olib yorib o'tganmiz kirmanglar. 18-30 kutinglar. Bir 15 minut olib yorib qo'yish mumkin-da buni. Keyin natija chiqqandan keyin shunga kirish kerak. Natija chiqqandan keyin bu yo pastga yoki tepaga ketar. Keyin sizlar mana deysizlar, "A, bo'ldi, mana yedim" deysizlar. Nimaga mana strategiya o'xshamadi deysizlar? Sizlarga o'rgatgan, masalan, bu pattern deyiladi. Patternni hozir tushuntiraman. Narx chiqib, flag holati bo'ldi. Flagdan keyin tepaga yuradimi, pastga yuradimi? Savol. Tepaga pastga ikkala tomonga ham yurishi mumkin. İkkala tomonga ham yurishi mumkin. Yo'q. Switchni analiz bu boshqa mavzu. Switchni analiz nima kerak bo'ladi? Switchni analiz sizga signal beradi, "Davay" deydi. Masalan, men flagdan keyin qachon kirish bilmaysizlar, to'g'rimi? Yorib o'chib kutasizlar. Qattan bilasiz, ham chiqadi-da bitta switch tepaga bunday chiqib turib, pastga tushib qolishi mumkin. Bu login provoy deyiladi, to'g'rimi? Bu aldov. Betda qachonki switchni analizi signal bo'lsa, o'shanda kiriladi. Balkim bu mana qasi yana yurishi mumkin. Switchni analizni men sizlarga tushuntiraman. Xullas qisqasi shundaylar, fundamental analiz va texnik analiz hammasi bir joyda to'qnashadi. Texnik analiz ham, fundamental analiz ham bir joyda. Non-farm masalan kecha o'tgan juma kuni, payshanba kuni Yevropa banklarini anaqasi chiqdi. Mitingi bo'ldi. Kim ko'rdi? Bitta sekreti, har oyda bir marta yoki bir yilda 8 marta yoki bir yilda 4 marta bo'lgan yengilliklar bor-da, o'sha yengilliklar bozorga juda kuchli ta'sir qiladi. Misol uchun o'tgan safar ECB degan narsa bor, European Central Bank desanglar, yengilliklar ichida mana shu ECB qilganda 3 yulduzcha qo'yib qo'ygan. Kim ko'rgan misol, kuchli yengillik degan. Bu degani markaziy Yevropaning markaziy banki o'zining narxlarini belgilab qo'yadi. Ya'ni o'tgan oydagi inflyatsiyaga qarab bu oydagi narxlarni belgilaydi. Narxlar belgilik degani nimani nazar tutgan? Bu aholi iste'mol qiladigan narsaning narxi. Bizda ham masalan, yo'q, menimcha pul bo'ldi, davlat tomonidan belgilanadi-yu, shakar shuncha bo'ldi deb belgilanadi. Xuddi o'shani Yevropa banklari belgilaganda mana shu juda katta ta'sir qilgani uchun banklar yo pul chiqaradi, yo pul oladi. Sababi dollar, yevro yo qadrlanadi yoki qadrsizlanadi. Mana shu mohiyat shunda. Bu fundamental analiz haqida video chiqaraman darslik, o'shini ko'rsanglar bo'ladi. Endi keyingisi switchnoy analiz. Rosa hammaga qiziq bo'layotgan narsa switchnoy analiz. Bizda switchlar bor. Mana izi, to'g'rimi? Bu pastk izi yoki to'liq bo'ladi yoki qanaqa bo'ladi? Bitta chiziq bo'ladi. Tushunarli? Bizda switchnoy analiz birinchi sekretni o'rgataman. Narxi buruvchi sekretlardan biri. Kecha live time etdim. Agarda narx chiqqan misol uchun mana bunaqa chiqqan bo'lsa, mana joy keldi. Keyingi mana yashil bo'ladigan bo'lsa, keyingi switchamiz qizil bo'lib turib, mana tepasi bir xil, bu uzunroq yopilsa, mana tepasi bir xil bo'ladi. Bu past uzunroq yopilib qolsa, narx pastga ketadi. Kamida bitta switcha. Kamida. Yo bitta switcha bo'lib turib, keyin tepaga yurib yana pastga tushishi mumkin yoki dob dash ketishi mumkin. Lekin 70% holatda bittadan yoki ikkitadan tepaga yuradi. Sabab nima? Sabab mana shu joy bu supply zona hosil qildi degani, ya'ni talabdan ko'ra taklif ko'proq bo'lgani uchun narx pastga yurdi degani. Endi ključovoy narsa mana shu zonaga qaytib keladi narx. Pastga tushgani bilan bu joyga keladi. I bu joyga kelgandan keyin dash pastga ketadi. Ana o'shanda sizda mana bu to'lqin narsa hosil bo'ladi. Tushunarlimi? Bu narsani hozir mana bitta ko'rsataman. Pakka tushunib oldinglarmi? Keyin ko'rsataman bu yerda hammasini bitta qilib. Mana do'stingga pastga olib chiqib. Ikkinchisi bu qanaqa strategiya? Bu narxni to'xtatish. Narx to'xtash, yengillik chiqdi, yengillik chiqdi. Bozor tepaga uchdi, tillami, yevro dollar uchdi. Qachon to'xtaydi? Bu yerda siz shuni analiz bor. H1 ga kirasizlar. Misol uchun bitta narx uzun tepaga ko'tarildi. Mana is qoldirdi. Keyingisi ham ko'tarildi misol uchun. Keling, mana tepiroq qilamiz. Is qoldirdi. Agarda keyingi switcha mana bu uchi bor-ku. Mana shu uchini yengillab qo'ysa narx tepaga yuraveradi. Yengila olmasa pastga qulaydi. Bu degani albatta ochildi yengana narsa. Ochildi, pastga yurdi, tepaga yurdi. Mana shu o'ynaydi aslan bitta joyda switch o'ynaydi. Mana buni yengilab qo'ydi deb tepiroq bo'lib qoldi. Mana shu yopildi. Misol uchun hozir.
mana shu yopildi deylik, lekin keyingi svichamiz, keyingi svichamiz mana shu joyga yetib kelmasa, iz qoldirgan bo'lsa, izi mana shu joyda bo'lib, mana yopilib qolsa bo'ldi, pastga keyingi sho'ng'iydi. Mana shu maksimum yengillanmasa bo'ldi. Любой joyda kuzatinglar shunaqa. Любой пара, любой time frame, hammasi shunaqa. Mana shu maksimumni yengillanmasa bo'ldi, narx pastga quriydi. O'shani o'tkazib tilla deydim. Tilla, yevro, USD, USD parla pastga quraymiz deb aytgandim. Chunki mana shu narsa shu narsa hosil qilgan uchun pastga ketdi. Endi sizlar yevro dollar, yevro yevro USD, tilla yoki USD GPY shu USD parlarni ko'rib trade qilasiz, to'g'rimi? Menda unaqa emas. Men dollarni o'zini tomosha qilib trade qilaman. Dollar har bitta valyutaning o'zini indeksi bor. Har bitta, men sizlarga ko'rsataman, har bitta valyutaning o'zi indeksi bor. Masalan, USD dedi, indeks qo'yadi. USD indeks degan narsa bor. Bu chartda masalan men 0 dan 1 gacha bo'ladi, ya'ni 0 dan 1 dollargacha. Dollarning qiymati, ya'ni qadrli qadrsizligini anaqasi bor, charti bor. Bu yerda ham narx mashqi yuradi. Mana shu joydagi switchga qarab bu yoqqa kiraman. Agar u joyda switch mana shu narsa hosil qilsa, zapsashiman. Dollar aralashgan любой пара pastga. Chunki bu chartda dollar mana qanaqasi hosil qilsa pastga tushadimi? Agar USD indeks pastga tushadigan bo'lsa, nimadir USDlar tepaga ketadi. Masalan, Euro USD tepaga ketadi. Bu domen emas, domen Euro, to'g'rimi? Domen Euro bo'lgani uchun USD mana indeksi pastga tushsa bu ko'tariladi, bu ko'tarilsa bu pastga tushadi. Lekin USD GPY parasi esa mana bilan bir xil bo'ladi indeks bilan. Xullas indeks yozuvini X desanglar, libo son qo'ysanglar bo'ladi. Narsani qo'ysangiz, GPY qo'ysanglar bo'ladi bu yerga. Yoki buni teskari qilib turib, indeks bu yoqqa qo'yib turib, euro qo'ysanglar bo'ladi. Bu indeks bitta so'z. Primera tushunib oldinglarmi? Men bu narsaga euro USD, how USD qarab, masalan, tillaga qarab qilmayman. Indeks USD ning o'ziga qarab qilaman. USD ning emas, bitta euroniki ham bor, boshqalarniki ham bor. Shunaqa yengillar chiqadi, savol berishadi. Nimaga euro USD tepaga uchib ketdi-da, GBP USD turibdi hali ham joyida? Chunki yengil chiqqan ta'siri yevroga bo'lgan, USDga emas. O'shaning uchun yevroni o'zini ham switch analizi bor. Bu har bitta brokerda bor. Любой broker kirsanglar, har bittasini o'zini indeksi bor. Euro indeks, USD indeks, Alparimi, ICE Marketsmi, XNES, XM hamma brokerda bor. O'zini indeks. O'sha indeksga qarab savdo qilsangiz, foyda qilasizlar. Chunki mana bu narsa, mana Euro USDda yevroga ta'sir qilgan joy ham bo'lishi mumkin yoki brokerlar switchga yetkazmasdan 2 sekunddan keyin ochib turib sizga mana bu narsani noto'g'ri qilib berishi mumkin. Lekin mana bu narsa aldamaydi. Tushundinglarmi? Hop, ko'rsataman hammasini. Hammasini bu yerda ko'rsataman. Primera tushundinglarmi? Mana bu narsa maksimum yengillamasa pastga qulaydi. I teskarisi. Pastga tushayotgan bo'lsa, masalan, switchlar pastga tushayotgan bo'lsa, mana bu minimumni yengillamasa, mana bu yopilib qolsa bitta switch. Bo'ldi, naqd tepaga uchadi. Buni ertadan boshlab bozorda o'zingiz kuzatishingiz mumkin. Ayniqsa bu yengillik chiqadi. Yengillik chiqqan payt bitta switch tepaga yuradi, ikkinchi switch o'ynab qoladi yoki pastga qulaydi. I plus bitta narsani bilib olinglar, yengillik chiqqanda bitta switch tepaga yursa, u сразу pastga tushish qiyin. Bitta yoki ikkitada tushadi, lekin albatta mana shu joyga keladi. Tushundinglarmi? Buni sababi nima? Buni sababi har doim sessiya almashganda shunaqa bo'ladi tillada yoki yevro yuzida. Bu masalan bozordan anaqa Yevropa bozor banklari, Yevropa banklari chiqib ketadi, nima Amerika kiradi. Lekin Amerika kirsa ham mana shu natija anaqalarni bir xil qilib qo'yadi. Endi masalan Powell e'lon qilgan edi o'tgan oyda oxirgi 50 yil ichidagi eng katta ko'rsatkich bo'ldi inflyatsiyada 7.8% edi. Non farm chiqqan payt. E'lon qildi non farmda 3ta bozor tepaga qarab. Lekin bilardim u qaytib joyiga tushadi. Uni gapi bir tengda. U prosta banklar tepaga chiqarib qo'yadi Yevropa banklari. Keyin Amerika bank kiradi 8.5 da. Bilsanglar 18 da 30 Amerika bank kirsa 20 da 30 da Yevropa chiqib ketadi. 2 soat ular birga qolishadi. O'sha 2 soat ichida mana bu ko'tarilib tushadi. Tushundinglarmi? Shunaqa narsa. Bu fundamental analiz bilan switchni analizida foyda qilasiz mana shu joydan. Endi keyingi switchni analiz. Mana hammer bilasizmi? Bolg'a. Mana bolg'a. Hamma biladimi bolg'a nimaligini? Bolg'a hosil bo'lsa bu yo'nalish o'zgartiruvchi bo'ladi. Bu haqida gapiraman, hamma biladi. Hamma biladi bu gapir shart emas. Masalan, narx kelayotgan bo'lsa-da, bitta mana uzun bolg'a bo'lsa, shu bolg'adan keyin pastga ketadi, to'g'rimi? Lekin ba'zi ketmay qoladi. Nimaga? Hosil qilib sigirni o'rgataman. Agar bolg'a hosil bo'lgan bo'lsa, o'sha bolg'ani 0 dan 100 gacha Fibonacci tortinglar, Fibonacci. Mana shu bolg'ani ichi albatta 100 bo'lib qopti. Mana 0 dan buyoq 100 qilishimiz kerak edi. Mana shu bolg'ani ichi 0 dan 30 gacha orasida bo'lsa, primerni o'zi mana 21.8 nuqta bor bilsanglar, shuni orasida bo'lsa bo'ldi. U ideal bolg'a bo'ladi. Narx albatta pastga yuradi. Tushundinglarmi?
Agar 30 dan pastroq manbitlarda bo'lib qolsa, bu kirmaydi. Bu hisob emas. Fibonacci tortasiz, svichani o'ziga Fibonacci tortasizlar. O'sha yerda bolg'ani mana bu ko'k joyi, mana bu to'lgan joyi 2018 ning ichida bo'lsa bo'ldi. U pastga yuradi. Ya'ni yo'nalish o'zgaradi. Pastga bo'lsa tepaga, tepaga bo'lsa pastga. I plus bolg'ani tepaga past qarash qiziq emas. Yo, bunaqa bo'lsa yo, bunaqa farqi yo'q. Masalan, past kelib turdi, mana ketsa ham bo'ladi yoki mana bunda past kelib, mana ketsa ham bo'ladi. U bolg'a qiziq emas, tepami, pastmi ko'p savol beradi. Bu tepaga bo'lgan naborat emasmi dedi. Yo, uni qizig'i yo'q. Asosiysi mana bolg'a hosil bo'lgan bo'lsa bo'ldi. Chunki narx bir joyda qotib qoldi degani. Bitta joyga uzun yurib qattiq qotib qoldi degani. Narx tepaga ketadi. Ha. Ha, soya. Yo'q, yo'q, u hisob emas. U hisob emas. Faqat bolg'a boshqa bo'ladi. Bu bolg'a. Bolg'a nimaga deyiladi? Uzun ushuguchi bor va tepasi tekis. U tepa soyasi bo'lsa bolg'a emas. O'shanda bolg'a bichi yoki mendiyi bo'lsa bolg'a tepa. Yo, farqi yo'q uni. Aytamanmi, men farqi yo'q. Bichi bo'lganda shamsi qoshilgan joyda tepa ichib qoladi. Mendiyi bo'lganda qoshilgan joyda past. Mana. Mana narx tushdi misol uchun. Mana shu joyda bolg'a mana naqa bo'lsa tepa ketadi deyilgan, to'g'rimi? Hamma shuna ko'rganganmi? Mana shu narsani o'rniga bunday bo'libdi. Bunday bo'lsa ham bir xil. Buni farqi yo'q. Har xil bo'ladi. Masalan, ko'z aldaydi-da, ko'z aldaydi. Bunday qarasangiz, bunday bo'ldi-da, men bolg'a, bunday tushdi. O, bolg'a deysiz. Lekin Fibonacci tortsangiz, mana 30 dan kamda bo'lib qolsa kirmaydi. 30 dan ko'p bo'lsa kirmaysizlar. 30 dan kam bo'lsa kirish kerak. E shunda ham sразу kirmaysizlar, kutasiz. Keyingi svichani ochiladi-yu. Ochilganda mana bu minimumni yengila olmaydi-da u svicha. Tepada yopiladi, mana teparoqda yopiladi. Bo'ldi, shundan keyin tepib ketdi tepaga. Mana shuni yora olmasa bo'ldi. Masalan, bu 1 soatlik qarayotgan bo'lsa, o'sha 30 minut yora olmadimi? Kirsanglar bo'ladi. 30 minut yora olmadi, kuch qolmadi o'zi. Ya'ni mana bu yerda o'sha tepada price action deysizlar, nima deysizlar? O'sha narsa bo'ldi, narx o'zgarish. E keyin aytib qo'yay. Sizlarda mana bichi medvedi deyapsizmi? Menda unaqa narsa o'rganmaganman-da, ingliz tilini o'rganganman onlayn. O'shaning uchun menda inglizcha bearish yoki bullish deb o'rganganman. Ruscha nima savol bersa, javob bera olmasligim mumkin. Primer nimaga tushuntiringlar, sizlarga bo'ldi deyman, tushuntirib ketaman. Hali kecha bittasi keldi. Masalan, siz o'rgatibsiz, mana bunaqa bo'lib turib, keyin tepada bo'lib qolib, pastga tushib ketsa, mana bu narsa nimadir bilasizmi dedi. Ruschasi nimadir dedi. Bilmayman, nima ekansan? Ruscha nimadir dedi. Inglizchasi qidirsam, head and shoulders, shoulder ekan-da. Shoulder ruschasi men gapirayotgan ekan. A, glavli jo'mi? Xuddi shu gapni aytdi. Shu gapni aytdi. Men bilmadim, nima u glavli jo'mi? Nima desam, mana shu ko'rsatuvdi. Shoulder demaysizmi dedim. Yelka desam, keyin endi bilmadim dedi. Xullas, bu yoqiga bergan savollarni iloji bo'lsa, o'zbekcha qirqcha qilib tushuntiringlar, okay? Ketdi keyingisi. 4-uncisi. Bizda bitta switcha bor. Mana bu switcha. Bu switcha ya'ni ochilgan joyi ham, yopilgan joyi ham bitta, lekin izlari bo'ladi. Bu narsa chiqib qolsa, mana bunaqa bo'ladi. Mana bu narsa hosil bo'ladi-yu. Bu mana bu joylarda hosil bo'ladi. Mana shu joylarda. Tushundinglarmi? Bu nimaligini bilasizlar. Bu higher high, lower low degan narsa bor. Uni hozir tushuntiramiz. Supply demand zonalari bor. Mana shu joyda hosil bo'ladi. Agarda masalan siz mana chiqdi, tepaga yurdi, bilasizki, mana bu zona qaytib keladi. Agar yetib kelmasdan shunaqa hosil bo'ldimi, bo'ldi, tepaga kirsanglar bo'ladi. Yetib kelmasdan ketib qolishi mumkin-da. Shunaqa hosil bo'ldimi, bo'ldi, tepaga ketadi. Okay? Bu 4-uncisi. Yana strategiyalar bor, faqat siz shuni analizni qolib ketyapmiz. Liboyda. H1 M30 H4 da bo'lsa eng zo'ri. H4 bu ideal. D1 emas, H1 ideal. Chunki D1da sizlar mana bunaqa ko'rdi ham bo'lsanglar, narx tepib yuradi deysizlar, lekin D1da narx masalan, mana bunaqa yopilib qolishi mumkin. Mana bu tegini yengilamaydi-da, mana bunaqa yopilib qolishi mumkin. Siz lekin mana bu yerda nima qilgansiz? Buy kirib qo'ygansiz. Misol uchun. Lekin bu qizil yopildi, to'g'rimi? Mana bu qora deylik, narx bu yerda ochilganda kun bo'lmaydi, pastga tushgan, mana bu ham tushgan, lekin buni yengila olmadi. O'shaning uchun D1da ishlatish maslahat bermayman. Kun bo'yi siz nima qilasiz? Buy kirmoqchi bo'lasiz, to'g'rimi? Kun bo'yi. Lekin bu bunaqa bo'lishi ham mumkin. Uni ertasiga tepaga ketadi. Tushunarlimi? H1 da bo'lsa, o'sha H1 soat ishlaysiz, 2 soat tepaga ketadi, kutasiz, uni kuta olasiz. Kun bo'yi lekin kuta olmaysiz. Faqatgina uzoq muddatda ishlaydiganlar buni biladi, buni ishlasa bo'ladi. Uzoq muddatda ishlaydiganlar bu yerda o'tirgani yo'q. Chunki uzoq muddatda ishlaydiganlarni ko'p puli bo'ladi, ular bu yerga kelish shart emas. O'zlarini ishlab scalping degani qisqa muddatli savdo qiluvchilar, to'g'rimi? Endi o'sha hamma strategiyalar scalpingga bog'langan, biz o'zbekmizda sabrsizmizda, o'shaning uchun har soatda pul topgimiz keladi. Mana shu strategiyalar hamma shunga mo'ljallangan. Uzoq muddat savdo qilmoqchi bo'lganlar uchun juda ham zo'r strategiyalarim bor, lekin bu yerda uni qiziq emas sizlarga.
Çünkü sizlerin çoğu yılda 1 milyon doları optırıp durup, yıllığa 100 milyon doları topsiyorsa yeterli gelmez. Sizler kuru 100 milyon topsiyorlar gibi. Kamide. Hamada şuna kadar. Hop, keyinge tohtaranın narsamız, algı trading'in kamide koştamaz, robot hakkıda. Şu hakkıda azın yaklaşıyor. Juda muammo bo'lgan narsa bu robotlar haqida. Men robotlarni boshlab etdim. Menda robotlar bor deb hammani chaqirdim-da, keyin robot fuflo dedim. Nimaga? Qarasam, ko'pchilik robot sotyapti, robot olyapti, lekin robot olgandan kuyib qotdi puliga. Ko'pchilik. I plus bu ommalashib ketdimi? O'sha odam bir masalan 1000 dollarga ham, 2000 dollarga ham, 30000 dollarga ham masalan robot sotyapti, olib kuyib qolmasligi uchun hammaga menda robot bor deb qiziqtirib, sizlarga sotilayotgan robotlarni hammasi tekinga berdim, ishlatib ko'ringlar dedim. Sizlarga hozir robot qanaqa ustanovka qilish, qanaqa qilib o'zlarga kerakli funksiyalarni qo'yib, kerakligidan olib tashlash va test qilishni o'rgataman. Doim robot olayotganda prosta olmanglar, i plus sizga robot bergan odamni sizga test ko'rsatishga ruxsat bermanglar. Masalan sizga robot sotib qo'ydim, mana robotni men qani ko'rsataman deydi, mana ko'rasan mana istoriyani deydi. Masalan yer yuziga kiradi, bir oyda tekshiramiz, tekshirib turib, mana foyda bo'ldi, ko'rasanmi deydi. Yoki masalan bugun ertalab ochib qo'yadi, kechqurun yopadi, mana bugun 100 dollar foyda bo'ldi, ko'rasanmi desa, uni bermanglar. Robot olsanglar, o'sha o'tirib o'zlarga test qilishni o'rgataman, o'zi test qilinglar. Chunki robotni bilsanglar, har bir robot alohida broker ishlaydi, to'g'rimi? Kim robot ishlatib ko'rgan? Siz robot qaysi broker ishlaydi? Qaysi parada ishlaydi? Euro 100 deb ishlatganman, oltinda bo'lgan, Nasdaq. Demak, sizniki har xil paradagi, siznikini anaqa programmer ishlab chiqqan. Sizniki broker emas, yana kimda bor? Qaysi broker ishlatasiz? Derivda. Siz demak, ana samosida olgansiz. Aniq. U faqat derivda ishlaydi, bitta parada ishlaydi, boshqa parada ishlamaydi. Chunki mandaqa narsa-da. Menda ham ko'p brokerlar chiqqan o'zimga, davay bizga ana qilinglar, men senga robotni beraman, sotasan, foyda qilamiz deyishgan. Mana yaqinda ikkita bola keldi, 40 ming dollarga pul anaqa robot beramiz, shuni pulingizni deyapti. Siz anaqa kuchayib ketibdi anaqangizni. Tipa tekin deb hamma kelyapti, bitta robot reklama qilamiz, davay bosasiz deyapti. Lekin bunoq qarasam, alga anaqasi yozilgan narsasi, men o'zim programmistman. 5 ming yozib qo'yman u narsani, kodini. 5 ming yozib qo'yaman, iplus u slif qiladi. U slif qiladi. Switch'ni analizga asoslangan, yengillarga asoslangan narsa bo'ladi. Bilinglar, demo shotda doim foyda qilasiz demo shotda. To'g'ri qilsanglar, demo shot foyda qilsa, realda zarar qilasiz. Sababi nima? Sizlar ko'rinmaydi, sirni aytaman, ko'rinmaydi lekin sizlarga. Misol uchun, men demo shotda, men real shot. Sizlarda switch keldi, masalan, men bitta deylik, men 100 narx deylik, 0 dan 100 gacha narx, men bitta urvim bor, misol uchun. Yoki take profit bor, misol uchun. Narx keldi, demoda take profit urdi. I pastga tushib ketdi misol uchun narx. Realda qanaqa bo'ladi? Bu keladi-da. Mana shu take profit turganmiz, urmasdan tushib ketadi. Buning sababi nima? Sababi mana bu yerda 5 sekund emas, 5 sekunddan uradigan bo'lsa, bilinglar, brokerga sizlardan oldin boradi informatsiya. Bozordagi sevchilarning joyi sizlardan oldin boradi. U keyin platformasi chiqaradi sizlarga, ko'rsatib beradi. Mana shu take profit urishini biladimi broker? 5 sekund kechiktiradi. 5 sekund sevchani kechiktiradi, 5 sekunddan keyin mana bu yer ochiladimi? Mana bu orasida 5 sekund yo'q. Narx pastga quliydi. Sizlar tek profitlar urmaydi, robotda algoritm bo'yicha nima bo'ladi? Tek profit urildi deyiladi. Sizlar zarar kirasizlar. O'shaning uchun bilgan bo'lsangiz, bosh 001 lot bilan ochgan, 002 bilan ochgan, 005 bilan ochgan, kattalashib ketaveradi. Lekin hammasi tek profit urilishi kerak. Lekin urilmagan. Chunki broker buni ko'rib turadi. Robotni ustanovka qilayotganlarda pitchga qo'ygan joyi bor. Safety degan joyi bor, xavfsizlik, o'sha pitchga qo'ygan joyi bor. Pitchkada inglizchasiz yozib qo'ygan, siz tushunmaysizlar, yozib qo'ygan. Hamma informatsiyani yuborib turish pichkasi yoqish kerak. Sizlarga robot berayotgan odam ham mana shu yoqib qo'yasizlar deydi, tushuntirmaydi. U informatsiya brokerga borib turadi. Endi nima sababdan brokerga bozordan oldinroq ko'rinadi? Sababi har bitta hedge fondlar, har bitta brokerni data bazalari o'sha Amerikaning data bazasiga yaqin turadi. Masalan, Amerika, Angliyaning o'zini banklarning data bazalari bo'ladi-yu. O'sha data bazasiga yaqin atrofli shaharlarda yoki yaqinida bo'ladi. Chunki data baza birinchi tarmoqlardan chiqadi. Uyingizda Wi-Fi yo'qdingizda telefonda Wi-Fi ishlatyapsiz, Wi-Fi simidan kompyuter ulagansiz. Qaysi bir tez ishlaydi? Kompyuter nimaga? Chunki primoy boradi unga. Sekunda, elektr tok sekundada boradi. Masalan, soatiga 3 million kilometrmi shunaqami? O'sha tezlikda boradi. Birinchi informatsiya oladi. Wi-Fi u keyin boradi. O'shaning uchun databazaga yaqin o'tiradi brokerlar. Ularga switchlar, narxlar keladi, o'shanga qarab sizga bergan pulidan ular o'zgartirib turadi. Sekund yoki ozgina bir pipsga o'zgartiradi, bir punkt emas. Bir pips o'sha 10 dan 1 bir pipsga o'zgartiradi, lekin o'sha joyda robotlar take profit urmaydi yoki boshqacha yoki stop loss bilan uradi. Balkim stop loss kelmasa qaytib ketgandir. Ko'rgan bo'lsanglar, hamma brokerlar switchlari har xil,
ikkinchisi boshqacha. Mana bugun kelishinglardan oldin, keling. Kelishinglardan oldin kim tashadi Ethereum haqida? Ethereumni jadvalni kim tashadi? Gruppada ko'rdinglarmi Ethereum haqidagi? Ko'rdinglar, ikkinchisi boshqacha, Alparida boshqacha, Ice Market boshqacha, TradingView hozir ko'rsam unda boshqacha bo'ladi. Hamma brokerlar, switchlari har xil. Buni bo'yicha boshqa tushuntiraman, men hozir brokerlar yomonlamoqchi emasman. Chunki brokerdan sizdan pul topgisi keladi. Masalan, endi bu shunaqa deyishadi, sizlarga hozir haqiqat deya olmayman, chunki ertaga men sudga berishim mumkin. Men ham eshitganman. Shunaqa deyishgan, brokerga birinchi marta boryapsiz, registratsiya qilyapsiz, pulni berdingiz, 10 ming dollar misol uchun men trade qilaman deb pul berdingiz. Brokerlarda bilinglar, ofisiga borib pul bersanglar foizsiz tashib beraman deydi. Lekin Visa boshqa joydan qilsanglar foiz olib qoladi. Nima sababdan ofisiga borib pul bersanglar sizlardan foiz olmaydi? Chunki ular sizni shotingizni real anaqa chiqarmaydi. Sizga demo shotni beradi, lekin real shotda ishlaganda yuraverasiz. Sistema ularni xohlagancha o'zgartiradi. Endi sizni 10 ming dollar shotingizga tushdi, siz foyda qildingiz misol uchun. 90% odam zarar qiladi, slif qiladi. Slif qiladi. Lekin siz foyda qilib qoldingiz misol uchun 10 mingni 20 ming qildingiz, 10 ming yechmoqchisiz. Yechki zaifga bering, brokerga telefon qiladi ertasi kuni. Ha, zaifga berasan yechkani, ha, nimaga deydi. Masalan, men shaxsan o'zim telefon qilishgan. Oldin odamlar o'tirgan zaps grumga qo'yib ishdi, hammani oldi eshitganmiz, telefon qilib, nima pul yechmoqchisan degan. Ha, foyda qildim, yechmoqchimiz, zo'r ketyapsan, 10 mingni 20 ming qiling, davay 20 ming, 30 ming, 40 ming qiling, davay. Masalan, 50 mingda yetsang, 3 dollar komissiya olamiz. 50 minggacha bo'lsa, 1% olamiz deb qiziqtirgan. Masalan, 50 ming qilsang, 50 ming yetsang, 3 dollar komissiya olamiz. Lekin 50 minggacha bo'lgan любой summani yetsang, 1% olamiz. 40 mingdan 40 dollar yutqizganing qatta yo'q, 50 mingdan 3 dollar qilganing qatta deb aytishgan. Уже o'sha yerda bilganman, значит, broker hamma narsani ko'rib turadi. И pul, masalan, Ahmadboy deymiz-ayu, ular nima qilgan? Pul olvergan hammadan, mabodo foyda qilsa, berib turgan. Siz 10 mingingizni oladi, 10 ming, 13 ming qilsa, 3 ming yechmoqchisiz-a, masalan. Broker yaxshi miyomi sinamoqchisiz. 3 ming o'sha bering 10 mingdan beradi. Uni kelgan nima qilasiz? 13 mingdan 16 ming qilasizmi? Yana beraveradi-da. O'sha 10 ming, 20 ming qildingizmi beradi. Undan keyin sizni anaqangizni profilingizni real bozorga olib chiqishni boshlaydi. Keyin siz slif qilasiz. Slif qilganingizda endi u brokerga nima foyda? Siz o'sha 10 ming, 20 ming qilib yechib oldingiz, keyin birdan slif bo'ldi, ayb kimda? Menda. Men bilmay qolman deysiz, borib yana pul tashlaysiz. To'g'rimi? Shunaqa. Endi slif qilishni nima demoqchi edim? Slif qilish haqida gapirmoqchi edim. Shu yerda slif qilmagan odam bormi? Shu trading sohasiga kirib hali slif qilib ko'rmaganlar bormi? Bitta slif ko'rmagansiz hali? Umuman birinchi shotingiz. Qachondan beri ishlaysiz? 2 oydan beri. Yaxshi. Necha foizni qancha? Summa so'rang, foiz necha foiz foyda qilasiz? O'rtada. Ha. Hammali. Xullas brokerlar tushundinglar qanaqa ishlashi? Brokerlarni ajratishda endi yo'llari bor, u yo'llarni men video qilib chiqaraman, chunki uni spreadiga qarab, uni yech berish anaqasiga qarab, sanasiga qarab, qaysi usulda yech berishlariga qarab. Masalan, ba'zi brokerlarda pul tashlasa bo'ladi, yech rosa qiyin, to'g'rimi? Ko'p brokerlarda pul tashish juda oson. Hamma anaqa narsalar bor, masalan, Visa bormi, Webmoney bormi, USDT bormi, Binance bormi, hamma narsa bordi. Yechmoqchi bo'lsangiz, yo to'g'ri bitta Visa kartaga yech beraman deydi, yoki birorta Webmoney yech beraman deydi. Shunda ham zaifga berasiz, 3 kun kutasiz. Sirasi bermaydi. И keyin brokerlarga nima foyda? Masalan, savol bo'lishi mumkin. Broker bizani pulimizni bozorga olib chiqqanda nima foyda? Men sizlarga hozir tushuntirib beraman. Brokerlar qanaqa foyda qilishini. Agar o'sha real bozorga chiqqanda sizlarni pulingizni ko'paytirib beradi. Plecho degan narsa bor. Kredit yelkasi. Masalan, sizlarni shotinglarda 1000 dollar puli bo'lsa, plechoingiz birga 100 bo'lsa, bozorga qancha pul bilan chiqasizlar? 100 ming pul bilan chiqasizlar. 100 ming pulni, mana shu 100 ming pulni, 100 ming pulni 90 mingni kim beradi sizga? Broker beradi. Endi mana shu 99 ming, 99 ming broker beradi. 1000 dollar zarar qilsa, broker zarar qiladimi? Slif bo'ldi. Nima deb o'ylaysizlar? Zarar qiladimi? Nimaga zarar qilmaydi? Chunki men bu 10 ming shot bozorga kirdi, zilka ochildi. Zilkada minusga kirish boshlansa pastga, masalan 10 ming shotda 10 ming dollarimizni zilka pastga tushsa, 9900 ga kelganda 99 ming ketdimi? 9900 ekanini yopib boradi. Full margin degan narsa bor, margin call degan narsa bor. Yopib boradi, mana zarar 1000 dollar kim puli sizning pulingiz. Broker pulni olib chiqib ketadi. Lekin foyda qilsa, sizdan foyda qilyapsiz. Broker nimadan foyda qiladi? Komissiyadan. Broker komissiyadan pul qiladi. Aldanib qolmanglar, mana bunaqa narsa bor. Bitta joyga bordinglar, yo o'rtog'ingiz sizga taklif qildi, u meni zo'r broker bor dedi. Umuman eshitmagan brokeringiz bor, nomi ham falon bir balo. Masalan, uchun bir balo FX Forex degan bitta broker chiqib qoldi. Kurslarda reklama qiladi, siz unga ulanasiz. Nimaga sizga u ulattirmoqchi? Chunki o'rtog'ingiz yoki tanishingiz yoki ustozingiz kim farqi yo'q. U sizni komissiyadan pul yemoqchi.
Har bir brokerda partnerlik programma bor. Har bir brokerda nima sababdan bitta uchimizni faqat bitta broker reklama qiladi, zo'r deb. Nima sababdan ikkinchi uchimizni boshqa anaqani reklama qiladi? Nima sababdan bozorda bitta yagona bir broker yo'q? Hammasini o'zi har bitta uchimizni center, har bitta hedge fondlarda o'zini brokeri bor. Agar siz o'sha yerda o'qisangiz yoki o'sha yerga borsangiz, uni brokeriga ulanishingiz kerak. I siz shotingiz ularga ulangan bo'ladi. Har bitta ochgan masalan 1 lotdan 3 dollar komissiya olgan bo'lsa sizdan 3 dollar yarmi ulan shotiga tushadi. Siz foyda qilasizmi, zarar qilasizmi, sizni olib kelgan odamga qiziqi yo'q. Asosiysi siz nima qilish kerak? Ko'proq zilka ochish kerak. Qanchalik ko'p zilka ochsangiz, sizda shunchalik ko'proq komissiya bo'ladi. O'shaning uchun любой signal kanaliga kirsangiz, signal kanalida anaqasida infosida albatta brokerni maqtaydi. I plus kuniga 10 ta signal beraman deydi. U foyda bo'ladimi, zararmi, uni qizig'i yo'q. Qanchalik ko'p signal bersa, shunchalik sizlar ko'p zilka ochasizlarmi? Masalan, guruhda 100 ta odam bor deylik, 100 ta odam 100 ta zilka ochyapti bitta signaldan. Endi sizlar bitta ochmaysizlar, hamma nima 3-4 ochadi, to'g'rimi? 3-4 ochmaysizlar. Masalan, kuniga bir 1000 ta zilka ochildi, 1000 ta zilkadan bir 700 dollar foyda bo'lgan bo'lsa, brokerga 350 dollarni anu signal kanaliga berib yuboradi. Bu partnerlik programma deyiladi. O'shaning uchun bo'lmagan, yemagan brokerlarni reklama qilishadi. Brokerlarni tanlash bitta yo'li spreadga qaraladi, pul yechib berilishiga qaraladi, i bozorga olib chiqadimi yo'qmi sizlarga qiziqmaydi. Ular farqi yo'q, chunki broker pul bersa bo'ldi. Spreadga qaraysizlar, komissiyaga qaraysizlar, swapga qaraysizlar. Swap bor bo'lgan shotda ishlamanglar, chunki bu harom. Swap bu harom. Swap bor shotlar ishlamanglar. Masalan, Alparini, Ice Markets'da XNS islamsi shotlari bor. Islamsi shotlari swap olmaydi. Misol uchun siz bitta zilka ochgan bo'lsangiz, zilka 10 kun qolib ketsa ham sizdan komissiya olmaydi. Swap deyiladi, u narsa olmaydi. Boshqa shotlarda oladi. Masalan, siz yanvar boshida yoki Ukraina urush bo'lganda tilla tepaga 1900-2000 chiqdi. 2000 da bitta sell olib qo'ygansiz, hozirgi kunda pastga tushgan-a. Aslida 30 ming dollar foyda bo'lishi kerak, lekin swap hisobiga 20 ming dollar foyda berasiz. 10 ming dollar har kunlik kuniga dollarlarni olib qo'yvergan, obshi 10 ming zarar. To'g'rimi? Endi brokerlarda mana shu o'zlarining shoti bor, islom shotlari. U joyda spread 0 bo'lgan, masalan, XNS spread 0 bo'lgan shoti bor, lekin komissiya bor, swap bor. Lekin swap yo'q bo'lgan shoti bor, unda spread sal kattaroq bo'ladi. Iloji bo'lsa, demo shotda ham, real shotda ham anaqani tekshirib ko'ringlar spreadni. Spread nimaligini bilasizlar hamma? Spread mohiyatini ham bilasiz, o'zi nimaligini bilasizlar, spread nimaligini? Dollar sotib olish 10800, sotish 10700 bo'lsa, 10700 10800 spread. Shu, spread shu. O'sha ikkita chiziq. Buni hozir mana bu yerda ko'ramiz. O'sha spread. Keyin o'sha spreadlar qanchalik katta bo'lsa, o'sha brokerdan uzoqlashinglar. Masalan, Alparini bitta men uchun lichni yomon tomoni bor. Endi sizlar uchun qanaqa? Kechasi spreadlar kattalashib ketadi. 300, 400, 40, 50 bo'lib ketadi. Ya'ni 5 punkt, 6 punkt bo'lib ketadi. Siz masalan ochgansiz zilka, bitta zilka ochgansiz, zilka mantiga kelmadi. Narx mantiga stop lossingiz bor. Stop lossingizgacha hali 20 punkt bor, misol uchun. 20 punkt bo'lsa, bu zilkani tashlab ketsangiz, kechasi mana bitta spread mana turib, mana ikkita chiziq, kechasi mana bunday qolib qoladi. Mana buni keyin urib qo'yadi. Kim Alparda ishlagan bo'lsa, kechasi xomashyo shaxs ko'ringlar, soat 1 dan kelgan valyutalar spreadlari u katta bo'lib ketadi. Gerchik ham shunaqami? Gerchik ham shunaqa. Endi men gerchik yomonlamayman, chunki bu yerda gerchik bilan ishlaydiganlar rosa ko'p. Nima sababligini ham bilasizlar o'zingizlar, gerchik ishlaydiganlar mana ko'p, nega ko'pligini. Endi uni u narsa to'xtalmaymiz. Xo'p, tushunmoqdinglarmi? Brokerlar bo'yicha savol kimda bor? Mana shu mavzuni yopamiz. Menda savolim bor. O'tirib gapiravering, o'tirib gapiravering. Mana shu broker, mana men misol uchun shu kimga Alpariga borunda 10 ming qo'ydim. Aha. 1 yil ichida zo'rchinda endi 1 million qildi, 1 million dollar qildi. Ivanga o'xshagan odam ya'ni 10 ta odam 1 million qildi. 10 ta hamkorimizga 10 million dollar olamiz deb. Broker qayerdan olib beradi? Komissiyalardan topgan olib. Yo'q, undan olmaydi. Yo'q. Boshqa brokerlardan bunga pul o'tadi. Qayerdan olib beradi? Mana bu 10 ming. Shunaqa. Mana bu 10 ming, mana bu 1000, to'g'rimi? 9900 sizga qo'shib qo'ydi. Siz 1000 dan foyda qilasiz-ku, o'sha yerda broker ham pul ketaveradi, o'sha foyda turaveradi. O'sha qilgan foyda o'sha yerda turaveradi. U prosa ochganingizda komissiyadan foyda qiladi. I plus men obshi 10 ming dollar bozorga olib chiqib, uni foyda qilyapti-yu, o'sha foydan to'liqligicha sizga berib yuboradi. Foydani o'sha qilingan 10 mingni masalan 1 million qilsangiz, 1 millionni shunda ajratib sizga berib yuboradi. O'sha paytgacha ochgan zilkalaringiz komissiyadan u foyda qilgan bo'ladi. Broker shuni ta'minlab beradigan xolos. Foyda qilsang, foydalan beradi. Broker ham sizdan foyda olsa, u ham o'sha shotdan naqd qoladi, foyda. Yo'q, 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 yo'q. Masalan, men brokerman, siz odam kelsa 10 ming berdingiz, siz 10 million bozorga chiqa olmaysiz. Birga bir plecho bilan hech qachon chiqsangiz, уже slif bo'lasiz. Siz bir kun, bir soat slif bo'lasiz. 10 ming bersiz, birga 100 plecho qilganmiz, men 100 ming qilib chiqamanmi uni? 1 masalan 100 ming deylik, 10 plecho bilan.
100 bin alıp çıktım bazarga, 100 bin, 200 bin mesela 1 milyon oldu. O şu 1 milyondan sizi birinci bugün taşıyan polis var, 10 bin, 10 bin acil atıladı. Qolgan chiqqan foyda bo'ladi. O'sha foydani siz qo'shib beriladi. Keyin men o'zimni qo'shgan 9990 ming bo'ladi. Qancha? 99 ming bo'ladimi? 99 ming pulimni olib chiqib ketaman. Men o'zim 99 ming olaman. Qilingan foyda bilan sizga 1000 ingizni qo'shib beraman. Men nimadan foyda qilaman? O'sha millionga chiqqungacha siz ochgan zilgilar, hamma spreadlardan foyda qilaman, spreadlardan. Spreadlar ochiladi, yopiladi. Endi mana qanaqa bor. Komissiyasi yo'q bo'lgan shot bo'lsa, komissiya qanday nimaga islomda shot qilib komissiya yo'q qotib, broker mendan qanday foyda qiladi deysiz. O'sha komissiyani u ko'rmaydigan qilib spread qo'yib qo'ygan. Jahon bozori spread misol uchun 10700-10800 bo'lsa, u 10700-10850 qo'yadi. O'sha 50 oradagi spreadni foyda qiladi. Bu degani, bab zilga ochasiz, yopasiz, to'g'rimi? Masalan, naqd yopsangiz, u broker o'sha 50-55 punkt, 5 pips past yopiladi. Bu degani siz $100 foyda qilgan bo'lsangiz, o'zingiz aslida $100 emas. $105 foyda qilgansiz, o'sha pips spread hisobiga $5 sizga ko'rinmayapti, xolos. Unga tushib bo'lgan shotiga. Shundan foyda qiladi. Yana qanaqa savol brokerlar bo'yicha? Uni Alparidan so'raysiz. Uni Alparidan so'raysiz. Birorta iltimos, birorta broker, men broker deb aytmanglar, obshiy brokerlar haqida beringlar. Menmi broker deb aytmanglar, aniq bir broker deb, masalan, men bir brokerlarni men xolos bo'lsa nima qilamiz deb. Savol. Men 4ta brokerdan foydalanaman. 4ta shotda 4ta brokerdan foydalanaman. Sababi menga spread yo'q bo'lgani ham kerak, komissiya olmaydigani ham kerak, i plus o'zim uchun kunlik scalping ham kerak. Scalpingga spread yo'q bo'lgani zo'r. Swap, endi swapga ham bormaydi, bir kunda qilamiz. Komissiya oladi, lekin swapga o'tmaymiz. Bir kungacha scalping qilaman. Swap shot deyilmaydi, u standart pro shot deyiladi, pro shot. Masalan, islomik bo'ladi. Swap yo'q bo'ladi. Qanaqa qilsam ekan? Swapga ham borilmaydi. Masalan, men bir kun ichida scalping qilsam, ikkinchi kunga masalan ham olib qolmayman. Chunki olib qolgan bo'lsam, u swap oladi. U menga harom. Agar men foydamdan u komissiya olib qo'yotgan bo'lsa, u harom. Lekin ochgan zilkamdan komissiya olish endi to'g'ri, chunki spread yoki o'sha har bir broker o'zi kelishilgan bo'ladi. Любой brokerga borsangiz, shartnomasi bor. Ba'zi albatta o'qib chiqmaysizlar buni. Saytida ham bor. Ochganlar masalan, registratsiya qo'yotganlarda ism, familiya bor bu dedi-da, pastga kichkin link turadi, pichka bosib qo'yinglar, roziman degan. Link turadi, bitta bosinglar 10ta varaq chiqaradi. Kim o'qib chiqadi? Hech kim o'qimaydi. Bitta yozilgan. Mana bunaqa bo'lsa bunaqa bo'ladi, rozimisan degan. Hammaniki bir xil. O'sha pichka ham bosib kirib ketaverasiz. Aha. Dalga soru ekan. Alparida uzoq muddatga islanish shoti bor, swap olmaydi. O'sha qilsangiz ham bo'ladi. Xness da ham bor. Xness bilan Alparining spreadlarini solishtirasiz. Spreadlar qaysi biri kam bo'lsa, o'shani tanlaysiz. Shu. AIS Markets ham bo'lishi mumkin. Men ular bilan ishlamayman. AIS Markets ishlamayman men. A Market ularni tanimayman ularni. Mani o'zim bilganlarim, masalan, ikkita brokerda bir xil shot bor. Ikkalasini swap olmaydi, ikkalasini dalga swapga yaxshi, lekin spreadni solishtiraman. Spread ishlatib ko'raman. I plus switcherlarni solishtiraman, switcherlarni. Switcherlar bir xilmi? Trading view bilan bir xilmi? Trading view nimaga to'chni aytadi? Chunki bunda brokerlar bo'lmaydi-da u. Brokerlar bo'lmaydi. O'zi haqiqiy bozor ko'rsatadi sizlarga. Yana kim savol bor? Qolmadimi? Brokerlar temasi yopamiz. Keyingi mavzu. Azgina savol javob qilamiz. Kerak bo'ladigan savol javoblaringizni bersanglar, mana shu yerda hozir gaplashib olamiz. Doska chizuv, yozuv, chizuvlarni tushuntiradigan qolganini proyektorda bu yerda ko'ramiz. Tushunarli? Kimda savol bor? Любой savol, bozor bo'yicha ham, boshqa narsa bo'yicha ham yoki tushunmagan joylar bo'lsa, nima savol bo'lsa aytinglar. Bo'ldi. Fibonacci. Mana bu bolg'a. Bolg'a. Bo'ldi. Mana Fibonacci misol uchun, to'rttinglar, mana bu 100, mana bu 0. Endi mana chiziqlar bor-ku, bilasizlar. 50, 61, 8 shu. Mana chiziqlar bo'lsa, agar mana bu yerda 21, 8, 21, 3 mi shunaqa zonasi bor-a? I plus mana bu yerda 30, necha edi? 38 nechta zonasi bor-a? 38 mana bu zonadan ichkarida yopilgan bo'lsa, mana bu sizi. Bu bolg'a. 21, 8 dan yopilgan bo'lsa, bu kuchli bolg'a. Lekin mana bu narsa mana shu joyda yopilgan bo'lsa, bu bolg'a emas. Endi mana bu yerda men uzunroq bo'lib ketib qoldi. Aslida bu yo uzunroq, mana teg mana uzunroq bo'ladi. Haqiqiy ertaga bozorda ko'rsatib ko'rsanglar shunaqa. Shu mana shu
bu joyda kirganda kuchli bo'ladi. Aynan mana 28 da kichkina bo'lsa, mana bu kuchli bo'ladi. Keyin yana bir savol bo'lishi mumkin. Bu narsa umuman mana yopilib qolsa-chi degan anaqa. Uzun mana yopilib qoladi. Mana shu o'ylamasdan kiraverasizlar-da xullas bozorga. O'ylamasdan. EuroGPI D1 ga o'tinglar. Yaqinda bo'lgan holat. EuroGPI ga kirsanglar, mana bunaqa kelgan D1 da uzun bo'ldi. Keyin bitta mana kichkina ingichka bo'ldi, mana bunaqa bo'lib qoldi. Mana shu paytda keyin bayk rasmi sili kirasizmi? Sili kirishimiz kerak, lekin ba'zilar mana bunaqa tushunmagan, mana bu narsa uzun bo'lib, bu yoq kichkina bo'lsa tepaga tortmoqdi deb o'ylaydi. Bay dedi. Mana shu yerdan keyin bir pips ham tepaga chiqmadi, pastga tushib ketdi sal ertasi kuni. To'liq mana shu oldin chiqqan joyga qaytib tushdi, deb pastga ketib qoldi. Tushundingizmi? Mana shu mana eng kuchli bolg'a mana shu. Bolg'a naborot tepa uni qizig'i yo'q. Masalan, mana bu narsa mana bunaqa bo'lib qolsa qiziq yo'q. Bitta minusi bor, chaltadigan. Agar bunaqa bo'lsa sirasiz sayli kirish kerak emas. Kutasiz. Chunki bu narx mana bu joyga is qoldirishi mumkin. Lekin mana bu maksimum yengilamasak-ki bo'ldi. Mana bu is qoldirishi mumkin-da. Mana shu is qoldirgan mana bu oralig'i siz zarar qo'yishingiz mumkin. Uni kutasiz. Uch pastda bo'lishi kerak. Uch pastda yopildim bo'lsa sili kirib, keyinsich albatta pastga tushadi. Bitta switch kamida bitta switch bo'ladi. Balkim 10 ta switch olar, lekin bitta switch kamida bo'lasizlar. Scalping-da bu. TradingView'da ko'rib, men o'zim TradingView'da analiz qilib, keyin broker ishlayman. Hech qachon broker o'zi kirib olib, narx tortib o'tirmayman. Bir xil bo'lsagina kiraman, bir xil bo'lsa. Masalan, sizlarga ham TradingView'da ko'rsataman ham anaqada. Oting qurur, broker o'zida. Ikkigan nima demoqchi edim? Scalping o'zi nima degani? Qisqa muddatda. Lekin mana shu o'tirganlar 50% scalpingdan foydalanmaydi. Qisqa muddat degani sizga 20 pips, 10 pips, 20 punkt, 10 punkt yetadi. Lekin sizlar nima qilasizlar? Bitta H1da zilk ochganmiz, bitta tushdimi? Bo'l, yopmaysizlar. Ikkinchi H1 kutasizlar. Ikkinchi H1 pastga tushdimi qilasizlar? Yopmaysizlar sizlar. Yana kutasizlar. Keyin bitta kichrayib qoladi, keyin bitta H1. Keyin bitta H1 yashil bo'lib qoladi. Hozir qaytadi. U scalping emas-ku. U scalping emas. Scalping bitta switch ham bo'l, tarsas qilish kerak. Qachonki keyingi xullas menga savol berishadi, gruppada ko'p. Qachon buy kiramiz, qayerdan kiramiz? Men bilmayman qayerdan kirishni. Qachonki switchni analiz o'zi buy deb qolsa bo'ldi, yopaman selimni. Masalan, mana shu yerda men selga ochgan bo'lsam, zilki narx pastga tushyapti. Tushdi-da bitta switch ham bitta, masalan, bolg'ami yoki ikkitasi mana bunaqa double tap bo'lib qoldi, mana shu bo'lib qoldi, yopib yuborgan sirasi. Bu degani o'sha bozor sekinlashdi. Lekin mana shu joyda bitta o'rtacha mana hosil bo'lsa, o'sha kichraydir yopib yubormang, kutaman keyingisini. Keyingisi, mabodo mana bu maksimum yengilamasa bo'ldi, yana dash kutib turaman, past ketadi. Qachonki mana yengilab qo'yib yopib yuboraman. Mana uchlari bo'ladi, mana uchlari. Uchlari bittasi mana tepada bo'lib qoldi, yopib yuboraman shuni. Switchani o'z yopib yuboraman. O'sha switch yopiladimi, yopilmaydimi, yengilab qo'ydim bo'ldi, yopib yuboraman. Soyasi bilan, o'sha chunki ketadi keyin bozor tepaga. Ha? Soya. Xullas ikkinchi switchda soya bo'lmasa, masalan, narx tepaga bundoq chiqadi mamitga. Chiqadi, yopib yuboraman, keyin pastga tushadimi? Masalan, soya qoldiradimi? O'tirish etishlar mumkin. Voy, tushib ketib qoldi, kutsam bo'lar ekan, ozgina foyda qolaman deysiz, lekin keyingi ochgan switchda tepaga ketib qoladi. Liboy parada. Liboyda. H1, M30, M15, M5 har birida. Shunaqa. Endi scalping uchun M1 da alohida strategiya bor, M5 da alohida strategiya bor, M15 da confirmation bor. M15 da confirmation degani M15 ga qarab o'sha M15 da switchni analizda davay deydi. M1 bilan M5 da supply demand zonalarga qarab kiriladi. Shu, uni videosi chiqaraman. Masalan, bitta anaqa adminimiz bor, o'rgangan M1 bilan M5 da shunaqa zo'r tortadi anaqa nimalarini. O'rgatilgan strategiya bo'yicha yurayotgan bo'lsa ham u seldan 200 dollar foyda qo'yadi. Sel qilib foyda qo'yadi-ku. Men hayron qolaman, qanaqa qilib desam mana deydi, bunda chizadi, mantiq qaytib ketadi, qarab turing deydi, qarab tursam bitta qaytadi, 200 dollar foyda qiladi, bo'ldi endi chiqib ketdim deydi. Bozor o'zi tepaga yuribdi, ana H1, H4 ketyapti, u sellardan foyda qoladi, ham buydan ham seldan. Scalping-da u. U scalping. Atkatda emas, endi atkat bo'ladi deydi, tasavvur qiling, bozor ham yurib ketyapti, kim foyda qiladi? Kimga zarari u? Mana bunaqa yuradi o'shaning uchun bozor. Uni nima desam ekan, bu bitta o'yinda. Qo'pol qilib aytganda, endi kazino harom bizda. Kazinoga o'xshagan narsa, просто bu psixologichni o'yin. Bu karta o'yin, pul o'yin emas, psixologichni o'yin bu. Psixologiyaga bog'liq narsa. Siz scalpingchiman, mana nima qilaman deysiz, lekin H1larda o'tirib qo'yadi 4 soatlab. Scalping 4 soat o'tirmaydi. Scalping vaziyat bo'ladimi? 5-10 minut o'tirib, pulni qaradi, chiqib ketib qarab o'tiradi keyin. Vaziyat bo'lsa, keyin kiradi. Vaziyat bo'lmasa kirish kerak emas.
Mesela bolla keladi, aytadi, mana bu yerda kirish kerakmi dedi. Naqtepa ketyapti, kiraymi dedi. Qani bu yerda baga signal. Baga signal pastda bo'lgan. Pastda bo'lgan va naqtepa ketyapti. Mana bitta hozir xato qilganlar bor. Yarmida katta lotni ochib qo'ygan, uje yarmidan qaytib ketib qolgan. Lekin pastda ochganlar ham bor. Pastda lot ochasiz, foydaga chiqadi. Dash ketyapti, yana ochasiz u, o'shadan qaytib ketib qoladi. Bozor qachon pastga yuradi bilasizmi? Qachon sizlar baga ochsanglar. Qachon sizlar baga ochsanglar, bozor o'shanda pastga yuradi. Qachon tepaga ketadi, selga ochsanglar. Tushunalim? Tek profit qatiq qo'yish kerak. Tek profitni sizlarni stop loss degan, stop loss qatiq qo'yish kerak, stop lossni o'sha 3 ga qo'yish kerak. Sizlar stop loss qo'yasizlar, o'sha 3 bo'ladi, o'shadan qatib ketadi. To'g'rimi? Bo'lganmi? Hammada bo'lgan. Stop loss qo'yasa uradi qatib ketadimi? Nimaga? Chunki siz stop lossingiz broker ko'radi. Shuning uchun stop loss qo'yish kerak emas. Men stop loss qo'ymayman. Switchni analiz bo'lmaguncha kutaman. Zaga ochib qo'ydimmi? Switchni analiz bo'lguncha kutaman, ya'ni o'sha naqd past kelyapti. Agar signal bo'lsa yopib boraman. Bo'l, signal bo'ldimi sraz yopaman. Signal bo'lmasa kutaveraman. Masalan, Kajipa kecha quladi, M5 da qulaydi deb strelka berdim. Ochganim hali yopganim yo'q. Chunki menga hali baga signal bo'lgani yo'q. Orada azgina atkat bo'ldi. Endi Fibonacci qo'yganman. Joylar bor, strategiya yetmasdan qaytib ketdi. Keyin gruppaga ham tashladim. Men hali yopganim yo'q dedim. Ko'pchilik yopdi foydaga. Men yopganim yo'q. Kutyapman 102-400 nuqtaga kelishini. U bir haftada keladi u joyga. Shunaqa strategiyalar, pattern strategiyasi bor. Naqd tepaga chiqadi, kichrayadi. Mana shunaqa bo'ladi. Yorib o'tadi-da, endi ketmay tepaga. Mana bu uch bor-ku. Supply zona. Mana shu yerdan pastga qulaydi. Buni hozir nima kirsanglar, KGP kirsanglar, D1 da xuddi shu holat turibdi. D1 da KGP da men 4 kunmi 5 kun oldin uje analiz berib, jonli efirni sahrant qilmaganman. O'sha yerda aytgandim, sahrant qilmay jonli efir bor edi. KGP ga kiringlar, menda holat bo'yapti, tushib ketadi dedim, uje 2 kun tushdi. Kecha tushdi, undan oldin kun tushdi. 2 kun quladi KGP. Bu holat Vitayda ham bo'lgan. Vitayga kirsanglar, uje tugadi. Vitayda menda qolgan, chiqqan, kichraydi-da. Men 3-burchi chiqsang, D1 da tepaga chiqqanda mana bu yetib kelmasdan tushgan. Chunki mana bu yerda aloqa bo'lgan. Brokerlar shunaqa qilib qo'yganda, endi yetib kelmasdan nima desam ekan. Mana bu yerda orada ochiq gap bo'ladi-yu, urush payti bo'lgan narsa-da u gap. O'sha gapdan qaytib ketdi. O'sha gap urgan hisoblanadi. Gap degani ochiq joy. O'sha joydan mana pastga qaytdi, hozir mana shu yerda yuribdi hozir. Shu joyda yuribdi. Bu ham bitta ikkita yurdi. Dushanbadan tepaga ozgina, keyin payshanba juma tushsa, mana shu pulni mana keladi keyin hafta. Plan shunaqa. Bu uzoq muddat ishlovchilar uchun. Xo'p, tushundinglarmi ozgina? Nima savol? Shu joyda maksimum yengilamagan. O'sha yerdan qaytib ketgan. Yengilash nima degan, bilasizmi? Bilib olinglar. Maksimum qachon yengiladi? Qachon yengiladi? Qachonki masalan, bitta mana bunaqa bo'lda, narx chiqsa, buni yorib o'tish uchun bitta confirmation kerak. Mana bu zonadan tepada bitta switch yopilish kerak. Tushundinglarmi? Mana shu switchi tepada yopilish kerak. Tegi ham, usti ham yopilsa bo'ldi, u yorib o'tdi degani. Agar tepada tegi ham pastim yopilmasa u yorib o'tmagan. Soya qolmasa yorib o'tmagan. Mana mana bunaqa narsa bo'lasiz. Mana ostiga bunday tushuntirib beraman. Mana oddiy, oddiy chizma bilan. Urvin bor, naqd chiqdi, tushdi, masalan, urvin yasadi, keldi mana shu joyga. Kelganda siz mana xosi bo'ladi. Mana xosi bo'ldi, yopildi. Siz kirasizmi bayga? Kim kiradi bayga? Hamma kiradi. To'g'rimi? Yormagan bu. Keyingi switcha men maksimum yengila olmaydi-da, bilsanglar. Mana shu yengila olmaydi-da, pastga qaytib keladi. Bu lojni pravoy deyiladi, to'g'rimi? Lojni pravoy kimga kerak? Brokerlarga kerak, banklarga kerak, pulingizni olib qo'ygani. Bu qachonki tepada switcha yopilsa to'liq bo'ldi, siz skamish ketdi. I plus bu yopilishini signali ham bor. Birinchi signali men minimum maksimum tepada chiqdim, bo'ldi, bay kirasizlar shu yerda o'zidan. A, lekin men bitta kecha tushuntirgan strategiyam pastdan udar bo'ladi bitta switcha. Bitta switch udar bo'ladi, o'shandan keyin. U udar pastki minimum mana zonadan chiqadi. Buni kecha ko'rsatdim efirda, sal xarob bo'lib qoldi, o'shani boshqadan hozir ko'rsatib beraman. Zo'r narsa bu. Birushinga alfing, bulchinga hali u haqida gapirganim yo'q. U endi gaplashamiz uni. Lekin yorib o'tgandan keyin bitta switch qolib pastga tushib ketadigan holatlar bo'ladi. U 100 katparada bo'ladi. 100 katparada shunaqa bo'ladi. U o'sha parani anaqasi, xarakteristikasi. Qolgan paralar uncha bo'lmaydi. 100 katta bo'ladi, chunki kat bu Kanada dollari, Kanada dollari neftga bog'langan. Agarda bu yerda neft narxi tushib ketib qolsa, kat paralarga ta'sir qiladi. Albatta ta'sir qiladi. Eslarni chiqmasin. Kat para, kat любой joyda 100 kat, GBP kartlari, kat audio katmi, o'sha kat Kanada dollari neftga bog'langan, chunki Kanadaning asosiy iqtisodiy puli nimada bo'ladi?
neft Amerika pul yetkazib beradigan Kanada. O'shaning uchun. Ko'pchilik tillarni dollarga bog'laydi, masalan, tilla chiqsa dollar uchun unaqa narsa noto'g'ri. Bilib olsanglar, prosta tak masalan how USD midi? USD mi? Bu USD ga bog'langan, euro USD. Hammasi bir xil. Agar dollar qadrsizlansa hammasi masalan chiqadi, tushadi, qadrlansiga qarab qachon bularni o'zi teskari o'qib qoladi bir-biriga? Qachonki masalan tillani o'zini qadri bo'ladi-yu, urush bo'lganda bo'ladi bu narsa. Urush bo'lganda mana shu tillani o'zida tepaga yursa bu pastga yurib qolishi mumkin. Chunki bu yerda hali yengil ichmagan, urushga ta'siri yo'q, lekin buni ta'siri bo'lsa bo'lishi mumkin. Maslahatim tillada ishlamanglar. Tillada hedge fondlar bor. Aldamchi joylar juda ko'p. Chunki kuzatgan bo'lsalar 1 soat tepaga yurib, 1 soat pastga yurib, 1 soat tepaga yurib, 1 soat past bo'lganmi shuna holat? Bo'lgan. Nimaga ishlaysa tillada? Chunki biz o'zbekmiz. O'zbekmiz. Bir pips yursa katta foyda beradi. O'shaning uchun, to'g'rimi? Euro 100 da 1 soat kursida bitta tushadi 10 dollar foyda qilasizlar. Tillada 1 soat kursida bitta tushsa 100 dollar foyda qilasizlar. Soqqa. O'shaning uchun. Lekin sizlar bu yoqda 10 ming shotinglarni bir oyda slif qilasizlar, lekin euro 100 da 10 minglarni 10 ming, 15 mingmi, 13 mingmi qilasizlar. Ha, lekin tillada 10 ming emas, 20 ming qoraman deb o'ylaysizlar. Tillada kim ishlaydi? Tillada skalpingchilar ishlaydi. Tilla skalpingchilarniki. Tillada hash bir ishlash maslahat bermayman, faqat M5, M15, M1. Chunki bu faqat skalpingchilarniki. Masalan, sizlarda mana bunaqa bo'ladi. Bitta qizil pastga, keyin ko'k xuddi shunaqa bo'ladi. I yana bitta shunaqa bo'lganmi shunaqa holat? Tillada bo'ladi hash birda. Lekin buni M5 da bitta yozsanglar mana bunaqa bo'ladi-ku. To'g'rimi? M5 da skalpingchilar nima qiladi? Zona qilib oladi-da, buy deydi, sell deydi, buy deydi, sell deydi. Endi bu joydan chiqib ketish ham yo'li bor. U ham session analiz, ularni ham video chiqaraman. Oldin o'zim profilimda bir aytgandim. Kim yengil chiqqanda, yengil shunaqa bo'lib qoladi. O'shanda aytdim, hozir session analiz bo'yicha narx pastga qulaydi desam, jonli efirda yozgan, tepaga ketadi, 100% tepaga ketadi, bo'ldi, tepaga ketadi degan. Mana shu uchirdim, tepaga yurgandi, men aytib aytganman, pastga ketadi deganman. Mana shu chiqqan, ham aytgan tepaga ketadi degan, pastga tushadi desam, tepaga o'zi 15 sekundam o'tmadi. Ochildi mana switch. 5 sekundda mana shu tushib qoldi. 5 sekund. 5 sekund. Chunki robot ishlaydi-da. Mana bu joyda yopadi hamma zilkasini. Narx qulaydi pastga. O'shaning uchun. Scalpingda mana shu 1.5 o'shanda ishlaydi. Sizlar fundamental analizga qarab, texnika analizga qarab birlashtirib, switch analiz nimaga kerak? Switch analiz sizlarga kirish chiqish nuqtasini aytadi xolos. U faqat kirish, davay buy deydi yoki davay sell deydi. Boshqa narsa aytmaydi. Fundamental analiz sizga vaqtini ko'rsatadi. Mana shu vaqtda yengillik bor, qarab tur bozorga deydi. Non farm, GDP, CPI yoki mana ECB, Central Bank Yevropaniki 1 yil 8 marta bo'ladigan holat o'tgan safar bo'ldi. O'sha yengillikka qarab sizlar katta puldan chiqishingiz mumkin. Sizlarga olib video qo'yib beraman. Non farmda ishlash scalpingda zo'r videosi bor. U endi brokerga bog'liq. Men o'tgan safar Xsens hisoblab ko'rdim, Xsensda ishlamadim. Chunki 15 sekundda 400-500 dollar topish iloji bor-da, 15 sekund 15 ham emas, 5 sekundda topish iloji bor, XNS bo'lmadi. 30 dollardan topdim xolos. Chunki men 10 ta buy stop qo'yganman. 10 ta buy stopni bittasi ushadi. Chunki XNS bildim nima qilishimni. Bitta buy stopni ushadi, qolgan yopib yubordi. Prosta yopib yubordi. Na, ochmadi, shirsa qilmadi, prosta yopib yubordi. Uni videosi ham bor, qo'yib beraman sizlarga. Endi broker yomonlab qo'yamanda. O'shaning uchun hop strategiya bor. Alparida o'xshashi mumkin, chunki Alparida 10 ta zilkani bitta ochib olsa kerak. Masalan, XNS ham kim XNS ishlaydi? Masalan, 4 ta zilka ochgan bo'lsa, yopmoqchi bo'lsa, ekranda yozuv chiqadimi? Kam, yo, rozimisan? Rozimisan deb chiqadimi? Kecha mana shunaqa bo'ldi. Qaytaraveradi. 10 ta zilka ochib qo'yganman, foydada. I keyin silga signal bo'lib qoldi-da. Yopishim kerakmi? Yopamasam yopmaydi-da. Narx o'zgaryapti, rozimisan? Narx o'zgaryapti, rozimisan? U 10 ta zilkani yopgunimcha yarim pulim tepaga chiqib qoldi-da u. Keyin сразу shotni pullashib chiqib ketdim. Scalping bo'lmaydi. O'shaning uchun Alparida yoki boshqa ICE Markets'da XM'da bitta yopsa bitta chiqib ketadi. XNS so'raveradi. Rozimisan, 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 u rozimisan bosguncha bag'im zararga chiqib ketasiz. Chunki bayga signal bo'lganda men selga ochib qo'yganman. Keyin shunaqa holat bo'ldi tillada. Tilla bilgan bo'lsangiz yarimga chiqib qaytib ketib qoldi. Lekin 100 parla hammasi nima bo'ldi? Ittiga joy tushdimi? Tushdi. Chunki strategiya o'xshaydi. Tillada scalpingchilar bor, boshqa bor. Sekin tushdi. Orada bitta otkat berib tushdi. Otkat bergan hamma selga ochganlar yopib yuboradi. Keyin dashpastga chiqib ketadimi? Voy, dash chiqib ketarkan desalar, yana ochasizlar sel. Keyin tepaga ketib qoladi. Shunaqa. Yana kim misol bor? Bor. Scalpingga zo'r indikatorlar bor. Sizlarga buy sell indikator aytgan bilmi? Hop. Ha. Buy sell kursi
boshqa strategiyalarni u psixologiyada u indikator foyda qiladigan bor, zarar qiladigan bor. I plus mana bunaqa. Sizga buy ochdi masalan, buy signal berdi, kutish kerak, kirish kerak emas. Agarda switchni analiz bo'yicha keyingi switch tepada yopilsa, buy kirasiz, o'zingiz aqlingiz ishlatib. Agar u maksimum yengila olmasa, o'sha buy o'chib qoladi. Bo'ldimi kimlar shuna holat? Bo'ldimi? Buy o'chib qoldimi? Ha, buy chiqdi, buyga signal ber ochasizlarga, lekin o'chib qoldi. Ozgina pastga yurgansa bo'ldi. O'sha men nima sababdan etmaganman bu narsani? Sizlarga berganman, lekin etmaganman, to'g'rimi? Chunki u joyda switchni analiz ishlaydi-da. Buyga signal bersa, switchni analiz qachonki maksimum yengilasa, keyin kirishingiz kerak. Maksimum yengilamasa kirmaysizlar, kutasizlar. Prosta u yo u buy nimaga beradi? Oxirgi yopilgan switchlarga qarab beradi. Oxirgi yopilgan 2-3 ta switchga qarab sizga buy beradi. Ya'ni bozor tipiga ketish boshladi. Misol uchun moving average hamisha ta, to'g'rimi? Moving average mohiyati nima? Moving average 50 deymiz, EMA masalan, exponential moving average 50, 20, 100 qo'yamiz. O'sha son nima? Kim biladi? Oxirgi nechta switchani yig'indisi bo'ladi. To'ppa-to'g'ri 50, 100 bo'lsa, oxirgi yopilgan switchlar yig'indisi. Endi o'ylab ko'ringlar, oxirgi yopilgan 50 ta switchlar yig'indisiga qarab naq qaysi songa yurish etsa bo'ladimi? Qaysidir ma'noda bo'ladi, lekin to'liq emas, to'liq ishlamaydi. Agar mana shu moving average yoki qaysidir indikatordan kimdir foyda qilgan bo'lsa, hozir milliarder bo'lib ketgan bo'lardi-da. Bizga indikator faqat yo'nalishni aniqlab beruvchi narsa. U yog'i o'zimizdan psixologiyamiz. Risk managementga amal qilib, 10% shotlarni ajratasizlar. O'sha shotlar bilan sizlar ana qilishlar kerak. Target trade qilishlar kerak. Masalan, bu joyda kim masalan o'zi risk management ishlaydi? Kim ishlaydi? Hech kim ishlamaydi. Risk management bilan kim ishlaydi? Hech kim. Mana kecha men signal bo'ldi, misol uchun KGPY dedim, signal tashlam KGPY M5 soat 12 10 bo'ldi. Sellga davay dedim, hamma skrin tashlayapti. Shu turda 16 dollar bor, shu turda 100 dollar bor, shu turda 100 ming dollar bor, lekin bori bilan kirib olgandi. Hamma shuni tiqqan shu pulni. A u tepaga ketib qolsa-chi? Mening gapim to'g'rimi, noto'g'rimi qayerdan bilasiz? Tepaga ketib qolsa-chi? To'g'rimi? Chiqib tushishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. O'shaning uchun risk management amal qilish kerak. Masalan, men qanaqa qilaman? Shu turda 10 ming dollar pulim bo'lsa, 10 ming dollarni 10 ta 1000 dollar shotga bo'laman. I har bitta joyda, har bitta signal kelib qoldimi, o'sha 1000 bilan bori bilan kiraman. Bu mana 10% riskim. Birinchidan, men ham o'zbekman, meni ham men psixologiyam katta lot ochishga o'ringan, to'g'rimi? O'sha 1000 ni bori bilan ochaman. 10 lot bo'lsa 10 lot bilan ochaman. Mayda-mayda ochaman, lekin kiraman 100% risk bilan. O'xshasa, o'sha signalim o'xshasa 1000 ni 4000, 5000 qilib chiqib ketaman yoki 1000 uxlaydi. Lekin opchi qarasak 10% pulni yo'qotdim xolos. To'g'rimi? Tanga strategiyasi aytganman sizlarga, tanga strategiyasini. Masalan, tanga bor. Siz masalan, gerb tushsa, menga 1 dollar berasiz. Raqam tushsa, men sizga 2 dollar beraman. Otdik. Sizga 6 marta tushdi, menga 4 marta tushdi. Bunda o'ylab qarasiz, men yutishim kerak 6 marta, to'g'rimi? Siz 6 marta tushdi, menga berishingiz 6 dollar. Lekin men sizga 4 marta 2 dollar emas, 8 dollar beraman. 2 dollar yutqizmayman, to'g'rimi? Mana shu strategiya bor. Masalan, siz shotingizda 100 dollar bo'ladigan bo'lsa, 10 dollardan 10 taga bo'lsangiz, masalan 10 taga. Manba o'xshamadi, bu o'xshamadi, bu o'xshamadi-da. Endi birga 2 plichov bilan. Sizning targetingiz 20 dollar misol uchun. Targetingiz 20 dollar, stop lossingiz 10 dollar, to'g'rimi? Bor pul bilan kirib olsangiz, plus 2 barobar bo'lib qutasiz xolos. Agar bor pul bilan kirsangiz, 2 barobar bo'lish uchun sizga 10 pips yurish kerak, 10 punkt yurish kerak. Narx 10 punkt yursa, plus 2 barobar bo'ladi. Agar o'sha narsa o'xshab qolsa, masalan, 4 tasida o'xshamadi, masalan, 6 tasida o'xshamadi, 4 tasida o'xshab qolsin, 20-20-20 80 dollar bo'ladi. Mana zararingiz qancha bo'ladi? 60 dollar bo'ladi. Opsiyangiz qancha foyda qolsa, 20 dollar foyda qolsa. Mani strategiyam shunaqa. Ham sizga yaxshi tomoni, agar shu 100 ni o'zi bilan ishlasangchi, 100 ni o'zi bilan qilsangchi deysiz, siz bari masalan tasavvur qiling, signal bo'lib qoldi. 100 dollarda 10 dollarini stop loss qo'ydingiz, naqd tepa ketyapti. O'sha stop loss yetib qolsa yoki pastga tushsa, albatta zilga ochib qo'yasiz. To'g'rimi? Albatta ochib qo'yasiz. Tepa ketgan bo'lsa yo stop loss yo surib qo'yasiz. Hozir mana shunaqa aytadim. Lekin mana bunaqa ishlasanglar, stop loss sura olmaysizlar. Chunki marji yetmaydi. Boshqa zilga ocha olmaysizlar, marji yetmaydi deydi. Yo o'sha stop loss urib turib, shot slip bo'ladi, endi stop loss qo'yilmaydi. Bor pul bilan kiriladi, yo marji yetmasa shot slip bo'ladi, yoki ozgina yurganda sizlar 100 dollar, 200 dollar qilib ketasizlar. Bu bitta strategiya. Yana savol bormi? O'qishda aha. O'qishda aytgansiz-ku, 20 ta strategiya o'rgatiladi. Aha. Shuna. Farq nimada? Farqi nima desam ekan? Sizda uyda televizor bor, misol uchun uyda televizoringiz bor. Masalan, Rayhon G'aniyeva chiqib qoldi, qo'shiq aytib, konsert ko'rib o'tiribsiz, yo masalan million.
Davron Kabulov chiqdi, hammasi chiqdi, konsert maza klub olsizdi. Oldingizda o'qiyapsiz, qanaqa bo'ladi o'sha odam? Matematika boshqa bo'ladimi? Endi menda qanaqa dars kelmoqchi bo'lganlar, masalan, dars o'zi mantiq o'ylab qarsa, dars ham tekin. Asl dars ham tekin. Sizlarga olib manevrdan o'rgataman. Mana shunaqa sistema qilganman, sizlarga ochiqini aytaman. Azgina shustirib joy bor shu joyda. Men 3-chi sinfni ochgan bo'lganimda 10 o'quvchi kelsa, 10 o'quvchidan 5000 dollar pul olardim, to'g'rimi? Bitirgandan keyin ketishadi. Endi men keyin qiladigan ishim nima? Yana o'quvchi topish. O'quvchi topmasam men zarar qilaman. O'sha pul bo'lmaydi menga, to'g'rimi? O'zing 3-chi sinflar strategiyasi shunaqa. Mana strategiya boshqacha. 10 o'quvchi 500 dollardan beradigan bo'lsa, 5000 dollar pulim bor, uni men ishlatmayman. Sizlar bitirasizlar, jon berib shu o'qitaman deb bitirganlaringizga sizlarga investitsiya qilib beraman. Real shotda 500 dollardan qildim. Shot meniki bo'lmaydi. Shot men nomiga ochilgan bo'ladi, lekin siz yecha olmaysiz. Uni men yech beraman, chunki hali katta foyda qilib surib olganlar bor-da. Keyin xullas kirdimi, menda investorskiy paroli bo'ladi, sizda real shot paroli bo'ladi. Kirasman, tomosha qilib o'tiraman. Plus masalan, men signal etib turishim mumkin, mana bular o'sha o'qidingiz, foyda qildingiz, 500 dollar bir oyda 2000 dollar foyda qildi, 2000 dollar qildingiz, 1.5 dollar foyda. 750 sizniki, 750 meniki. 50-ga 50. Agar zarar bo'lsa, bo'ldi, sizga ishni so'ramayman. Uzr, men o'qitmayman, plus kuydi. Xullas, oddiy 3 sentda 500 dollar o'qidim deb ko'rasiz, agar zarar qilgan bo'lsangiz, foyda qiladigan bo'lsa 50-ga 50 bo'lishamiz. Endi 10 ta o'quvchi 500 dollardan 5000 dollar pul bo'ladi. 10 ta o'quvchi 2000 dollar shot qilsa nima bo'ladi? Qancha bo'ladi? 5 anaqadan 20000 dollar pul bo'ladi. 10 ta o'quvchi 2000 dollardan qilsa 20000 dollar bo'ladi, to'g'rimi? 20000 dollar 5000 sizlar bergan pul, 15000 topgan pulinglar, bitta komandani 15000 yarim, 7.5 manaki. To'g'rimi? Men hozir 5000 topmayapman, 7.5 topyapman bir oyda. Keyingi oyda sizlar u 2000 yana ko'paytirasizlar. Xullas, o'sha shotni slif qilmaguninglarcha o'sha shot mening yarim pul manaki. Endi men nima qilaman? Masalan, signal kanali bor-a, signal kanalda sizlarga signal 100 dollar kirasizlar, signal beradi, o'xshaydimi, unga qizig'i yo'q. Masalan, signal foyda qilsa ham, zarar qilsa ham qizi yo'q. Lekin menda sizlar iloji boricha foydaga olib chiqish harakat qilaman, chunki u mening ham pulim-da. Sizlar berib qo'yganman. Xullas, men investor bo'laman sizlarga. Keyin o'sha pul yechmoqchi bo'lsanglar, kelasizlar Alpariga, men qatkadirmi, XM-gami, zaifgami beramiz, pul yechiladi, bo'lamiz. Lekin 500 dollarlik tantura u yechilmaydi, hech qachon yechilmaydi 500 dollar. Masalan, 500ni 10 ming qildingiz deylikki, 9.5 ming yechish haqqingiz bor, 500 yechmaysiz. Masalan, 9.5 ming yechib turib, 500ni keyin bir hafta silib qo'yarsiz, to'xtatamiz, dogovor tugaydi. Shunaqa. Men o'quvchi o'qitgandan keyin uni foydasini olib olishim kerak. Lekin sizlar o'qitib turib 500 dollar, 5000 dollar yeb olib turib kelgan o'qish qitirib yurmayman. Master qilib qo'ysam, dogovorimiz bor, yozuv chizuv, notarius hamma narsa bo'ladi, videodagi hamma narsa bo'ladi. Ertangiz qochib keta olmaysiz. Bilimni oldingiz, o'qidingiz, 500 dollar investitsiyani olasiz, foyda qilasiz, 50 sizga 50 manik. Hozir siz o'z boshqa 10 ming shot ochib ishlataverasiz. Lekin men 5 turaveradi u. Masalan, butun umr turar balkim. Balkim ishlatmas. Qachon slip qilgancha o'sha turadi. Qachon slip qilsangiz bizdan dogovor tugaydi. Tushunarlimi? Ha? To'g'ri aytayman. 50 ta odam o'qiyman degan. 25 tasi pul berish tayyor eshitib turibdi. 18 o'qita olmayman. Chunki ofisimizga kelganlar bor, ko'rda, kim kelgan bo'lsa ham. Partalar o'zi bizning ofisda uchimiz sentr emas. Ikkita xona bor, o'zimiz ishlaymiz bu yoqda. Bu yoqda keyinroq ovqatlanadigan hali oshxonamiz alohida kichkina, adminning xonasi bor. Hozir adminning kattarog'ida xonasi, partalarni qo'ysak 6 ta odam sig'ib otdi dedik. 6 ta odam o'qita olamiz bitta darsda. Plus men har doim masalan 2 dan 4 gacha, 4 dan 6 gacha, 6 dan 8, 8 dan 10 gacha dars o'ta olmayman. O'zim trade qilishim kerak. Faqatgina 6 dan 8 gacha men kam trade qilaman, chunki sessiya almashadi. Plus sizlar sessiya almashgan paytda bozor rost yuradi-yu, o'sha paytda ham darsni jonli tarzda sizlarga mana ko'rib turishlar mumkin. Mana zo'r narsa bo'yapti mana turib. Faqat 6 dan 8 gacha dushanba, chorshanba, payshanba, seshanba, juma, chorshanba, shanba bo'ladimi? 3ta guruh ola olaman. 6 dan 18 ta o'quvchiga men joyim bor hozircha. Agar shu 18 ta o'quvchi bitirgandan keyin menga foyda bo'ladigan bo'lsa, realni bolalar ishlab pul topadigan bo'lsa, keyin boshqa 3 ming sentrmi, kattaroq joy olib, bitta hedge fondga o'xshagan narsa qilmoqchiman. Agar o'xshamasa yopaman. O'xshamasa bo'ldi, boshqa o'quvchi olinmaydi. O'sha o'quvchilar taqat varlar, pullar qaytarib beriladi, tugatiladi, bo'ldi. Shu. Bu prosta sinov tariqasida 18 ta o'quvchi olinyapti hozir. O'sha 14 ta bor hozir. Yana pul beraman degan. 14 nechta bola bor edi? Hozir yana yonimga 2 kishi keldi pul beraman deb. Xo'p, savol. Bor, bor, hozir bor. Xullas, Telegramda, Instagramda, telefonda bo'ldi beraman, yakshanba kuni borib beraman deganlar bor. Berganlar 11 tam bo'ldi. Xullas, qolgan bir 15 ta bola bor. Kim birinchi kelib bersa, o'sha 18 ta qilib to'xtatmoqchimiz. Shunaqa.
O'qish rejalari 20 ta yetganmi? 20 tasi o'rgatiladi shu. Haftasi 2 kun, 2 soatdan 4 soatgacha. 2 kun bo'ladi. Plus yakshanbi praktika. Yakshanbi kuni komanda yig'iladi. Bir hafta mobaynida kim qanaqa zarar qildi, kim qanaqa foyda qildi, qanaqa holatlar bo'ldi, o'shalar istoriyasi o'rganiladi. Chunki istoriya o'rganmasa foyda qilmaysizlar. Mana men sizlarga Vitayda hozir mana bunday holat bo'ldi, o'sha kajibit qaytarilyapti deyapmanmi? O'xshayaptimi? Demak, istoriyaga bog'liq hamma narsa. Sivchalarga qaraladi. Ko'raversanglar ko'zlar pishib ketadi. Sizlar bugungi bilan yashamanglar, ertangini o'zi istoriyasi ko'ringlar bir xil. Masalan, tillada ana QM patronni o'xshagan edi-yu, xuddi o'sha narsa o'tgan safar G100 takrorlandi. Bir xil. SMP 4 chizib ketgan ekanman. SMP 4 ga ana kuni guruhga tashadimu, 3 kun chizib ketgan ekanman deb. SMP 4 hali yopilmasdan oldin chizib ketgan ekanman. Ofisga bitta olsam, chiziq bilan bir xil. Sivchalar bitta tepaga ham pastga ham emas. Prosto men ofisda ozgina texnik muammolar bo'ldi. Kansalar svet ko'tara olmaysizlar, ko'tara olmayapti uylar kansalar. Ko'tara olmayapti, o'tirmayapti ofisda. Shunaqa tok muammo bo'lgani uchun uyda ishlayapmiz hozir. Ofisga kela olmaymiz. Ha? Tarix takrorlan, tarix ham emas, bir kun. 2 kun, 1 kun. Masalan, Kajipay 12 da har kuni bo'yaptimi? Hamma o'xshayaptimi? Bir xilmi? Bir xil. Aslida shotinglarda 10 ming dollar bo'lsa, kuniga 1 soat yoki 2 soat ishlasangiz chiqib ketsangiz foyda o'zi aslida. Lekin siz unaqa qilmaysizlar. Kajipay ishlab bo'ldinglarmi? Tilla kirasizlar. Yer yuziga kirasizlar. Shotislik qilasizlar, ertaga ishlayman deysizlar, to'g'rimi? O'zi aslida mantiq o'ylab qarsanglar, GBGPY, Kajipay 12.00 kirasizlar, 10 ming dollardan 2 ming dollar ishlaysizlar, 12 ming dollar chiqib ketinglar, bo'ldi. Sizlarga kelishan nima kerak bor? To'g'rimi? Kuniga 2ta 3ta zilka ochish nima kerak? Bo'ldi, mana shu narsa chiqib ketasizlar. Masalan, men kuniga otsam 4ta 5ta zilka ochaman, xolos. Vaziyat bu ko'rib qolsam, boshqa kirmayman. Yo'lda bo'lsam, aslida kirmayman. Yo'lda bo'lsam bitta usul qilib qo'yaman. Masalan, ochiq zilkam bor, mana juma kuni shunaqa bo'ldi. Ochiq zilkam bor. Mana bitta selga kirgan bo'lsam, naqd pastga tushmam keldi. Mana endi qatkadan tushunib bilmayman. Qachon bayga signal bersa, keyin yopishim kerak, to'g'rimi? Bayga signal bersa, men tomosha qilib o'tirmasligim mumkin. Uyga ketmoqchiman. Mana bu joyga stoplos qo'yib qo'yaman. Bezubitga, uni bilasizlar. Mana shu joyga stoplos qo'yib qo'ysam, mabodo men qaramagan naqd tepaga ketib qolsa ham, hech yo'q kamida bir 10 dollar foydamni yopaman. Asosiy zarar emas. Asosiysi o'zlarini shotilarni tanik binsi kirmaydi. Shu usuldan foydalanaman. Take profit stopni qatga qo'yamiz desa, uni men bilmayman. Qachon signal bo'lganini yopaman men. Bor? Men yaxshi ko'rgan valyutalarmi? Bor. Bor. Birinchisi indeks ochib olaman. Indeks degani sizlar tushunmaysizlar, aksiyalar emas. US indeks, dollar indeks, GBP indeks ochaman va yena. Yen indeks ochaman. 3ta indeks turadi. O'sha indekslarda signal bo'lsa, men o'sha signal bu yoqdan beradi-yu. Endi yo Euro USD, yo GBP USD, yo AUD USD kirsam, qanaqadir holat turgan bo'ladi. Qanaqadir analiz turgan bo'ladi. Aniq bo'ladi. Yo uchalasidan bittasi aniq bo'ladi. Masalan, Euro USD tepaga buy signal turibdi, GBP USD yo'q. Keyin men Euro 100 ga kirib tepaga yuradi, foyda qotgan bo'lib turib, keyin GBP 100 ga kirsam, GBP 100 sal kechroq analiz bo'lib turib, keyin yurib ketgan bo'lishi mumkin. Lekin bu yoqdagi indeksga qarab aniq o'sha narsa bo'ladi. Shu. Endi indeksdan ham oldin men S&P 500 tushirdim. Sizlarga o'xshab, haligi tilla ko'proq foyda beradi, S&P 500 kamida 0 bilan olsa juda katta foyda beradi kirardim. O'zi ham bir 12 ta short sleeve qilganman. 40 ming dollarga yaqin short sleeve qilganman. O'sha S&P 500 ni ishlab, o'sha S&P 500 ni ishlab sleeve qilganman. Keyin foydaga chiqdim, S&P 500 tashlaganman, tillani tashlaganman, valyutalarda qildim, valyutalarda faqat valyutalar ishlayman. Valyutadan foyda. Tillaga endi ora-orada scalpingni kirib turaman. Haligi scalping bo'lib qolgan vaziyatlar, haligi non farmlarda boshqa joylarga kirib, o'sha joyda kiraman, qolgan paytda kirmayman. Tillaga juda kam kiraman. Valyutaga kirilishi kerak shu. Chunki yana katta pul beradigan bekorga emas. Bekorga sizlarga haligi Mosbet, Adnixbet, mana shu pul tashlasa 2% qilib beramiz, 3% qilib beramiz, aldamaydi ular. Chunki ular qumorda aldaydi. O'sha pul tashlasangiz 2 barobar qilib beraman deydi. Ahmoq odam 2 barobar qilib beradi sizlarga. To'g'rimi? U S&P 500 dan katta pul beradi-yu. U S&P 500 fundamental analiz. Sal ehtiyot bo'lsa, u fundamental analiz. S&P 500 qulashini kim esida bor? Endi sizlar baytda yo'qsizlar-da, 1 yil oldin bo'tgan narsa. 1 yil oldin men Instagramda post qoldirganman. U postni o'chirib tashladim. Istoriya. Ha? O'shanda aytganman-da, 1 yil oldin birinchi zilkam ochganman. 1 yil oldin birinchi zilkam ochganman. O'shanda yanvar boshi edi, 1 yil emas, yarimlagan. Yanvar boshi edi, S&P 500 qulashini shunda ko'rib analizlardan haligi oxirgi o'sha
12 oy mobaynida pandemiyadan keyin inflyatsiya natijalarini istoriyani o'rganib chiqqandim. 2008, 76-yil, 83-yil, 3ta sanada bir xilda emas. Bir xil. 2004da azgina sal o'ynab qolgan. И 2014-да, чунки 2014-да уруш бўлди Украинада. Тўғрими? Украина уруш бўлган, эсада бўлса. Азгина унақа страшный бўлмаган, азгинароқ уруш бўлган. Ўшанда 2004-да сал ўйин бўлган. Ўша нарсалар, ўша S&P 500лар қириб тушади деб, дас тушади деб, ўша S&P 500 ишлаганман, орада откат берган, Россияни Сибирьдан узиб ташади, ўша ерда азгина зарар қўйганман. Шу билан S&P 500га кирганим йўқ. Илоҷ борча валютага кирсалар, валюта аниқ бир давлатга тегишли бўлган купюра, бу валюта, у ерда алдов йўқ. Euro 100 deyimi, başka hemen şu. Hazır fakat Euro 100 deyip yaşamamız. Tırlı valütalar, zor valütalar vardı. GBP 100 deyip zor işlesi böyle. Stratejiler var. Switch'in analizi. Aynı GPY para da zor kısayla böyle. GPY para ahri 2 aydan beri hemen fayda kilitir vardı. İşte bazar bile deyirler ki GPY para zor kilit vardı. Lekin yeni traderler bir tanesi kurdum. 5000 dolar şutu da var. GPY 100 deyip GPY kırgen. Silo gen. Yani kötü alıp gitken yapma yaptı. Kötü alıp gitken haz kaytadı. Çünkü buna kötü alıp geçiş mümkün mesele. Azgen çıktırıp ne buladı? Flat buladı. Ha bu oldu, yani paske çoğadı, silo gen. Yen tepeye gitken. 5000 dolar pul bir haftada fakat yine yüzde GPY paranı uzun slip oluyor. Yenge taşıyan pullu. Pullu taşıdı, real şuttu. Birinci uçgen zilkası yüzde GPY oldu. Ahru sen uşa buldu. Şut tügeldi. Ahru sen uşa buldu. Fakat şu de. En kızıgını ne bilesin ama? Tepeye çıkan lot kotlaştırır resul. Doğru mu? Qaytganda kattaroq foyda bo'lib qolsa, yarim deb o'paraman deb o'ylaysizlar. Psixologiyada bu. Krizisni qaranglar. Sizlarga aytadi-yu, hali bozor qulasa traderlarga foyda, bozor kriz bo'lsa foyda yoki unaqa bo'ladi, unga ishonmanglar. Chunki forex marketga u ta'sir qilmaydi. U faqat indekslarni, S&P 500, Nasdaq, US 30 ularga ta'sir qilsa qiladiki, manba nimalarga ta'sir qilmaydi? Nima deydi? Valyutaga. Valyuta eskidan beri o'sha bir xil. Endi hamma aytishi mumkin, ta'sir qilgan Euro 100 ni pastga qulayotdi-yu deysizlar, to'g'rimi? Euro 100 o yilni boshidan qulab ketyapti. Nimaga? Inflyatsiya hisobiga. Dollar qadrsizlangan uchun pastga qulab ketyapti. O'shaning uchun. U dollarga bog'liq. Lekin oradan o'sha flat zonda o'ynashi, urvelardan qaytishi, Fibonacci tortishi foyda qilasizlar. Yana kim misol bor? Fond yana? Kilzonusmi? Kilzon soat tushuntiraman men. Men chart. Har kuni. Har kuni kimga o'xshamagan biroq. Men orqani tekshirdim-da, ko'rib chiqsam, lekin breakdownni ketayotgan zonalardan ko'rmadim. Demak, zona bo'lmasa kirmang. Zona bo'lmasa kirmang. Men aytganman, urving hosil qiladi deb. Urving hosil qilsa, trend liniya hosil qilsa, pattern hosil qilsa kutasiz. Agar unaqa narsa hosil qilmasa kirmaysiz. U narsani sal keyinroq hosil qiladi. 1 soat, 2 soatdan keyin hosil qiladi. Lekin hosil qiladi. Hosil qilgandan keyin kirish kerak. Kecha ham KGP'da ko'rdinglar, pattern chizib berdim uchburchak. Yor bo'lsa tushgan tomonga ketamiz dedim, bitta pastga tushdi, kimdir sell dedi, yo'q dedim. Hozir tepaga ketib qoladi. Logging provide degan narsa bor-da. Hal switch analiz pastga sell demadi. Tepaga ketib qoldi, keyin yozdi, ha bilasizlar deb. Keyin sell dedim. Keyin switch analiz bo'ldi, keyin pastga tushdi. Tushunarlimi? Chunki kimdir sell ochgan bo'lganda edi, pastga logging provide bo'lganda narx aldadi bizni, tepaga ketadi deb turib, sellingizni yopib yuborasiz, buy ochasiz. Lekin bab keyin selga tushib ketdimi? Tushib ketdi. Switch analizdan. Xohlagan. Men masalan ertalab kelib kompyuterga o'tirsam, har kuni qiladigan ishim V1ga o'taman. V1da switch analiz zo'rlar joyi bor, deb aytib qo'yaman. Hozir hamma narsani. Voy, hozir. V1ga o'tasizlar. Birinchi bo'lib V1ga o'tasizlarda uzaytirasiz. Bitta uzun joyda emas, bunda uzoqlashtirasizlar. V1ga o'tsanglar, masalan, switch tushgan bir hafta deylik, ikkinchi hafta tushgan, keyin bitta haftadan naqa bo'lib qoldi yoki tepaga bo'lib qoldi, mana bular pastga deylik, mana tepaga bo'lib qoldi bir hafta, mana naqa bo'lib. Keyin yana tushgan, misol uchun tushdi. Men nima qilaman? Mana shu tushgan uzun, masalan, 5 ta 6 switch pastga yurgana, orasi bitta mana naqa yetim bo'ladi, oq. O'shani chizib olaman mana qilib, zona qilib. Bu albatta bu joyga qaytib keladi, mana shu selga kiraman. Bu degani mana shu kuni men kunlik time frame ga o'ta olamanda, haftalik, mana shu hafta narx pastga yuradi deymanda, har kuni selga bahona qidiraman. O'zi qidirasiz, chartga kirasiz, H1 ga, H4 ga kiraverasiz, qirib qachon selga ketarkan, qani signal urving nimaga hosil bo'ladi?
Urvin ma'nosi nima? Nima hosil bo'ladi? Mana bitta zona bor-a, misol uchun, narx keldi-keldi tegdi, qaytib keldi-keldi tegdi, qaytib keldi-keldi tegdi. Mana shu zonaning qaytishining sababi nima? Mayli, bo'pti, mana buni 100 dollar emas, 100 dollar narx deylik-a, masalan 0 dan 100 gacha narx, 100 dan qaytib kelyapti, nimaga? Qo'l ko'tarib bitta javob beramiz. Ayting. Katta summa? Qanaqa summa bor? Hech fund nima qiladi? Bo'pti, mayli, tasavvur qilinglar, mana bu joyni o'chib turaman. Pastga tushdi, bitta hech fund bormi hozir? Bu nimaga qaytadi? Kimga o'rgatilgan shu narsa? Hech kimga. Pips nima? Pips. Hech kim o'rgatilmagan. Punkt nimaga? Nima pips, men uzaytirmas kecha aytdim. Point, percentage points. Ma'nosi nima o'shani? Pips. Mana yana o'sha yana sizlarga savol beraman-da. Masalan, narxa, narx yer o'zini ochilyapti, necha turibdi hozir? 1.025 21mi? 21.50. 21.51mi? 51 deyliga sizlarga mana pips deb o'rgatilgan, to'g'rimi? Mana punkt. Shunaqami? Lekin mana uchirib yuborasizlar degan-a? Nimaga uchirib yuborasizlar? Ha, o'zi menga ham kichkina-yu, nimaga buni uchirib yubormasam ham ishlaymiz? Masalan, nima sababdan bu 5 xonali biz 4 xonasida ishlaymiz? Hop, mayli, yer yuzidan kechdik. GPY-ga kiringlar, GPY-ga kiringlar, GPY-ga. Ha, GPY-ga, ha, GPY-ga kiringlar, bir ko'ringlar. GPY narx. USD GPY yoki Euro GPY farqi yo'q, bittasi kiringlar. Qancha GPY narx necha ekan? 105349, to'g'rimi? Mana buni uchib yuborishimiz kerak, to'g'rimi? Pips, mana punkt. Nimaga buni uchib yuboramiz? Sizlarga hech kim aytmagan. Prosta uchib yuboradi deb o'rgatilgan, to'g'rimi? Mana bu 2 xona, mana bu 4 xona. 2 va 4 xona. Ingliz tilida mana bu 2 decimal deyiladi, mana bu 4 decimal deyiladi. 2, 4. Bozor aniq bir sonlarga qurilgan narsa, nimaga Fibonacci'ni qaytib ketadi? Butun hayotimiz davomidagi har bitta hisob-kitob aniq bir songa mo'ljallangan. Bozor, mash trading sohasi yaratayotgan odamlar, Amerika o'sha bozori hammasi boshida kelishib olishgan 2 va 4 da ishlaymiz deb. Mana bu orasiga 1 bu qadam bizni aldovchi qadam. Bu mash aldovchi qadam. Mana shuning uchun buni o'chirib olishadi, bor qilishadi, xullas chaltuvchi narsa. Lekin 2 va 4 da ishlanadi. Misol uchun kompyuterda bir bit bor, bir bot bor-a? Bit bilan nima deydi? Byte bilan o'sha 8 bo'ladi. U 2 ni necha karrasi bo'ladi, to'g'rimi? Shunaqa bo'ladi. Masalan, nima sababdan bizning fleshkalarimiz 216 512 GB, 218. Nimaga unaqa? 2 ga karrali, chunki hayotimiz hamma shunga bog'langan. 2 ga karrali bo'lgan, birga biri qo'shib 2 qilamiz. O'shaning uchun. I plus, masalan, nima sababdan 24 soat bor bizda? To'g'rimi? 83-yil vaqtni belgilamoqchi bo'lishganda, o'tirishganda 1 yilda 365 kun bor deyilgan, 4 yilda 1 kun qo'shamiz deyishgan, lekin kuniga 24 soat qilishgan. Nima sababdan kunimizni 4 ga bo'lib qo'yib turib 4 soat qilishmagan? Masalan, ertalab soat 6 dan 9 gacha bo'lsa 1 soat, bu yoq 1 soat hisoblash osonroq emasmi? Chunki endi buni endi aytsam bu boshqa mavzu. Hayotdagi hamma narsa shunaqa mayda narsaga bog'langan, biz mana shu ichida yuramiz. Bizning hayotimizni hammasi shunaqa stabilni qilib berishgan. Bu boshqa mavzu endi bu. Tushunarlimi? O'shaning uchun men bir 2 bilan 4 ham hech qaysi trader sizlarga nima kerakligini o'zi ham bilmaydi. Bozor shunaqada deydi, lekin boshida buni o'tirib gaplashayotganda bu bozordan qanaq biz foyda qilamiz deyishgan. Amerika kirganda bu bozordan qanaq jahonning pullarini yig'ishtirib olamiz degan. Qanaq qilib bitta iqtisodiy o'yinda bu. Masalan, hozir lirani deb, masalan, Turkiyada iqtisodiy krizis. Bu oddiygina mana shu USD lirani, turk lirasini narx tepiga chiqib tushishidan hozir krizis. Shunaqa narsa bo'ldi. Prosta jahondagi bitta Swiftni qilayotgan o'yini bu. O'sha o'yindan biz foyda qilamiz, to'g'rimi? Tepiga chiqib tushganda. Shunaqa, endi mamga qaytamiz. Urvin, tushuntiraman. Bu nima degani? Masalan, bizda Asaka bankimi, Capital bankmi, bitta bank aytaylik, o'sha bank aytaylik. Maqtab qo'ymaganmidir? Capital bank. Misol uchun Capital bank zaxirasi 100 ming AQSh dollari bor edi. Aholi kelyapti, 100 ming AQSh dollari maydalayapti. U 100 ming AQSh dollari 10 ming qoldi. Unga nima kerak? Dollar kerak. Lekin dollarni hozir kursi sotib olmaydi. U biladi dollar qachondir mana shu nuqtaga kelishini. Mana shu nuqtaga kelganda u zaifkalar bo'ladi-da. Zaifkalarni berib qo'ygan bo'ladi. Mana shu nuqtaga kelganda u zaxirasini to'ldiradi shu narx bilan. To'ldiradi, yana sotishni boshlaydi, pastga tushadi. Tepaga ko'tarilganda yana shu joyda zaxirasi to'ldiradi. Qachon zaxirasi to'lib bo'lgandan keyin uje nima qilishga ko'payib ketdimi tushunmadim. Nima qilishga sotish kerakmi? O'sha joyda urvin yorib o'tiladi. Endi sotib o'tiladi, ketadi. Mana bu hosil qiladi, to'g'rimi?
support and resistance degan narsa mana shu. Bank endi men bank deb aytaman. Bu bank emas, bu Yevropa banklari emas. Yevro yuzi, Yevroni bitta bank anaqamaydi, boshqarmaydi. Butun Yevropa. Yevropa banki bilan Amerikaning banki o'rtasidagi muomala Yevro yuzi. Agar o'sha Yevropada dollar ko'payib ketgan bo'lsa, chiqarib olishadi. Yo'q, Yevropa dollar kerak bo'layotgan bo'lsa, ko'proq olishadi. Misol uchun bizda xususiy banklar bormi bizda xususiy bank? Kim biladi? Hech qaysi xususiy bank emas. Hech qaysi. Любой bittasidan kredit oling yo, любой bittasidan pul oling, qiling, hammasi markaz bankda ko'rinadi. Hech qaysi xususiy emas, nomi xususiy. Hammasini atchoti markaziy bankda bo'ladi. Masalan, bitta siz kredit olmoqchi bo'lsangiz, sizga kredit istoriya so'raydi, misol uchun. Siz masalan Kapital bankga borsangiz, siz kredit istoriyasi qatta oladi u. Markaziy bankda oladi. Hammasi markaziy bankga bog'langan bo'ladi. Masalan, bitta bankdan kreditingiz bor, ikkinchi bankga borib kredit olsangiz, olmoqchi bo'lsangiz, u yetadi. Kreditingiz bor ekan, bankdan deydi. U qayerdan ko'ryapti? Markaziy bankdan. Masalan, markaziy bank bo'yicha dollar 10800 qilib belgilandi deydi, to'g'rimi? Ba'zi banklar 10850, ba'zi banklar 10800 qanchadir. U nimaga qilingan? Qaysidir bankda dollar ko'proq, qaysidir bankda dollar kamroq. Chunki qaysidir bitta bank chet bilan ishlaydi, qaysidir bitta bank fermerlar bilan ishlaydi. Qishloq sanoat qurish banki qishloq ishlar bilan shug'ullansa, Kapital bank qurish bilmadirga, masalan, Infin bank qurilish pul beradi hozir. Hammasi o'zining kapitali bo'lgani uchun narxlari ozgina farq qiladi, lekin o'rtacha bir xil. Tushunarlimi? Xususiy bank yo'q o'shaning uchun. Hamma bank bitta, Yevropa banki, Osiyo banki hammasi bitta narxda turadi. Bizlar banklarning narxini ham biz o'zimiz belgilamaymiz. Uni o'sha Osiyo banklari belgilab beradi hammasini, masalan, belgilanganda bank ishiga buni tushunadi, tushunadimi, bilmadim, bank ishiga tushunadi. O'shaning uchun resistance, support degan narsani tushundinglarmi? Men bir narsa resistance deyiladi ingliz tilida, bu qarshilik. Shunaqa deb o'rgatishgan, o'zi qarshilik emas, bitta narx turadi, o'sha narxda qaysidir bank emas, Yevropa banki pulni oladi, mana shu narxni sotib oladi. Bu joyga kelganda hech fondlar qo'shilib tushadi. Sizlarga hali hech fondlar unaqa qiladi, hech fondlar buna qiladi dedi-yu, o'sha hech fondlardan bank uchun ishlaydi hammasi. Hammasi bank uchun, hammasi o'sha bank atrofiga o'tirib oladi. Masalan, televizorlar bizani hech televizorlar bizdan markaziy bank deb qarasak, atrof Shahrstanskiyga, ana Bodomzorga o'tirib olishadi. Databaza birinchi ularga borish kerak. Tushunarlimi? Shunaqa. Rezervsiz bo'ldi, mana bu joyda bank zaxirasi to'ldimi? O'sha unga ozchi kerak emasmi? Narx tepaga uchadi keyin. Narx tepaga uchadi, lekin qayta tushadi. Chunki bu uchgandan keyin nima qilish kerak? Zaxirani yig'ib olgandan keyin sotish kerakmi? Sotish kerak bo'lganda pastga tushadi, mana shu joydan keyin sotishni boshlaydi. Udar bilan sotish boshlangan narx keyin sotish boshlanguncha endi tepaga uchadi narx. O'shandan banklar foyda qiladi. Bu o'zi aslida trading sohasidan treyderlardan ko'ra banklar ko'proq foyda qiladi. Yana nima savol bor? Savol. Yo'qmi? Kelzon sardagi har kuni ishlaydi, xo'p? U banklarniki emas u. U mana bunaqa narsa. Bu shunaqa o'yinki, sessiya nima sababdan sessiya almashganda bo'ladi bu narsa. Sessiya almashganda hamma banklar yopilib o'yindan chiqadimi? Masalan, sizda Tokyo sessiyasi deylik-a. Tokyo sessiyasidan London sessiyasiga o'zgarayotganda bo'ladigan holat. Tokyo sessiyasida nima sababdan GPF parasi bo'ladi? GPF bu Yaponiyaniki. Yaponiya banklari o'zlarining rekvizitlarini o'zi chiqaradimi? Narx oshirib kelishadimi? Ular narx ko'tarishdi misol uchun. Ular narx ko'tarib qo'yishdi. Chiqib ketgandan keyin hamma ko'targan narxlarni o'zi bittada chiqarib olishadi. O'sha nima deydi, zaifkalarni internetdan deydimi, nima deydi, o'sha bozordan chiqarib olishadi. O'shani hisobiga narx pastga ozgina qulaydi. Qullayotganda bu yerda Yevropa kirdimi? Yevropa qarasa, oldingi narxdan ko'ra tepaga yurgan. Ularga oldingi sotib olgan narxigacha tushish kerak. Keyin narx tushadi, o'sha zona kelgandan keyin Yevropa pulini, o'sha mamlaga o'xshab pulini chiqarib boshlaydi. O'shaning uchun sessiya almashayotganda bo'ladi. Yaponiyadagi o'shanda Yaponiyadagi banklar chiqib ketadi o'yindan, Yevropa banklari kiradi. Bittani hech fondlar, treyderlar ular pullar bir tiyin. Chunki bozor qancha pul tiqqan sari farqi yo'q. Masalan, biz Selcom'imiz, Baycom'imiz kiryapmiz, lekin mana bu yerda kecha bo'lgan o'sha Yevropa banki kelyapti-da, miting qildi-da, mitingda narxni mana shunga belgilaymiz deb qo'ysa, bo'ldi, o'sha narxga uchib boradi. Sizlar Bay olasizlarmi, Sel olasizlarmi, chizasizlarmi, farqi yo'q. Narxni shunga belgilab qo'ydi, o'sha narxga uchib boradi. To'g'rimi? Non-farm ishlaganlar bormi? Non-farmni kim ishlaydi? Non-farm. Bir oyda bir marta, birinchi jumada hech kim ishlamaydimi? Shunaqa bolalar bor, ko'rganman. Bir oyda bir marta non-farmga kiradi, 10 mingini yiran qichib ketishadi. Keyin kirmaydi bir oy bozorga. Ha? Apasni emas. Non-farmdan soqqani qilsa bo'ladi. Men sizga o'rgataman non-farm soqqa qilish. Hozir. O'tgan safar non-farmda signal ham berganman, kim ko'rgan? Mam tepaga chiqsa, keyin pastga tushib ketadi deganman.
Çünkü yok, ben şimdi korumayayım. Çünkü UPAT'te profilimizde iki tane adam var orada. Bu, kim koruyor? Koruyor musunuz? Fayda kılışken. Hop, dosya kereyemez mi? Yani çünkü aynen switch'in analiz, balabatlar basıyor etiyle, yazı olama. Kim bir adam ettiremiz. Aha. Vay, hazır. Şunca gap kim yapar mı? Şunca. Real değil mi? Real bazarda mı? Ertene başlayalımız. Bu grupta oturun. Ertene başlayalımız. Grupta bolla biladı. Mamna kabul oldu, buna kabul oldu. Keçeyim efirden görsettim. Bu realni grupta deyip mesela, mana bu siz kelgansiz, MyForex fondisi. MyForex fondisi o'tamizda oldin kechi 1 soat o'tirdi, 1 soat nima qildik? Faqat sizni narx qildingmi? Yor botamiz past ketadi desa nima bo'ldi? Etgan bo'ldi. Masalan, bozor mana bunaqa yurgan bo'lsa, mana bitta buy, mana tek profit deydi. Mana unaqa deyman. Mana bitta buy, battan sell. Mana bitta buy, mana sell deyman. Etgan bo'ladi. Chunki mana sizni analizda bor. Mana MyForex fondimiz kelishdi, sellni ham oldik, buy ham oldik. 6 tane zil kapken bu 6 tane 50, 40, 30, bittes 112 dolar fayda bol dedi. Bittes 20 dolar minus bol. Uşanda ya, Mehmet'ten sell digende, az yani atkat bir odu. Bolla, belki kitar diş yok, sıraz yapış yeri yaptırıp, daş tiz karıştı gendi, uşan fayda koyaldı. Şu. Yok. Koyamam, ülke tutken bu sen. Ülke tutken bu sen, fayda da bugen bu sen. Stop loss'ı fayda koyamam. Tek proof pasra koyamam, razım ama çüşürdü diyemem. Ülke bağırsam urgen bulsa rahmet, urmagen bulsa optaşımdan kutu oturur ama. Şuna da. Zilke açgenden ki siz onunla cevap gelsin. O pulu karab oturuş geri. İlk kegen, psala alıge ailede muamayla bulsa, alıge pullan kadarın patiyle bulsa, psala geçinin nerv patiyle bulsa, zilke açmayla. Hiç kaçan. Mesela bitti stop loss urdu, 10 bin dolu çözü, 5 bin çöp kaldı. To'xtadi yoshatdi. Ertasi kuni bir aylanib keling, boshqa qiling, o'rtog'izni gaplashing, ertasi kuni boshqadan ishlanglar. Bu endi qimmislar bunaqa narsani yo'q, aytib qo'yaman. Shuna qilinglar. Psixologichni minus bo'lib turgan paytlarda, potteriya bo'lgan paytda kirmanglar bozorga. Bozorga o'sha odamlar kerak. Xo'p, bo'lmasam, xo'p, proyektor yoqishdan oldim. Mana hozir 1 soat, 1.5 soat oshibdi boshlaganimizga 15-20 min perikur. Suv, mantiqaniga konfetlar bor, olib ozgina o'zingizlar kiyib olinglar. Tashqariga aylanib, haliga chiqadigan joyga chiqib kelinglar, keyin yana davom ettiramiz. Assalomu alaykum, bizni kuzatib borayotgan obunachilarimiz. Mana bugun seminarimizga start berdik va seminarimizni birinchi yarmi o'z nihoyasiga yetdi. Hozir qaysi ma'noda bizda coffee break, ya'ni 10-15 ming tanaffus uyushtirdik. Shu tanaffusdan unumli foydalangan holda mana aka, ismingiz kim bo'ladi? Nodirbek ismim. Nodirbek aka, tanishgandan xursandman. Nodirbek akamizdan seminar bo'yicha fikrlarini bilish uchun taklif qildik. Nodirbek aka, bugungi seminarimiz qanday o'tayapti? Shu haqida. Seminar men kutgan darajada, kutganimdan ham a'lo darajada bo'yapti. Sababi, hozir kungacha men shu sohada, bu sohaga kirganimga bir oycha bo'lgan bo'lsa, hali bir shahar bo'yicha, Toshkent bo'yicha bir 10 ga yaqin o'quv kursidan aylanib chiqdim. Endi otini aytmayman, 10 ga yaqin, 10 dan oshiq o'quv kursidan aylanib chiqdim. De bir adashib bu yoqqa ham kirib qoldim, mana shu Aro Trade anaqasiga Instagramiga, Telegramiga kirib qoldim. Yaxshi. Anaqalarni axloq egalarining gap so'zlarini eshitdim, signallarni eshitdim, boshqa qilib jizzetgan narsa bo'ldi hamda. Chunki ani zo'r-zo'rlar ham bor ekan. Endi otini aytmayman, ko'plari bor ekan, lekin jizzetgan joyiga keldim, ko'rdim mana o'ylagan darajadan a'lo darajada. Uje to'lov ham qildim. To'lov ham qildim. Birinchi kursga uje ertadan xudo xolasi bilan o'qish boshlandi. Zo'r xudo xolasi. Ko'rgan bo'lsanglar 80 45 dollardan 8000 dollargacha qilgan odam bor edi. Videosi ko'rsatdim. 45 dollardan roppa-rosa 1 oy 29 kun mobaynida 8000 dollar, 8000dan oshiq 8600lar bo'lgan endi. 8000 dollarga chiqqan bola o'sha shogirdimiz bor, shogirdimiz endi biz bilan birga ishlaydigan shogirdimiz ham bo'ladi. O'shalarni taklif qilsa, ular o'zlarini tajribalari bilan sizlar bilan o'rtoqlashmoqchi. Maylimi? Orif aka, keling. Mana bu yo kishi o'sha boshida 50 dollar shu sarf sot ko'rdilar, ozgina o'rganish uchun slip bo'ldi. Keyin 75 dollar solindimi? Evet. 70 dollar solib, keyin azizlik keyin oxiri to'xtaydi dedi. Boshidan noldan boshlab joydan joygacha qilamiz deb 45 dollar tashaldi. O'sha 45 dollar 29 kunda 8000 dollar oshdi va qolgan nima bo'lganini endi o'zlar gapirib beradi. Assalomu alaykum hammaga. Xo'p, bularga o'zi aslida ham shogird, ham ustozman, qaysidir sohada o'zi logistikadan ish boshlagansiz, bilar bilan.
bularga ustozlik qilganman. Hozir menga endi bular trading sohasida ustozlik qilyaptilar. Xo'p, boshlanish qanaqa bo'lgan? Investorlik bo'yicha taklif bildirib kelganman. Keyin o'zim ham sal qiziq, o'zim ham o'rganmoqchiman degan. 3 kun, 3 kun bo'yi oldiga borganman. Birinchi o'rgangan narsam trendlikni o'rganing. Trend qaysi tarafga uptrend, downtrend o'shalarni o'rgan bo'ldi. Keyin Xness broker ochamiz dedi. Adashmasam bir 3 kunmi kuzatganman. O'shani o'zida demoda 10000 shot chiqqan, 10000 shot 12000 qilgan. Ha, bo'ldi. Foyda ekanmi? Zarar qilmaganman-da. 10000 minus tushmagan. 12000 bo'ldi. Bo'ldi 2000 foyda. Endi realga o'taman deganman. Realga ochganman Xness o'zida ishlaganman. Unisidan xabaringiz yo'q menimcha. Xness realda uni minus bo'lgan. Xo'p, 100 dollar tashlaganman. Uni bir birinchi ochgan zilkam VTI da bo'lgan. VTI da ko'p yetganmi sizga? Nimasi katta loti. Otsanglar lot katta, dollardan ham katta de uniki o'zi asli. 100 dollar 500 dollarga chiqib ketgan. A bo'ldi, foyda ekanman deb o'tirganman, u sirasi orqaga qaytib yuborganda minus ketib qolgan. O'zi o'shandan boshlangan birinchi minusim. Keyin to'xta deganman, o'rganishim kerak ekan. 0 dan boshlab o'rganaman. 0001 eng kichik lotdan boshlab o'rganaman deganmanda, keyin 500 ming so'm solganman. Alparida eng minimalnisi boy kimni so'radi? Minimal qanaqa ochsa bo'ladi? Men borganman, minimal ochmoqchiman. Qaysi turni tanlashim kerak deganman. 50 dollar. Uni spreadni boshqa nimadan ko'ra solishtirsangiz, spread katta. Lekin komissiya olmaydi. Bitta taraf o'sha endi o'zini bundoq hammasini solishtirsangiz qaysi spread kichkina lekin komissiya oladi. Bundoq o'zi solishtirsangiz bar bir xil ekan. Unisi ham bunisi ham prosta 1 ga plus 1 shunaqa narsada. Xullas 50 dollar 500 ming so'm Uzcard'dan solib ochganman. U narsani ochgandan keyin g'dita 100 dollar chiqqan. 100 dollar chiqqandan keyin lotim kattalashtirish boshlaganman. Lotim qancha kattalashtirgan sari keyin yana minusga tushib ketgan. Qiziqib ana pulga qisqib ketib qolganman-da 100 minus ketdi. Yana 45 dollar solganman 500 ming so'm. Xullas 3-chisida, 3-chi tashaganimda 500 ming tashaganimda o'sha u narsa 750 dollar bo'ldi. Keyin bular bilan maslahatlashdik-da endi buni spreadini kichiroqiga, prosiga o'tkazamiz. Yaxshiroq daromad qilamiz degandan keyin nimani account o'zgartirganmizda 750 ni shundoq borib prosi o'tkazganimizdan keyin 750 ni g'dita tashaganimizdan keyin oradan bir hafta o'tdi. Rosa bir hafta o'tgandan keyin birinchi kunda o'zida 700 da 1200 qildim. Birinchi kunda o'zida. Ikkinchi kuni o'zi limit qo'yganman. Kuni o'sha birinchi 45 dollar boshlaganda limitim kuniga 50 dollar oshib ketsa 100 dollarni target qo'yganman. Bo'ldi, yopaman deganman. Shunaqa qilib ko'tarib 750 ga chiqqanman. 750 dan keyin kuniga o'sha hali ham targetim 100 dollar bo'lgan. Keyin qarasamki, u narsa 1000 bo'lib chiqib ketgandi. Undan keyin 1200 bo'lgan, 3000 bo'lgan. Suraz ketma-ket, ketma-ket oshib boravergandi daromad. Keyin oxirgi o'sha juma kunida tak 5000 bo'ldi. Tep xullas tillada bo'lgan, tilla tepa yurgan, yengil chiqqandi. Bilsanglar, yengil chiqqanda ham tepaga chiqadi-da, o'sha chiqqan joydan yana qaytib tushish kerak. Chiqqanda 5000 dollar yopganman, zirkalarimni bayga ochganman. Keyin selga ochganman. Selga tepadan lotlarimni kattalashtirganman-da, bir lot bilan ochganman 5000 shotni. 3ta ochdim tepada, tushib ketdi. Hali ana u bayga chiqqanini yarmiga kelyapti. To'liq tushgan. Yarmi kelgandan keyin yana dars tushadi deb turib, yarmi kelgandan keyin lotimni 4ga o'tkazdim. 4 lot o'tkazganimdan keyin mana bu stop lossimni mana ochgan joyimga qo'ydim. Qaytib ketsa ham mana shu yerdan yopib yuboradi, plusga yopadi dedim-da. Va ikkita ochganim keyin ochib suspend qilmadim. Ochishim bilan tezlikni chiqib ketdi, ko'rgan bo'lsanglar o'sha kuni juma kuni. Tezlikni chiqib ketdi-da, o'shani hammasini yopib yubordi. Bapta 8600 bo'ldi o'sha aytgan 5000 ga selga tushib ketdi. 8600 bo'ldi, 10000 bo'lsa yopaman deb turdim. Yetib olmadi, 8600 ga yetgandan keyin orqaga qaytib ketdi anaqa. Tilla ko'rgan bo'lsanglar. To'liq oxirgacha tushmadi u. Tepada ozgina soya qoldirdi, tepada qizil bo'lib qolib ketdi. Tak, butni yopilgandan keyin
adashmasam yani o'zim pulim o'sha 750 ming qoldi. O'sha yerda 8 ming yopildi, 750 qoldi. Minus ketmadi. Undan keyin ertasi kuni tak dushanba kuni kirgan bo'lsam, o'sha 750 ni yana ishlab, o'sha oxirgi 2 kunda EURUSD bilan yana tillaga kirib turib, o'sha o'ynadi, ya'ni ko'rgan bo'lsa, o'sha o'ynagan paytda yana 1450 mi shunaqa 1460 shunaqa hozir shu. Xo'p, men o'zimni tajribamdan kelib chiqib, sizlarga beradigan maslahatim nima? Noldan boshlamoqchi bo'lganlar, trading qilmoqchi bo'lganlar maslahatim. Demod ishlanglar. Xo'p, bu yerda qilingan xato nimada? Bu yerda endi qilingan xato shundanki, masalan, tepadan ochilgan zerka, pastga ishtirokni ochilgan, tushgan, qoidaga kirilgan, qilingan xato yarmi gruppada so'raysizlar. Uji pastga qaytiba tushganda hozir kirish kerakmi deysizlar, to'g'rimi? Men aytaman, deyman, uji kech deyman. Yo, hali ham siz kirmaganmisiz deyman. Chunki yarmiga tushgan kirish kech. Kirish kech. Boshi kirish kerak edi. Uji yarmi tushgandan keyin stop lossni foyda qo'yib qo'yasizlar. Mabodo qaytib ketib qolsa ham foyda qilasizlar. Hech qachon bitta switcha bo'lsa, ikkinchisi pastga tushayotgan bo'lsa, yarmidan sira kirmaydi. Qachon o'sha switch yopilsa keyin kirasizlar. Hozir ham bitta sir degani, ketib ketgan ana shu joyga o'shini foydalansizlar, foyda qilasizlar. Chey, xato shunda bo'lgan. Ayniqsa tillada, masalan, EURUSD'lar ko'rgan bo'lsangiz, chiqqan joyini yana tushadi. Tillada hech unaqa bo'lmaydi, kamdan-kam bo'ladi. Kecha ham men oxirgi jumada ham men gruppada yozdim, tilla orqaga tushmasligi mumkin dedim. Yarmiga ketgandan keyin tepaga yurdi-da, lekin uje kechki Amerika sessiya 12 dan keyin pastga tushib, yashil bo'lib chiqdi lekin. Oxirgacha anu bag ochilgan joyiga tushdi bu safar. O'sha kunda juma kuni kunni boshiga turdim. Kim gruppada bo'lsa, o'sha zapsga chiqganman. Bugun kun mobaynida ishlaylaru, lekin kechasi 11 dan keyin bozor bir tomonga yuradi, deb turdim. Kelmaysizlar bo'lsa. Nima bo'ldi? Kunni 11 gacha pastga tushgan bozor 11 dan keyin ikkita shaham tepaga yurdi hammasi. EURUSD, JPY, HOUSE. Sabab nima? Sabab Amerika bozori yopiladi, 2 kun o'tadi, dushan boshlanadi. Shuning uchun hamma ochgan zirkasi yopiladi. Hamma ko'rdilar bo'lib, hammasi ochgan sabab ichida day tradinglar yopadi. Haftalik ochgan. Haftalik ochgan yopadi. O'shani hisobi shunaqa bo'ladi. Bu S&P 500 da juda qo'l keladigan anaqa strategiya 25 da. Rahmat. Bo'lmasam bu yog'ini endi seminardan keyin o'zlarini to'xtatib, savol bersalar bo'ladi. Bu aytmoqchilar, o'sha kam summadan katta summa qilish imkoni bor. İmkanı var. Fakat o'sha bitta qilingan xato 4 lotdan yarmizi zilka ochib qo'yilgan. O'zi strategiya bor, scalping strategiyasi. Kichkina summa bilan 10 barobar, 20 barobar chiqadigan strategiya bor. U haqida ham bitta video chiqaramiz. O'zi ko'rayotgan bo'lsa, videolar bor. Ko'rib tushmasizlarmi? Hali 200 dan 1200, 189 dan 409, shunaqa narsa, u real narsa hammasi. Ular haqida bitta strategiya video qilib chiqaramiz. Xo'p, mana bu juma kuni istoriya qaraymiz. Tak, endi mana bitta e'tibor bersanglar, hozir bullish engulfing bilan bearish engulfing degan narsani tushuntirdim. Bir, mana bitta ko'rdinglarmi? Hozir men ko'rdim. Bu nima edi? Bu bolg'a, mana shu bolg'ani hozirlik Fibonacci o'lchab, realni o'lchab ko'rsatib beraman, qanaqa bo'ladi. Fibonacci'ni. Fibonacci tushundinglar-a? Bolg'ani hisoblashchi. Xo'p, hozir sizlarga hisoblab beraman Fibonacci'da bolg'ani. Bu bolg'a, teskari bolg'a. A? A, bol soyası var, doğru. Al bunu. Ket, bizde endi mesela men bolga da soplaysam mesela misol uchun ha, shu holat bo'ldi de, bu yog'i sayi qorong'u, yarmi. Ya'ni men bu joyda mana shu switchni men chap tomonda ko'rsam, bolga o'xshab turibdi. O'sha narsadan bu yog'i sayi hali ochilmagan. U bolga o'xshab turibdi, to'g'rimi? Primerni. Agar hozir Fibonacci olsanglar 30 anaqadan katta bo'ladi. Primerni 30% dan katta bo'ladi. Ko'rdinglarmi? Hop, bu teskari ochib qo'ydim, to'xtab turgan. Bo't. 0.5 da turibdi. Fibonacci. Mana men Fibonacci 0 dan yarimgacha, yarim chizuvdangacha bo'lgan. Agar mana shu narsa, mana shu 0.23 36 yoki mana 0.82 deb tepada yopilganda edi, bu bolg'a bo'lib naqd tepaga ketgan bo'lar. Ayniqsa 23 6 dan tepada bo'lsa, u eng kuchli bolg'a bo'ladi. Xo'p, endi bizda o'sha anu strategiya kechayotganim.
mayda mayda bo'lib turib bitta uzun bo'ladi yoki bitta uzun bo'lib mayda mayda bo'ladi, dedimmi? Misol uchun mana bu joyga qaranglar. Mana bu joyga. Kichkina, kichkina, kattalashgan, kattalashgan uzun bo'lgan-a? Uji bunaqa narsa bo'lgandan keyin narx o'sha 3-4 ta sevicha turadi. Mana shu yopish kerak. Kecha efirda kim ko'rdi shu narsani? Ko'rganlar bormi? Yo, mayda mayda bo'lib turib bitta uzun bo'ladi yoki bitta uzun bo'lib turib mayda mayda bo'ladi. O'sha joyda chiqib ketishlar kerak. Agar mana bunaqa ikkita kichkina bo'ldimi, mana ham teng bo'lgan-a? Bitta yopildimi, yorib o'tganmi, siz mana ikkita sevicha ishlasangiz bo'ladi. O'sha ikkita uzun bo'lgandan keyin stop loss mana qo'yib qo'yasiz. Doim esidan chiqmasin. Stop lossni bezibutga qo'yayotganda oxiri yopilgan sevichani o'ziga qo'yib qo'yasiz. Tushunarlimi? Mana bu yarmitam tushadimi bitgacha? Mana bu qo'yib qo'ymanglar. Chunki bu o'ynaydi bitta. Doim mana bu sevicha yopilgan joyga qo'yib qo'yasizlar. Agar mana bu sevichdan tepaga yuradigan bo'lsa, uje stop lossga uradi. Mana mana bu yerda sizlarga aytgan berushenga alfin degan narsa bo'lgan, yashil, qizil, uzunroq bo'lgan, narx keyin pastga qarab yurgan. Bitta 2 marta bo'lgan, 2 ta bo'lganda pastga qarab yurgan. Sizlar mana bunga hosil bo'lsa, uje sizlar kirsanglar bitta ishlab olar dedilar. Yoki bitta hosil bo'lsa, mana bitta kirsanglar uje ikkita sevicha ishlab olar dedilar. Ma'no shunda. Mana bu yerda ham hosil bo'lgan, narx pastga qarab yurgan. Soyasi qanchalik uzun bo'lsa, shunchalik risk bo'ladi. Soyasi tepa qanchalik uzun bo'lsa, u shunchalik riskli bo'ladi. Agar soyasi tik-tik yoki soyasi kichkina bo'ladigan bo'lsa, u aniq bo'ladi. Yer yuzida analiz hozir mana yana qayerdan qilamiz analiz yana. Sivishni analizda. Mana bu yerda bo'lgan, mana bu yerda tushgandi, pastdan qaytib ketgan urvindan. Bu yerda o'xshamagan. Bu yerda o'xshamagan. Yer yuzida analiz qilish qiyindi. Mana bu yerda 1 2 3 4 ta uzun bo'ldi-da, maydalashib narx to'xtagan. Endi QM pattern haqida gaplashadigan bo'lsak, hop. Mana bu joyda supply zona bor, supply zona bor. Supply zona bilsanglar kerak. Narx bir joydan ikkinchi joyga tushadi-ku. Pastga tushganda mana bu tushib, to'lqin bo'lib tushib, to'lqin bo'lib, mana buni uchi buni tegidan qaytadi bo'rga tushganmi? Shunaqa deb bo'rga tushgan, lekin hech qachon bunaqa kirmanglar. Agar mabodo sizda mana bunaqa bo'lib, bu joydan qaytgan bo'lsa, siz bilingki, bu price actionga qarab ketyapti, ya'ni divergence holatiga qarab ketyapti. O'rgan narsam 1 2 ta bo'lgandagi 3 ta bo'lgandagi narx tepaga bitta yuradi, bitta yelkadan tepaga chiqadi deganman. To'g'rimi? O'sha narsa o'xshash kerak edi, bu yerda o'xshamagan. Ozgina yurgani past qarab ketib qolgan. Hozir sizlarga boshqa parda ko'rsatib bersam maylimi? Bu yevro yuzi to'g'risi igroklar ko'p bo'lgani uchun chizish qiyin bu yerda. Bu yerda igroklar ko'p bo'lgani uchun vabsh qiyin. Ha, men ko'rsatib beraman yana bu narsani. Tak, bu yerda bizning strategiya bo'yicha hech narsa o'xshamagan. Endi yo'q deb aytdi hech narsa. Yevro yuzda yo'q. GBP 100 ga kirsa maylimi? Ha, o'sha yerda ko'rsatib beraman sizlarga. GBP 100 mana misol uchun. Misol uchun mana menga olamiz. Mana strategiyalar chiqib qoldi hozir. Misol uchun bizani strategiyamiz bor edi, QM pattern degan narsa bor. O'rgatganim bo'yicha narx pastga tushganda supply zona hosil qiladi. Masalan, mana biz H1 ko'ryapmiz-ku. Tushganda mana ikkitani ko'rasizlarmi ko'kka? Bu yerda M30 M15 ko'rsa mana to'lqin bo'ladi. To'lqin bo'lsa sizlar kutishlar kerak mana bu holat. Fibonacci bo'yicha ishlaymiz. Pastga tushgandan keyin mana bu uchlari bir-biridan past, to'g'rimi? Past past bo'ladi, bu ham past bo'ladi. Qachondir mana bu bundan ko'ra past bo'ladi, qachondir mana bu yerdagi past bo'lmaydi endi. Tepada bo'lib qoladi. Ko'rdinglarmi? Tepada bo'lib qoladi. Yoki mana bu tepa uchlari past past bo'ladi, qachondir tepada bo'lib qoladi. Ya'ni narx ochiladi. O'sha joyda ishlab turib, hozir sizlarga Fibonacci'da 1618 nuqtadan qaytish ko'rsatib beraman. Tak, Fibonacci olasizlar. Eng past uchta olasizlar. Buni esladimi? Yorib o'tgan switch qani? Qaysi biri mana masalan? Aytasizlar, mana shu deysizlar. Bunda yuraman, qaysi biri? Mana bu. Bumi? Mana bu. Qaysi? Xo'p, mana o'zim sizga beraman. Bo'ldi mana. Nima sababdan bu joydan chizdim? Hozir aytaman. Eng pastki nuqta mana bu. Bu support zona. Support zona 0 dan olasizlar,
birini yorib o'tgan svichaga. Endi qaranglar. Mana bu narsa chiqadi-yu, bu yelka bo'ladi-yu. Mana shu yelka yurgandan keyin mana bu yerda o'ynab qolgan joyi bor-da. Mana shu joyda yorib o'tgan svichcha bo'ladi albatta. Yo bu yo mana bu nomochim sal temay qoldi. Mana buni olishim kerak edi o'zi. Mana shuni olsanglar, narx 1.618 mana shu zona aniq chiziq emas bu. Mana shu zona bundan sal tepiroqda yoki pastroqda mana shuna qaytadi mana shu zona. Shu zona past qarab tushib ketgan. Sizlar ishlagan joy qaysi? Mana past-past bo'ldimi? Bitta narx tepada qoldimi, uch tepada? Bu ham uch tepada qoldimi? Mana shu joyga uje tegadi, yorib o'tganda mana birdan 0.618 deb ishlasanglar bo'ladi. Bu bir. Lekin garantiya yo'q, chunki bu sirasi bormaydi-da bu. O'ynab borishi mumkin, pastga tushib borishi mumkin, lekin mana shu boradi aniq. Ikkinchi holat eng o'sha optimal holati, mana shu zona kelgandan keyin sizlarga seasonal analiz bo'ladi, narx pastga yuradi. Bu yerdagi seasonal analiz mana buni uchdan bu yorib o'ta olmagan. Maksimumni ko'rdinglarmi? Buni bu maksimumni yengilamagan, o'shuncha pastga qarab ketgan. Xo'p. Bu yerda mana masalan, mana bu switch ham bu maksimum yengilamagan uchun pastga qarab yurgan. Mana bu yerda pastga mana bu turibdi, bu minimumni yengilamagan uchun tepaga qarab yurgan. Oddiy seasonal analiz. Hozir boshqa joydan ko'ramiz buni. Bu ko'p bu strategiya hozir. Misol uchun mana mana bu joyda turibdi, narx pastga tushgan, tepa past, tepa past bo'lganda, mana uch tepada qo'yib, yorib o'tgan switchni ko'rdinglarmi? Mana bu yorib o'tgan. Yorib o'tgan switchni olib, eng past supply zonaga bitta belgilaysizlar. Ha, bu yerda qani yorib o'tgan. Bu yerda o'xshamagan, bu yerda yetib kelmagan ekan. Yetib kelmagan. Tak. Mana mana bunda zo'r o'xshagan ekan mana. Narx pastga 1 2 3 4 ta supply zona bo'lgan, ko'rdinglarmi? Mana to'lqin bo'lib tushadi. Mana bu uchlari tepada, tepada, tepada bo'yotdi, mana bu tepa, bu tepa bundan teparoq qoldi, pastroqda bo'ldi, ko'rdinglarmi? Hozir mana chizib beraman. Tak. Eliot deb bo'lsangiz ham bo'ladi. Masalan, mana bu uchi, mana bu uchni ko'rdinglar. Keyingi uch pastroqda. Keyingi uch pastroqda. Bu uch ham mana bundan pastroqda, lekin mana bu uch pastda bo'lgandan keyin bitta uchimiz tepaga qarab qoldi. I mana bu yerdagi bitta tek chiziqlar ham past-past bo'lgandan keyin mana bitta tepada bo'lib qoldi. Bu degani narx mana bu uch tepada bo'lib qoldi. Bu pastda bo'lib qoldi, mana bunda bo'lib qoldi. Lekin oldingilar narx qatti edi, bu past edi. Mana shunaqa hosil bo'lgandan keyin sizlar yorib o'tgan svichdan anaqa olish kerak, Fibonacci olish kerak. Mana Urvin ko'rdinglar-a? Urvin yorib o'tgan svich mana bu. Mana shu yerdan olsanglar. Hozir mana pastroqqa to'rtdan bunday qiling. Oldim. Mana qaysi ketgan nuqtasi? Ko'rdinglarmi? Bu GP 120 mana ko'proq shunda ishlayman, chunki bunda aldov yo'qda, Euro 100 da igroklar rosa ko'p bo'lgani uchun yetta chiziqni xohlagancha yurgan. Igrok ko'p debdi. O'shaning uchun. GP GPY, GP 100 da, GP paralarda bu strategiya zo'r o'xshaydi. Xo'p, bizga signal bo'lgan. Birinchisi mana bu tip supply zona, ikkinchi supply zona, uchinchi supply zona de, o'sha minimumdan kelgan mana bu tepada bo'lib qolgan. Bu uchi ham tepada bo'lib qolgan. Bilinglar, mana uch tepada bo'lgandan keyin pastga tushdimi? Bu yelkadan qaytib ketadi, mana chapda yelka bo'ladi, o'sha yelkadan qaytib ketadi. Bu qaytib ketgandan keyin yorib o'tgan joyda ishlaysizlar. Mana biz svichamiz mana zona bo'ladigan bo'lsa, yorib o'tib yopilgan bu. Yorib o'tib yopilgan. Mana shu yopilganini uchidan, soyasidan emas. Aniq bir narxdan, bu narx bo'ladi, narxda yopilgan. Mana shu narxdan supply zonagacha 1dan 0 gacha olsanglar, 1.618 dan narx pastga qulaydi. Agar mabodo 1.618 dan qulamasa tepaga kelsa 2.618 dan qulaydi. Endi 1.618 dan qulash uchun sizga nima kerak? Switchni analizi signal kerak, to'g'rimi? Ko'ringlar, mana qizil maksimumdan o'tganmi? O'tmagan. Bo'ldi, siz selek qilasiz, mana shu to'g'ri ikkinchi switchdan. Ketdi pastga. Signal beradi switchni analizda. Shu. Nimada? Vaqtida? Time frame farqi yo'q. Hozir 8 to'lib bering birorta. Yo, emon mesh to'lib beraymi? Qaysi soat? Soat nechilik to'shni to'lib beraman? D1 da qiyindi, mayli, to'lib beraman D1 da. D1. Xo'p. D1 da endi bo'yotgan ekan. Hali bo'lmadan bitta supply zona, ikkinchi supply zona, uchinchisi kelyapti mana. Agarda hozir mana uchlar pastda-yu. Bitta uch mana bu tepada yopilib qolsa, mana bu tepa uchdan ko'ra teparoq yopilib qolsa pastga tushadi narx,
tushkandan keyin mana bu yelkadan tepaga udar bo'ladi. Udar bo'lgandan keyin mana bu 618 zonadan pastga tushadi. Bu endi hozir hosil bo'yotgan joyi. Tak, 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 tak. D1'da paka hozir yo'q ekan. Mana mana bu joyi olsak bo'ladi. Mana mana bu joyi. Mana uchlar past bo'lgan, bitta uch tepada. Tek chiziqlar past bo'lgan, bitta tek chiziq teng bo'lib qolgan. Bizga kerak bo'lgan joy mana biz yorib o'tgan, mana ko'rasizlarmi, mana yorib o'tganmi? Mana shu kerak bizga. Bo'ldi mana. 1.618 nuqtadan naqd pastga qulagan. Endi D1'da ishlash yomon tomoni mana mana necha sanasi? Shu joyda 18 mayda zil ochib qo'ysangiz, siz foydaga 17 iyunda kirasiz. Farq shunda. Unga jam flat bo'lgan. Lvov time frame farqi yo'q. H4 M15 ko'proq H1 bilan H4 zo'r o'xshaydi. Endi D1'da endi hozir ko'rdim. Mana qidirsangiz chiqaveradi bu narsa. Lekin mana hozir mana hozir mana sahran bo'lib qotdi, mana zapsimiz. Mana shu etib qo'yib, mana bitta o'zim chizib beraman sizlarga. Mana mana bitta ham bo'lgan, pas bo'lganda, mana uch tepaga qarab ketgan, to'g'rimi? Mana urmin desa, da, yorib o'tgan, mana bu yorib o'tib yopilgan. Bitta olasizlar. Narx 1.618 da mana yetmasdan, az yetmasdan bizga signal bog'a bo'lganda, mana maksimum yengila olmagan. Pastga tushgan, uje nechidir kun pastga tushgan mana, u ketdi pastga. Shunaqa. Endi mana bitta hosil bo'yotgan narsamiz, bular uchlari, bamlar pastda bo'yotdi, bular ham pastda bo'yotdi. Narx primerni misol uchun, narx mana bu joyga chiqib qolsa, bu uch yengiladi u. Tepada bo'lib pastga tushsa, mana bu yelkadan narx tepaga yuradi. Va mana shu primerni mana joylarda, mana bu joylarda 1.618 nuqta turadi. Endi bu aniq ayta olmayman, chunki yorib o'tgan sechi qattiq yopilsa, o'shanga bog'liq narx. Qattiq yopilsa, balkim betta yopilar, balkim sразу yopilar. Mana shundan uchdan hisoblasanglar, primerni mana shundan qaytib ketish kerak. Okay? Qaysi nimada ishlab bering yana? GPD ishlading mayli. Qaysi? GPG Prime Liboy. Qaysinda? Nasdaq. Oo, mayli, Nasdaqda ishlab beraman hozir. Hop. Nasdaq. Yuzikat oil, Nasdaq betta yo'q ekan. Nasdaqda hozir bo'yapti shu narsa. Mana, hozir bo'yapti. Misol uchun mana bu joy-a. Ko'rdinglar, pastga qarab kelgan, teglari pastga qarab kelgan. Narx manbani yengilagan tepada. Yengilagan mana shuni yorib o'tgan joydan hisoblaymiz. Primer mana shu yerda hisoblaymiz. Eng past support zonagacha support zonagacha qo'ysanglar, bu ham yetib kelmayapti. Ozgina yetib kelmagan. Ozgina yetib kelmasdan 1.618 dan qayta tushib ketgan. Bu D1 da ekan. Qaysi arqada ishlab beray? H1 1 soatlik. Mana misol uchun mana mana shu joyga keldik-a. Uchlar pastda, men pastlar tekshirib pastda men tepa bo'lib qoldi, ko'rdinglarmi? Tepa bo'lib qoldi. Mana shu joyda men bu urvinni yorib o'tgan svichasini men bu, mana men bu urvin, men yelka, men ikkinchi yelka hosil qilgan tepaga yurgan. Mana shu yorib o'tgan svichasi men bu. Buni bunda olamiz, pastga yuramiz. Premierdan ham o'ynab turib, keyin ketgan ekanda. Bunda o'xshamayapti tashbirda bu yerda. Chunki bu aksiyada bitta fundamental analiz edi faqat. Bitta o'xshamaydi. Yerochi emas, boshqalar eshitinglar. Bitta o'xshamasining sababi bitta aksiyada, lekin hozir javob beraman. Mana mana shu joyda olsanglar, hozir mana birdan yuzgacha, mana 1.618 bo'ladi. Premierni o'zi. Bu aksiya prosta aksiya bo'lgani uchun, aksiya fundamental analizlarga asoslangan bo'ladi. Fundamental asoslarga asoslangani uchun bu yerda unaqa aniq bir urmin, aniq bir narx topish qiyin. Tushunalingmi? Lekin mana shu joyda turibdi mana 1.618 turibdi mana shu yerda. Qaysi paran ko'rib bering? Instagramda. Qaysi? YRGP'da ko'rib beraman. Так, 0 dan 1 gacha nimaga mana buni oldim? Mana bitta urvinimiz bor, yorib o'tib yopilgani bu. Bundan olganim yo'q, chunki bu yorib o'tib yopilmagan bu. O'sha topilgan, yorib o'tib yopilgani mana bu. Yopilgan joyda izdan emas, yopilgan joydan oldim, 0 dan 1 gacha mana 1.618 ga qaytib tushib ketyapti. Nu lekin Nasdaqda ishlash maqsad bermayman. Euro GPY.
Hop, tushuntiraman ham. Misol uchun EuroGP mana. H1 bu yerda urun deb yopilgan, bu yerda yo'q, bu yerda yo'q. Mana misol uchun mana bu. Past chizgilar pastda bo'lgan, trend pastga bo'lgan, bitta uchman tepada bo'lib qoldi va ikkinchi yilgan yasab mantiqa o'tgan. Supply zone mana men bu urun yo'q, yo'q, bu yerda bo'lmapti. Bu yerda supply zone hozir qilmagan. Tak, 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 tak. Euro GPV'de misol uchun mana bu joyda sal o'xshagan. Sababi narx pastga qarab yurganda mana bitta uchi bo'lgani pastga tushgan, bitta uch tepada bo'lib qolgan. I mana bitta urun hosil qilganda mana bitta yelka bor. 1 2 ta supply zone, mana bitta yelka hisoblaydigan bo'lsa, yorib o'tgan bizdan yorib o'tgan switchimiz mana bu bo'ladi, mana bu. Yorib o'tgan switchni oldim. Endi savol tug'ilishi mumkin. Nima sababdan yorib o'tgan switch hozir sal uchroqdan bo'lib qoldi? Sal pastroq olishimiz kerak edi. Mana bu yorib o'tgan ham zonani. Yorib o'tib yopilgan, trend tepaga o'zgargan, 1.18 dan qaytyapti. Lekin sizlar mana bu uje yorib o'tgan switchni ko'rganlardan keyin kim nima qila, ko'pchilik nima qiladi? Mana shu urbin chizganlar uje bayga oladi, to'g'rimi? Mana shu joyda. Mana bu joyga chiqsa aniq, lekin pastga tushib chiqadimi yo flat bo'lib chiqadimi yo primoy chiqadimi u noaniq. Chiqishi aniq. Bu yerda pastga tushib, keyin chiqqan. Lekin mana bu joydan tushib ketishim aniq. 1.18 nuqta. Qaysi paran ko'rib bering, yani, qaysi vaqt bilan? 100. Qaysini? 100. 100 di? Qaysi? 100 GP. Bizda D1'da analiz yo'q de, chunki 100 GP faqat tepaga yurdi-yu. Bu yerda analiz yo'q de. Hozirgi holat 100 GP'da yo'q de, chunki faqat tepaga yuryapti-yu bu. 8-da bo'lishi mumkin. Hop, misol uchun mana bu joyda bor ekan, bu yerda 8-imiz, 8-1 o'tsam ham ko'rinadi. Maylimi 8-1 o'tsam turibdi, faqat H1'de turibdi bu. Mana H1'de turibdi. Mana pastga qarab kelgan, teglari ham pastda bo'lgan. Mana teglari ikkitasi betta tepada bo'lib qolgan. Tepaga chiqqan, mana yorib o'tgan switch mana bu. Mana bitta yelka hosil qilib ketgan. O'sha yorib o'tgan mana switchni oladigan bo'lsak, eng past ko'rmingi 1.18 ko'rdinglar? O'sha azgina mana ham charchadim. Gapir, xo'p. Mana shu savolim bor. Bering. Qarang. O'shani maksimum deb emas, maksimum pastga tushgan joyi bor, oxirgi tushgan joyi bor. Manmi? Ha, o'sha. O'shandan oldingi bitta yelkani mana shu kecha yorib chiqdi, o'shandan ishni olsam bo'lmaydi, o'sha turgan joy hozir birda bo'lgan joy. 1.18 bo'lmaydimi? Qaysi joy? Manmi? Yo'q, 0.618 turibdi-yu hozir. 0.618. Mana, puli so'raydi. Mana. Mana bu yorib o'tganmi? Yo'q, yo'q. Yelka hosil qilish kerak. Mana qarang, mana yelka endi yelka deb tushuntiraman, mana yelka deb qarang, bitta yelka, bitta yelka, yelka mana bu tepada bo'lgan-ku. Tepada bo'lgani chiqadi, yelka hosil qiladi, o'sha yelka hosil qilib yorib o'tadi. Mana yelkani ko'ryapsizmi? Mana bu yelkani? Mana shu hosil qilib yorib o'tadi, o'shaning uchun bundan olingan. Agar masalan, mana bu yo'q bo'lganda edi, mana bu yo'q bo'lgan. Bu teparoqda bo'lganda edi, mana shu mana olinadi mana bu. Chunki bu yelka bo'lardi. Yo'q, bu olinmaydi, bu emas. Mana bu ham olinmaydi. Chunki imini mana shu urvinni yorib o'tib yopilgan olinadi. Urun yorib o'tib yopilgan olinadi, mana shu olinadi. Shu olinadi. U yelka deymiz, u yelka emas o'zi, u supply zona bo'ladi u. Ingliz tilida supply zona endi sizlarga tushuntirish qiyin-da. Qaysi yana, qaysi parada ko'rib bering? A? Keyingi mavzugami? Scalping o'tamiz. Bu bilan qolib ketdim. Boshqa strategiyaga o'tamiz.
Scalping strategiyasi. Scalping strategiyasi bu M1, M5'lerde işleyen strategiya var. Hop, bize kereye bo'ladigan indikator var. Yani. Bunu ham biladi? Uj berganman mana buni. Asim oscillator degan indikator bor. Buni yo'qasizlar. H1 dan 5 minut o'tasizlar. Bu endi GPI ishlamaydi hozir chunki GPI faqat tepib yuribdi. Yer yuzida misol uchun sizlar yer yuzi qiziqib qolasizlarmi? Yer yuzi ko'rib beraman, yer yuzi mana. Xo'p. Strategiya qanaqa? Strategiya shunaqaki manbi asim oscillatorda shunaqa holat bo'ladi, mana holat bo'ladi. To'lqin ko'rdinglarmi? To'lqin bittasi teparoqda, bittasi pastroqda, ili buni teskarisi. Ili buni teskarisi bo'lsa, guruhlar zapslashadi, mislida bo'lsa, bunda chizib, ikkita to'lqin bo'ldi, uchinchisi bo'lib tushib ketishi mumkin yoki ikkinchisi qaytishi mumkin degandim, KGP ikkinchisi qaytib tushib ketdi. Bu yerda ham ikkita to'lqin bo'lgan, tepaga intilyapti. Manba uchlar pastda man. Bu bundan ko'ra pastroqda. Bu bundan ko'ra pastroqda. Narx pastga qarab yuradi, to'g'rimi? Lekin bu tepaga intilyaptimi? Teskari bo'lyapti bunda. Bosh joyda divergensiya bo'ladi. Mana shu yerda ham yorib o'tgan bo'lsa bo'ldi, narx tepaga ketdi. Sizlar mana shu joydan sizlar kirishlar kerak bayga, uni narx tepaga qarab ketadi. I kirayotganda mana switchni analizlarga albatta yordam beradi switchni analiz. Masalan, ikkita bo'ldi-da, yorib o'tdim ham tepaga, sizlar mana shuna kirishlar kerak. Bo'ldi. Mana shundan tepaga qarab ketadi. I keyin buni yana boshqa strategiyasi bor. Yashil bo'lsa bay, qizil bo'lsa sel ochadigan zilgasi bor. Nimasi bor? Strategiyasi bor. Misol uchun yashil bo'ldi, sizlar yashil bo'lguncha o'sha bay ushlab turaverasizlar, qizil bo'lishi bilan yopasizlar. Agar yashil bo'lsa, yana bay ochasizlar, bay ushlab turaverasizlar, qizil bo'lsa yopasizlar. Qachonki mana bu o'rta chiziq turibdi, mana bu chiziq. 0 chiziq mana. Mana shu 0 chizig'idan tepada bo'lsa bayga o'sha yashil ochilgan bo'lsa ushlab turasizlar. Keyin qizil ochiladi-yu. Qizil ochilsa past harakat qilasizlar. Doim 0 nuqtadan tepa bo'lsa, qizil ochilganda pastga harakat qilasizlar. Lekin pastga tushgandan keyin yashillashi tepaga harakat qilasizlar. Shunaqa bo'ladi. Bu scalpingning bitta strategiya. Lekin zilka ochishdan oldin albatta switchni analiziga qarab qo'yinglar. Switchni analiz sizlarga tepaga yoki pastga signal beradi. Masalan, shu joyi o'zida men yashil bo'lgan, yashil bo'lgan, lekin sizlarda hali signal yo'q. O'shaning uchun menda qizil bo'yotdi, menda bitta signal bor mana. Birushingar film bor. Agar siz mana bu yerda masalan sel ochib qo'ygan bo'lsangiz, bu yo tepada qizil bo'yotdi deb ochib qo'ygan bo'lsangiz, pastga tushib tepaga tushsa shoshmang. Shoshmang, yashil bo'lsa ham shoshmang. Qachon sizga switchni analiz mana bunday narsa bo'ladi yoki bolg'a bo'ladi yoki bulishing alfing bo'ladi, keyin yopasiz. Switchni analiz bo'lmagan ushlab turavering, chunki bu prosta atkat qilib pastga tushyapti. Tushundinglarmi? Mana bu ham yana qizillashib ketgan. Nima bo'ladi? Nimaning hisobiga? Menimcha bitta milliarder 1 million pul tiqib turib, sel qilib turib, keyin yechib oldi. Atkatlar bu supply zonalar bo'ladi. Supply zonalar. Misol uchun, qaraq tushuntirsam ekan. Hop, doskada yo'q tushuntirish. Yo'q. Chapdagi zonaga qaramanglar. Chapda zona yo'q. M5, M15 da hech qanaqa supply zonasi, urving resin degan narsa yo'q. M5, M15 da yo'q. Bu scalping bitta yo'q, H1 da H4 da bo'ladi. Chunki qaysi odam, qaysi bank M5, M15 da ishlaydi? Oldi berdi qiladi. O'zi bitta zaifkasi o'zi 1 soat yetib borsa. To'g'rimi? M5, M15 da kimdaki masalan chap yelka siz o'rganib qolgansiz, hozir H1 da ishlab. H1 da bo'lsa mayli. Chunki H1 da mana bitta 4 soat, 5 soat vaqt ketgan. Lekin M5, M15 da yarim soat bo'ladi-yu. Yarim soatda bank ham pul chiqarib ham yechib olmaydi-yu. To'g'rimi? O'shaning uchun mana hozir sababini tushuntiraman. Mana qilmoqchisizlar, to'g'rimi? Hozir mana chizing. Mana atkat bo'ladi, to'g'rimi? Mana shu joy nimaga bo'ladi deb so'ramoqchilar. So'ramoqchisizlar, to'g'rimi? Mana bular. Bular supply zonalar bo'ladi. Misol uchun, Capital Bank 1 dollarda 10800 olmoqchi bo'lsa, masalan, mana bu yerda. Bu yerda Asaka Bank 10700 olishga tayyor. Endi tushundinglarmi? Lekin narximiz примерно 1.026 masalan 1.026 bilan 1.028 asli farqi yo'q deb qarasa. Ya'ni bizda 1 dollar 10800 bilan 1 dollar 10700 pasti teng narsa. Kunlik o'zgarib turadigan narsa. O'shaning uchun mana bu supply zona bo'lgani bilan общий разницадаги qadr bir xil. Просто bu yerda bitta bank bor 10800 tayyor, bu yerda yana bitta bank bor 10700 tayyor ular.
ular supply zona hosil qilib ketadi. Supply zona degandan keyin yetta haliga yana o'sha zona qaytib keladi-yu, qo'yganda keyin otkat beradi. Chunki bet sotib olgan bank qaytib kelgandan keyin sotib yuboradi. O'sha hisobiga bosh tushuntirdimmi? O'sha hisobiga bo'ladi bu narsa. Keyin haliga mana bu chizuv chizganda buni tepasiga kelsa, pastga tushib keyin qaytib ketadi deyshadi-yu. O'sha narsa doim o'xshamaydi. Yetmasan ketishi mumkin. Dash yorib o'tib pastdan keyin ketishi mumkin. Lekin primerni o'sha zona kelishi mumkin. O'sha keladi. Primerni o'sha zona keladi. Xo'p, resistance support degan narsa bor. Uni ochib tushuntiraman desam, bu o'shanga narsa bog'liq. Mana hozir bundoq qilamiz. Mana chizib ko'rdinglarmi? Bu narx. Narxga kelgan betta bitta resistance hosil bo'lgan, qarshilik. Qaysidir bankka pul kerak. Tushdi pastga narx ozgina, chiqdi bankka zaxirasi to'lgan. Tepiga yorib o'tdi. Ya'ni mana bu urvinni deysizlar, urvinni yorib o'tdi. Endi pastga albatta retest bo'ladi. Sabab bu joyda sotib olingan narsa bu joyda sotib yuboriladi. O'sha narx o'ziga ortiqchasi. Keyin narx tepiga qarab yuradi. Mana bu narsa endi support bo'ladi. Support bu qo'llab-quvvatlash deydimi? O'zbekchasiga mana shu joyda qo'llab-quvvatlash bo'ladi, narx tepiga yuradi, lekin unga yetib kelsa bu qarshilik bo'ladi, narx nabor pastga udar bo'ladi. Bu support and resistance deyilar, buni alohida strategiyasi bor. Bu strategiya baribir oxiri switchning analiziga borib taqaladi. Mana shu yerda sizga signal bo'ladi bayga, keyin kirasiz. Chunki bu narsa qaytib kelib turib, yorib o'tib ketishi ham mumkin. Yorib o'tib sizga mana head and shoulders bo'lib ketishi ham mumkin. To'g'rimi? Shunaqa. Qachonki switchningda o'zingiz analiz bo'ladi, signal beradi, keyin bayga yoki sizga kirasizlar. O'zidan o'zi kira olmaysizlar. Bo'ldi, hozir tepaga ketadi yoki mana qo'lga kira olmaydi. U sizlarga albatta signal beradi. Endi bitta narsa yetishib esdan chiqqan chizig'da vaqt qaysi joydan yorib o'tishi vaqtga bog'liq. M15 bilan H1 da ishlaydiganlar buni biladi. M15 da siz ishlaydi, masalan M15 da 3 ta switch tepaga yurdi. Siz hali H1 xayolingizda yo'q. M15 da bay olgansiz, 3 ta switch tepaga yurdi, 4-chi switch ham uzun bo'ldi-da, nimagadir 5-chi switchdan pastga quladi. Agar siz o'sha joyda vaqtni to'g'ri taqsimlaganingizda, o'sha 5-chi switch ochilish joyi masalan 13:00 bo'ladi. Ha, 4 ta oldin ochgan switch esa 12:00 bo'ladi. Demoqchi bo'lganim, M15 da scalping qiladiganlar buni biladi. Masalan, vaqt ochildi, narx tepib yuribdi, scalping qilasizlar, 13 masalan 13:00 yaqinlashib keldi soat. 12:55 da savdo qilish to'xtatishadi. Primerni. 12:55, 12:50 larda savdo qilish men ham to'xtataman. Chunki yangi switch ochiladi. Yangi vaqtda H1 da yangi switch ochiladi. O'shaning uchun. E'tibor bergan bo'lsangizlar, любой H1 oxiri is qoldirgan, to'g'rimi? Is qoldirmagan shag'am yo'q. Nimaga? Chunki vaqt oxiriga borib hamma sekinlashadi, o'sha chiqqan tushadi, hamma sekinlashadi. Scalpingchilar shunaqa. Mana shunaqa ishlayman. 5 minut qoldim, 10 minut qoldim yopib turish kerak. Chunki keyingi H1 tepaga ketadimi, past ketadimi, u noaniq. Tushunarlimi? Xo'p, nima ko'rsatdim sizlarga? Indikator, asma oscillator yozib qo'yaman, u yozdim, u videoda chiqadi. Xo'p, keyingi indikatorimiz hamma qiziqayotgan indikator, buy sell indikatorimiz bor. Bu efirni saqlantib qolmaganman. Tak. Bundoq qilamiz. Yevro yuz ishi deganlar, H1 olasizlar. M1 o'tib oldik-a. H1 olasizlar. Yo, rasmga olsanglar olinglar, ilar montaj qilganda chiqib qoladi mana. Mana buni chiqaman. UTBot Alerts degan chiqadi, Quant Nomad firmasi. Ko'rdinglarmi? Bitta bossasizlar, mana narsa chiqadi. Buy sell signal etadigan narsa chiqdi, ko'rdinglarmi? Endi bu yerda signal juda ham ko'p. Buni kamaytirish yo'li bor. Buni nastroykaga kirasizlar. Kirganda mana buni 1, mana buni 1.85 hozir. 1.85 qilasizlar, nuqtani topib oling. Ha, ishlaman. Bundoq qilaylik. Turursin bu. Mana bu signal from Heikinashi degan narsa bor. Agar o'shani yoqib qo'ysanglar, sizlarga aniqroq ko'rsatadi. Bu nima degani Heikinashi? Mana ko'rsatdim. Kamaydi, ko'rdinglarmi? Kamaydi. Endi sizlar nima qiladigan ishlar, bitta qiladigan ishlar oddiy narsa, o'zingizlar robot bo'lasizlar. Endi sizlar robot ishlatmaysizlar, o'zingizlar robot bo'lasizlar.
sizlarga mabodo men bitan sel deb bergan bo'lsa, selga signal ochasizlar, lekin buy signal bo'lguncha kutasizlar. Selga signal ochdinglar, misol uchun men bitan narx tepaga yurib, men bitan yopildi, keyin buy signal berdimi? Sizlar 10 dollar minus qildinglar, misol uchun mana shu joy o'zida. 10 dollar minus qildinglar. Risk managementga albatta amal qilish kerak. 10 dollar minus bo'lgan bo'lsa, bitan buy ochasiz. Narx nima bo'lgan? Tepaga yurgan, lekin selga hali signal bo'lgani yo'q. Mən bittə sizə sinə verirəm. Mən bittə açqan bəsli mən premiyerə 2 dollar minus qıldılar. 12 dollar minus. Sel açasızlar. Narx pastka düşkən, mən bittə buy bergan, bittə 1-1 bolğan, bittə zarar yox. Lakin mənə şurdə buyə bergan bolğanda, o tepəyə çıxdı, doğrumu? Sel. Qança fayda qılasızlar? 50-60 dollar. 12 dollar ayırsalar, 30-40 dollar faydası sizə qalır. Risk menecmentə əməl qılıb bir xil lotla açsalar, sizə mən şurdə fayda qılasızlar. Düşündünüzmü? Flat halatı bolğanda sizdən az bittə getmir. Bitta faqat botga qarab o'tirasiz, chunki situational analizda ishlasiz bo'ladi. Situational analizda masalan, men bu yorib o'tgan, men bolg'a bo'lgan, men yorib o'tgan, o'shaning uchun men buy bergan. I mana men bitta ham sell bergan, o'zi men bu qizil bo'lgan, men ko'k bo'lgan, bitta faqat yaxshi ko'rsatyapti. Pastga tushgan, ko'k bo'lgan, men bu yorib o'tgan uchun, mana shu joyda berish engulfing bo'lgani uchun va keyingi sinchcha o'zi yopilgan uchun sell signal bergan. Botni o'zi bergan. Sizlarga nima sababda masalan buy deb tur hammasi yashil, sell deb tur hammasi qizil bo'yapti, botni o'zi buni o'qib oladi. Bozor o'zi o'qib oladi. Lekin itga aniq sell bo'ldi. Bitta muammo, men sell berdimmi? Men bitta buy berib qolishim mumkin-ku. Buyga zilga ochdinglar, buy o'chib qoldi. O'chib qolsa ochganingizlar yopib olishlar kerak. O'sha o'zida o'chib qolganingizlar yopib olishlar kerak. O'shanda sizlar 2-1 dollar minusda bo'lasizlar. Lekin bir marta mana bunaqa udarda bu etib turadi-da mana bunaqa. Udari bo'lganda bu H1da endi 1-2 soat yuribdi mana. Qancha pul bo'ladi mana bugacha? Ancha bo'ladi. Flat holatda bo'lganda sizlar 5-10 dollar zarar qilasizlar, lekin bitta mana udarda, mana udarlarda mana mana bugacha tushgan. Qanchada foyda qilasizlar? Xullas, mohiyatni tushundinglarmi? Bozorga 1-2 dollar, 1-2 dollar beraverasizlar, o'xshab qolganda 10-15 qilib olasizlar. Hozir bu Euro USD deydi, bu uncha yaxshi emas. Euro USDda o'sha igroklar ko'p bo'lgan shunaqa. Sizlarga GBP USD yo GBP bitta ochman ko'rasizlar, boshqacharoq. Bu indikator. Oz yozdim. Mana mana. Любой time frame ishlaydi, lekin maqsadim H1 yoki H4 ishlatinglar. Chunki kamida mana 2 ta svetcha, 3 ta svetcha ham 3 soat, 4 soat yuradimi? Uverin ishlaysizlar-da, ha deb ochib o'tirmaysizlar. D1da ham bor. D1ga o'tqsan, u vobshe dahshat. Xo'p, endi mana mana ishlatganlar bo'lsa, misol uchun qaysi parani ochaman? Turga, любой bit para aytinglar boshqa. GPU'z misol uchun. Mana GPU'z deb mana bitta ish mana turibdi xullas. Men sell bergan bo'lsa, mana bitta 10 dollar zarar qilsalar, buy bergan, bitta sell bergan, bitta zarar yo'q. Lekin mana sell bergandan keyin narx mana tushgan, bitta yopasizlar. Bitta bir premiyer 20 dollar foyda. Buy bergan, sell bergan 1-1, lekin mana sell bergan narx mana shuncha tushgan. Ko'rdinglarmi? Uje narx tushgandan keyin sizlar foydani bezubitga qo'yib qo'ysangiz, zarar qilmaysizlar. Uje masalan, mana o'zim strategiya, mana bunaqa strategiya bor-da. Uje selga zilga ochdim, ha? Narx udardan tushdi. Qachon ehtimoli bo'lsa, har yopilgan svetchaga qo'yib qo'yaman bezib o'tgani, har yopilganiga. Men yopilsalardan qo'yib qo'yaman, narx tushgan bo'lsa bu yerga. Qaytib ketib qolsa, mana shundan bitta svetchni ishlab olgan bo'laman. Tushundinglarmi? Shunaqa ishlasa sizlar foyda qilasizlar. Bu yerda buy bergan bo'lsa, mana bitta foyda qilasizlar. Sell bergan bo'lsa, bu yerda foyda qilasizlar. Buy bergan bo'lsa, bu yerda foyda qilasizlar. Xullas, bozorda agar signal o'xshamasa, bergan signal o'xshamay qolsa, zarar qilsalar 2-3 dollar yoki 10 dollar maksimal. Lekin foyda bo'lsa 50-60 katta-katta yurib beradi. H4da bu zo'r o'xshaydi. Buni bitta yo'q. Bundan foydalangan odam trader emasdi. Misol uchun mana sizlarga agar mabodo bu endi H1da-yu, mana shu yerda buy signal bersa olganinglarda mana kechim qancha pul bo'lardi? O'sha bergan 1-2 dollarlarni 100-200 dollar qilib ketasizlar. Mana mana bitta sel olgan bo'lganinglarda mana sel pastga tushgan, ko'rdinglarmi qatqidan tushgan. Bu nech pips bo'lar ekan endi bu? 1200 dan 1200 dan mana mana shugachami? 180 nechi bo'ladi? Ayirib olsa premierni 146 punkt bo'ladimi? Premierni 146 punkt bo'ladi. Yetadimi? Yetadi. 1 dollar bo'lsa qancha bo'ladi? Xullas bo'ladi-da, xullas. Tushundinglarmi? Mana sell bergan pastga tushgan, buy bergan tepaga chiqqan. Xullas shunaqa.
Mende ki bozor bana, mende joyları sel bergen, mende sel bergen, çüşken bana mende joy geçen. Bay bergen ki ya. Ucu yopasli. Aldamçı? Buna kamaz. Buna al dediğin joy mende ki joydu. Mesela siz mende bittin sel berdi. İyi, mende kanakası çöldü. Bay berdi, mende ki çıktı, sel berdi. Zilge açtıyız. Gen sel yok olup kaldı. O açken sel kaçan yok olup. Switch yapılsa, ahirgi switch'e analiz kıladı da, yarıp utamayan mısın, yok olup kaladı. Yok olup kalsız, mende sel aç koyan mısınız, sıra yapıştık geri. Siz açken zilgiz, hala katta zarar kırmayan buladı. Bosa 1-2 dolar. Az gün yürüyen buladı, halas. Mesela sel berdi, sel açtıyız değil mi? Bayızı yaptıyız, sel açtıyız mı? Sel uca uçup kalsız, sel yap, sıra bayağı aç koyun. Yani ders devam etmedi, ki sel buladı, yani bayız yapacağız, sel açacağız. Kut şuna kalmışız. Gruppaya taşıştım ben için, ben tanıyım ben. Gruppaya ben şunda bir ay şekilde bağırken. Rezultat taşıştı. Normalde rezultat bu attı işte. Çünkü 10, mesela 5-6 dolar zarar kaladı bu oladı. Orada 100-200 dolar fayda. Kalk şuna kal. Ha? Askılatırda mı? Yok, bitti askılatır şey atmış. Fakat ben şunu uzun keytadı. Hazır bunu... İçerisin, teyin. Bitti payda mı? Bilmem. Beri. Mahmet'te boğa hosul bo'lganu. Hop. Nimaga darshmasga ketmagan bo'lgan. Qaysi? Men bo'lganmi? Qizil qizil bo'lgan. Men bimi? Chizadiganidan ham bo'ldi. O'l taraf. Mahmet bittami? Yo'q. Mahmet mi? Ha, shunaqa deylar. Hop, bitta nima desam ekan. Agar bozorda любой стратегия, любой индикатор 100% o'xshaganda hozir bitta sirtga o'xshagan odam milliarder bo'lib ketardi. Bozorda noto'g'ri joylar ham bor. I plus, mana shu bolg'ani hozir siz boshqa brokerda ko'ring, bu bolg'a bo'lmagan bo'ladi. Tushundingizmi? Bu heykinashi emas bu. Bu oddiy yana qara heykinashiga asoslanib ochib qo'ygan. Xo'p, mana bunaqa narsada ikkita broker olasiz, bittasi mana ana kuni tashadim sizlarga. KGP'da 84 bo'ldi, pastga yuradi, u yerman dedim-a. Sizlar o'zingizlar tashlab olasizlar deb, menda bolg'a yo'q, qani sizda bolg'a? Nimaga sizda boshqacha, bizda boshqacha dedinglar, to'g'rimi? Xnesda bolg'a turibdi, Alperda bolg'a yo'q. Hamma brokerda har xil. Lekin mana TradingView'da bu общий. Общий. Kelgan. Bu nechida biz? H1-damizmi? H1-damiz. Masalan, men bolg'a bo'lgandan keyin, bolg'a bo'lgandan keyin keyingi oting qurg'ur. Switch'a men mana minimumini yoki men maksimum yengil olmasa, minimum yengil olmasa pastga yuradi deganman. Xolos narx o'zgaradi deganman, vaskuradimmi? Narx o'zgaradi deganman. Bu yerda buni pastdan yengilab qo'ygan, lekin tepada yopilgan. Keyingi switch pastga yurgan mana. Bolg'adan keyin. Bu undan keyingisi yorib o'tib ketgan. Tushundingizmi? Mana hozir tushuntiraman. Yo, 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 mana hozir bitta o'xshagan, bitta bolg'a o'xshagan. Mana tushuntiraman. Dost ko'rinmayaptimi sal bo'lsa ham? Ko'rinmayaptimi? Mana esinglarda bo'lsa, mana bitta bolg'a bo'lsa, bolg'a tepaga qaragan bo'lsa, mana bu yerda bunday yopilib qolishi mumkin deganman. Eslardami? Men maksimum yengilamasa keyin pastga yuradi deganman. Hop, bunda nima bo'lgan? Xuddi shunaqa bo'lganda, narx bitta uzun qizil bo'lgan, mana shu Twitch'da ishlab oldik, keyin tepaga yurgan. Ya'ni men bolg'a bo'ldi, bu maksimum yengila olmadi, pastda past xolos qiz ko'k bo'lib yopildi, keyingisicha pastga tushgan. Tushundingizmi? Sizlar mana bu switchda ishlab olasizlar, uje mana bitta sel ochgan bo'lsangizlar, mana shugacha ishlab olasizlar. Undan keyingisi uje mana maksimum yengilandi, tepaga ketgan. Mana mana shu narsani hozir yetdim, ko'rgan bo'lsa, to'g'rimi? Mana bu yopib qolishi mumkin tepaga qaragan bo'lsa deb. Lekin shu narsa mana teskari bo'lganda past ketardi. Bor, hozir o'shani ko'rsatdim. Hozir ko'rsataman. Hozir ko'rsataman. Tak, endi keyingi indikatorimiz bor. Bu indikatorni ko'rib oldinglarmi? Xuddi shuni opasi bor hozir ko'rsatdim. Mana bu yozib olinglar Chandler exit degani mana. Chandler exit degani bor. Bitta bossanglar mana qaysi chiqadi. Endi buni ozgina nastroyka qilgan joyi bor. Mana buni bir qilasizlar. Mana buni 185 qilasizlar. Style kiramiz, long stop qoladi. Bitta buy level qoladi, qolgani uchib chiqasizlar. Sell level qoladi, ikkalasi uchib chiqasizlar. Bo'ldi.
Xo'p, endi bitta narsa, mana men mana shu joyga qarab turinglar. Sizlarga sell by nima bergana bu yerda? Nima deydi? Signal bergana. Mana shu 1 2 3 4 5 6 7 ta signal bo'ldi. Endi bitta ko'chuv joyini aytaman. Bu bizlarda yaponsk switchda turibdi. Bu indikatorda boshqa switch boshqa anaqada ishlatsanglar, shag'am ishlatsanglar foyda keltiradi. Xo'p, yaponsk switchdan boshqa yana boshqa anaqalar liniyada ishlaydi. Kim shunaqa liniyada ishlaydi? Hamma yaponsk switch ishlaydi, to'g'rimi? Mana shu yaponsk switchani mana bitta Heiken Ashi degani bor. Bitta o'zgartirsanglar, hop, men o'zim mana bitta dediga qatta edik. Hop, joy qaytib qoldi mana. Xullas, kandelisga o'tasizlar, bu yerda mana rosa ko'p, ko'rdinglarmi? Ko'p. Agar Heiken Ashiga o'tsanglar, bu yerda uj mantlar yo'qoldi, kam. O'shaning uchun bu yerdan Heiken Ashi yo'qolsanglar, sizlarga ko'proq foyda olib keladi. Tak, o'sha gap yana. Mana bitta sizlar zarar qilasizlar. Bitta zarar bo'ladi, 10 dollar, 15 dollar zarar bo'ladi. Bu yerdan bir kechan foyda, bu yoqdan bu yoqqacha foyda, o tepagacha. Tushundinglarmi? Maqsad nimaligini? Men buni sizlarga aytishimdan maqsad buni reklama qilish, shunday ishlar demoqchi emasman. Indikatorlar bizani ishlashimizga ko'makchi bo'lgan narsa. Aslida o'zimizning indikatorimiz, aslida o'zimizning strategiyamiz tuzamiz, o'zimiz o'sha analiz qilib bozorga kirishimiz kerak. Bular prosta bizga yordamchi bozorda. Bular dangasa, dangasa deydimi? Dangasa odamlar ish. Dangasa odamlar nima qiladi? Albatta azatga kiradi. Mana shu joyda sell, masalan, buy degan bo'lsa o'xshamagan, sell degan bo'lsa o'xshamagan, buy degan bo'lsa o'xshamagan bo'lsa, men sell ochgan bo'lsa, endi kattaroq lot ochaman deydi. Yoki men buy ochgan bo'lsa, sell signal bersa, kutadi. Shunaqa bo'ladi. O'shaning uchun bular mashto o'zi yeb qo'yishadi. Katta katta lot bilan ochib, shotini slip qo'yishadi. Bu yoqda faqat scalpingchilarnikida. Kichkina 5-10 dollar, 5-10 dollar bilan ishlasanglar, 4 ta 5 tasi aldanib qolib turib, 50 dollar zarar qilgan bo'lsanglar, bitta o'xshaganida 100 dollar qilib ketasizlar. Tushunarlimi? Bitta support bu faqat switchga qaraydi bu indikator. Bu indikator supportga qaramaydi, faqat switchga qaraydi. Switch yopilishiga qaraydi. Hammasi shu analizga bog'langan bularni. Bu indikator MetaTrader to'g'ri ham bo'ladi. Yo'q. Bo'lmasam bo'ldi, oxirgi mavzu anaqani gaplashib chend kill zonani gaplashamiz. Kill zonasi ko'rsatib beraman strategiyasini. Kelgan savol javobga yopamiz. Ha? Non farm. O, men yozaman uni. Ha, strategiyasinimi? Oy, hozir ko'rsataman. Tak, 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 tak. Sizlarga mundoq qilay bo'lsam, hozir vaqtingiz video bor-da. Strategiyani ishlaydigan video YouTube'da. Ismini aytaman, kanalni aytaman, kirasa ko'rib olasiz, bo'ladimi? O'zi o'rgatgan o'zi nima qilish o'rgatyapti. Hammasi o'rgatib, har non farm videosi qo'yib boradi. Har non farmda kamida 500 dollar topadi-da, o'shasi videosi qo'yib boradi har oyda. U kanalda non farm boshqa narsa yo'q. Har oyda bitta video qo'yadi, bo'ldi. O'sha kanalga tashab qo'yaman, bo'ladimi? Gruppaga kanal tashab qo'yaman. Kirasizlar tushunib yetasan nimaligini, tushunib bitta ko'rasa vay deysizlar, oson narsa ekan deysizlar. Bu bitta strategiya. Hozir vaqtimiz yetmasganda. Tak, men anaqani ko'rsatdim, ana indikatorni kill zonani hamma qiziq bo'lgan kill zonani. Mana mana bu kill zonasi bizda faqat KGPY va GBBGPY da ishlaydi. M5 da ishlaydi. Qani KGPYimiz yo'q ekan. Yo, GP da ishlamaydi. Xo'p, strategiya qanaqa? Bizada KGPY parasida kuniga 2 ta joyda ishlaymiz. Birinchisi Tokyo sessiyasi ochilganida, ikkinchisi London sessiyasi ochilganida. Tokyo sessiyasi ochilgandan ko'ra ko'proq London sessiyasi ochilgan strategiya bizga qo'l keladi. Strategiya qanaqa? Strategiya mana mana bu kun ochilganda endi ko'rinmayapti. Avstraliya ochiladi, bilasizlar. Avstraliya ochilganda flat holatda bo'ladi doim liboy. Liboy indikator anaqaylar paralel flat holatda bo'ladi, lekin mana bu urviniyasiydi. Endi Tokyo esa ochilganda KGPY doim urvin yasagandan keyin urvinni yorib o'tsak o'sha tomonga yuradi. Misol uchun mana bu yerdan uchburch chizasizlar. Tepadan. Tasni uchburch chizasizlar. Mana shu uchburchini yorib o'tganmi? Imminda mana bu vaqt yorib anaqa smi almashib vaqt. O'sha vaqtni yorib o'tdi, mana pastga yurdi. Strategiya qanaqa? Stop loss mana shu qo'yasizlar, take profit 1:2. 1:2.
iloji bo'lsa 1ga 2 emas, 1ga 8, 1ga 1 u 8 qolinglar. Chunki 1ga 2 da hamma yopadi. Bu ham hozir mana buni hisoblanglar, yorib o'tgan, mana kecha hisoblanglar, 1ga 2 da hamma yopganini hisobiga tepaga qarab yurib ketib qolgan. Strategiya tushundinglarmi? Hozir istoriyani, polni istoriyani ko'rsam, istoriya har kuni bir xil. Ikkinchi strategiya. Bu Tokyo sessiyasi tugab turib, London sessiyasi ochildi. Tokyo sessiyasidan London sessiyasiga o'tayotganda mana shu chiziqda oldin chiqqan bo'lsa tushadi, tushgan bo'lsa chiqadi. Bir soat ichida masalan, bir soat emas, mana shu o'zi ko'rinadi. Chiqqani tushadi, tushgani chiqadi. Har doim shunaqa bo'lgan. I plus tushayotganda mana bunaqa atkat bersa yoki anaqa sizlar nima deysizlar? Retest bersa anaqa bo'ladi. Qo'rqib ketmanglar. U pastga albatta tushadi. Chunki doim retest qilib tushadi. Mana ko'rdinglarmi tushib ketgan pastga? Bu KGPI parasi M5 parasi. M5. Endi istoriyaga qaytamiz. Tak mana ko'rinmayapti hammaga. Mana mana bu yerda urin yasagan. Smena almashishdan oldin urin yasagan. Smena almashgandan keyin tipik udar bo'lganda mana buni yorib o'tgan. Nar tipik yurdi. Bu birinchisimiz. Bu Tokyo sessiyasi. Tokyo'da ochilish vaqti. Ikkinchisi bu London sessiyasi ochilish vaqti. London sessiyasi nima bo'lgan? Nar pastga tushgan. London sessiyasi kirib keldi, nar nima bo'ldi? Tepaga yurdi. Endi uni oldin ko'ramiz. Hozir bir 20 marta qaytib kelaman shu hozir. Mashta ko'rsatib qo'yaman, maylimi? Misol uchun London sessiya tepaga, Tokyo sessiyasida tepaga yurgan edi, London sessiyasi nima bo'ldi? Pastga tushdi. Bu yoqda uchburchak hosil qilgan, yorib o'tgan narx tepaga. Endi men buni chizib qo'yganim, hali kanalga signal berganman Instagram storylarda. O'shalar qolib ketgan, bular hammasi o'xshagani. Men buni keyin chizmaganman qolgandan keyin. Bular hammasi o'xshagan. Mana mana bu urug'i hosil qilgan, uchburchak bo'lgan, yorgan tepaga ketgan. E'tibor beringlar. Pastda ya'ni mana bu vaqti o'zida bo'lmaydi. Pastdan vaqti o'zida bo'lmaydi. 5-10 minut o'tib mana ozgina o'tib keyin yurgan. Xo'p. Ma pastga tushgan edi, London sessiyasi nima bo'lardi? Tepaga yurgan. Mana shu 3gacha ham chiqadi albatta. Mana bu tushgan joyigacha ham chiqadi baribir. Undan oldin nima bo'lgan? Endi bu yerda tak, mana bu bitta urug'im bunday yasagan, bu yerdan pastdan yasagan. Xolos bu joyda o'xshamagan. Bu yerda flat zona bo'lgan, o'xshamagan. Bizda signal yo'q. Xo'p, mana bu yerda tepaga ko'tarilgan, pastga tushgan. I dash pastga tushib qopti. Bu joyda mana urgun yasagan, narx pastga yorib o'tgan, pastga yurdi. Yana London sessiya mana narx bitta zo'r bo'lgan ekan, pastga yurdi, London sessiyasi kirib keldi, tepaga yurdi. Undan oldin bo'lsa, mana bu yerda ikkita zona yasagan, narx yorib o'tib pastga yurdi. Mana yana o'sha joy, tepaga yurgan, narx o'tdi, pastga yurdi shu bilan. Uchburchak endi men bularni o'zi o'chirib qo'yishim kerak edi-yu, sizlarga istoriyada bular, mana yorib o'tib retest qilib turib ketgan tepaga. Chiqqan, tushgan. Ha, bu yerda mana chizmaman mana. Kakras ko'rdinglarmi bo'lganini? Chizmagan ekan mana. Olasizlar? Bu yoqni olasizlar. Qaysi tomonga yorib o'tgan bo'lsa, o'sha tomonga ishlaysizlar. Yorib o'tdi, retest qildi, pastga yurdi. 1ga 2, mana buni 1 deb bosdim, mana 2. I hamma zilkasini yopgan, shu bilan bozor o'z yo'nalishida davom etgan. Chiqqan narsa tushgan. Bu yerda mana mana bu zona bor va tepada zona bor. Yorib o'tgan pastga. Bu istoriya. Tushundinglarmi? Yo'q, bu nastroyka qilmaysizlar. Kezonz yozsa bitta bossa shu chiqar, bo'ldi. Osonmi? Oson emas, qiyin. Nimaga qiyin bilasizlarmi? Chunki mana bu logic problem bo'lgan. Siz bilan chizasiz, logic problem bo'lsa, sizda hal switchni analiz yo'q, switch hali pastga demayapti. Bu pastda yopilib, bitta switch pastga yurgani yo'q. Tepaga qaytib ketib qoldi. Men minimum yengilaganmi? Yengilamagan. Sizlar nima qilasizlar? Men bu 1 2 3 birlashtirib chizasizlar. Bu chiziq sal teparoqda bo'ladi. Bu yorib o'tganda bo'l, yor pastga deysizlar. Lekin narx tepaga. Kutasizlar, bu tepa urmayin, past urin chizinglar. Mana bu yerda logic problem bo'lgan. Mana bu yerda yorib, bu yopildi mana bu. Ko'rdinglarmi? Mam ikkita minimumni yengiladi mana bu. Uji narx pastga ketdi. Oson emas. Xullas o'sha gap.
strategiyalar bir xil, ularga kirish chiqish nuqtasi sevishni analiz. Oddiygina sevicha sizlarga kir yo chiq dedi bo'ldi. Sevishni analizni zo'r o'rganib olinglar, pulni bosasizlar. Bekorga Stiv Nissenning sevishni analiz kitobi 47 tilda tarjima qilinmagan. 47 tilda tarjima qil degani dunyoda o'zi dunyoni boshqargan tillar o'zi 5-6 ta-yu. U 47 tilga tarjima qilingan. Bu degani butun dunyo ishlatadi degani. Stiv Nissenning Yaponcha sevicha degan kitobi bor, inglizcha, ruschasi bor. İkide yedişinde var. İlacı bozsa birinci yedişini işletiyle. Çünkü ikinci, üçüncü yedişinde kubunasını optaşıken. Birinci yedişini çıkan, birinci çıkan işletiyle. Ondan ki kitap yengileşken de, yengileşken de birlikte sekretle optaşıken. İki Hamas üst tarık, Hamas üst tarık. Çün değil ama? Kimde çün var mahcuayge? Hamas çün değil ma seminarni uje yakunlaymiz yarim soat ichida chunki ketadiganlar bor, bizani ham ishlarimiz bor. Ertaga darsga boshlash uchun anaq qilishimiz kerak. Bozorda ishxonaga borib to'g'rilashimiz kerak. Kimda savol bor? Faqat shuni savdo qilasiz deysizmi? Yo'q, faqat amaliyot. Kecha 6900 dollar topdim kecha mashin o'zida. 6900 dollar ishladi mashin o'zida. 3200 ni yopganim yo'q. 3200 ni yopganim yo'q. 3700 yopganman. 3200 turibdi hali ham chunki D1 da zo'r strategiya bor-da, o'sha turibdi. O'sha. Ha, bo'ladi bu. Bo'ladi. Yo'q, hozir bundan ishlatasizmi deganlarga guruhda borlar bor-da, to'g'rimi? Guruhimizda borlar har kim foyda qolsinlar mana shundan. Instagramda istoriya qo'yaman, to'g'rimi? Instagramda men o'tib ketgan narsani qo'ymayman. Instagramda qo'yibman, tepaga chiqqanda tepaga chiqqan chizibman. Pastga tushadi deb chizib qo'yganman. Nuqtasi nuqtasi chizib qo'yganman. Nima bo'ldi? Keyin yana qo'yib Instagram davomini, men davom shunaqa bo'ldi, o'xshagan. KGPY da. Hozir GBGPY kirsam, bu ham xuddi shunaqa. GBGPY ham, KGPY ham bir xil, faqatgina GBGPY da to'k o'chsa yo'q, uni ishlamaysizlar. U chunki yetta nimaga bunaqa bo'ladi? Savol. Kim biladi? Nimaga bunaqa bo'ladi? Savol beras, to'g'rimi? Hammada savol bor, nimaga bunaqa bo'ladi? Nima sababda faqat GPY parada ishlaydi? Chunki paralarning ichida eng slabisi bu GPY pari. Agar domeni USD GPY bo'lsa, domen emas, masalan Euro USD, Euro GPY bo'lsa, bunda ishlash qiyin. Chunki ikkala para ham kuchga ega. Bu yerda GPY para kuchga ega bo'lmagani uchun bir tomonga tortish katta, endi nima sababdan bunaqa bo'ladi? Birinchi sababi CAD GPY da CAD bu neftga bog'langanligi uchun, CAD domen bo'lgani uchun CAD qaysi tomonga kelsa o'shanda bo'ladi. Tokio sesi açılganda kat para yam slabi, GPY para yam slabi, lekin Tokio sesi de kat işledi mi? Yok. GPY ne mesaj yapıyorlar? Uşan için bazar açılışından bankalar sırada paski yok tipi yıkılır. Uşan da hasta yapıyorlar. Şimdi Tokio sesinden London sesi ötken de demek ki unaka kat GPY, uşan da kadem GPY yam bazarda mes, lekin bu strategi Tokio'da okşayan için bütün trade'le maçtan faydalanır. Hama trade'de şu üsulü faydalanır. Uşan için şunu kalsın yasiydi. İkincisi, GBP GPY ne demek o'xshashi? GBP GPY Tokyo sesida GBP o'zi kuchli para, lekin GPY slabi. O'shanda Tokyo ishlamaydi. Lekin o'sha kuchi bor bo'lgan GBP para 12:00 London ochilsin. Banklar shuna qaro GBP GPY olsang, og'zi ochilib qoladi. Voy deysizlar. U juda zo'r yuradi. GBP GPY da Killzone ishlasanglar, vabshe zo'r narsa. Chunki London ochildimi? London sesida Great Britain pound, funt sterling bu domen. Nima desa o'sha bo'ladi. O'shaning uchun 12 dan keyin GBGPY parada zo'r o'xshaydi, Tokyo'da o'xshamaydi. KGPY ikkita da o'xshaydi. E plus Amerika sesi ochilganda hech qachon ishlamaydi. Platforma TradingView degan platforma, tepasi yozib bitta yo'q ekan. Xullas TradingView degan platforma, men yozgan reklamasi chiqib turibdi. Mana trading panel. Xullas, endi bilmasam masalan qora bo'ladi. Play Market kirasizlar. Tepasi turibdi. Tepa turibdimi? Faqat bitta savdo qila olmaysiz. Chunki bitta broker yo'q. O'shaning uchun bu hali toza narsa-da bu. Faqat analiz qilaman bunda. Chunki bu toza narsa-da, bitta broker yo'q, aldamaydi. Sivchalar aldamaydi. Masalan, broker kecha soat 1 da bozor yopib qo'yadi, to'g'rimi? Hamma yopib qo'yadimi? Bu yuradi. Buni ochiladi, kiringlar, soat 1 da ham, 2 da ham yurgan bo'ladi bu. Masalan, yengillik chiqadi. Yengillik chiqadi, boshqa bo'lsa broker to'xtatib qo'yadi bozorni. Masalan, yaqinda ana Putin anaqa imzolaganda Donbas chiqarib olishga imzoladi-yu, ikkita respublika qoldi-yu, Ukraina ajratib oldi. O'sha live ketayotgan paytda abetdan keyin soat 5mida, nechidir, 8mida kech payt. Alpari ham, X desam, hammasi yopdi bozorni. Sevichlar qimirlamadi, chunki katta o'zgarish bo'ldi-da bu yerda.
katta pul aylanyapti. Ukrainadagi pullar u yoqqa o'tadi, bu yoqqa o'tadi, bo'yapti o'sha narsa. Putin e'lon qilishni etmagandi, lekin e'lon qilib qo'ydi. TradingView da ishladi. TradingView istoriya kirsanglar mana shunaqa bo'lib ketgan. U ishladi, u haqiqiy narsani aytadi bu platforma. Plus bunga pul to'lasanglar ko'proq narsani aytadi. Deb pul to'lamanglar, tekin ishlatinglar. Pul to'lasanglar prosta indikatorlarni ko'p, masalan, biz indikator bitta ochdik hozir, killzones. Bunga qo'shib turib, masalan, UTBot alert yoqasiz, balki moving average yoqasizda 4-tinchisini ocha olmaysizlar. Chunki bu tekin. 4-tinchisini ham qo'shib ochish bitta oynani aytaman, bitta oynada hammasi bo'lsa bo'ladi. Bitta oynani o'zida 4-ta indikator ishlata olmaysizlar. Uning uchun pul to'lash kerak. 3-ta ishlatasizlar. Lekin bizga bitta yetar. O'shaning uchun tekin yaxshi. Yo'q, bu bilan bir xil ishlaydigan broker yo'q. Yo'q. Yo, o'xshaydi. Masalan, sizni mana switch mana yopildi. Linegani olib kelib turib, mana narx narxlarigacha aytsangiz, masalan, pipslarigacha hisoblasangiz, brokerda yopilgani bosh 2 1 pips yetmay yo aniq qo'ygan bo'ladi. Chunki kimda take profit bor edi. Stanovka kompyuterdami? Yo'q, saytga kirasizlar. Saytida 3 ta nuqta turadi. Bossanglar desktop turadi. Uni o'rnatgandan keyin bitta narsa kerak qoladi. Gmailingizlar bo'lsa bo'ldi. Gmaildan kirib, mana bizning akkauntda turibdi Gmail. A, turibdi, kirsam AroTrade bu. Gmailni kiritsanglar bo'ldi. Boshqa narsa kerak emas unga. Faqat Gmail yoki email farqi yo'q. Nima savol yana? Kimda savol bor? Nima deysiz? Strategiya. Aytaman. Bol tez et. Nimani? O'anda. Eslardan chiqmasin. Любой param tanlaganda men O'andan tanlayman chunki O'anda eng ommabop va haqiqiy yetadi. Butun treyderlar shundan foydalanadi O'anda. Misol uchun men KatGPI deb qidirdim-a? KatGPI deb qidirsanglar, bu yerda firmalar bor. FX.com deyiladi bu. Mashhur firma. Bu bor, O'anda bor, Forex.com bor. Xullas hammasi har xil. Hammasiga kirsanglar, chartni pashti bir xil. Bir xil, pashti bir xil, 1x pips farq qiladi. Lekin mana bu O'anda 24 soat yoniq turadi, bu yaxshiligi. O'shaning uchun ko'pchilik O'anda ishlaydi. O'zi sizlar men aytayman, bitta sirni aytayman. Ko'pchilik ingliz tilini bilmagani uchun bilim kam. Ingliz tilini biladiganlar YouTube'dan qidiringlar, ma'lumot tiqilib yotibdi. Katta-katta treyderlar maqtanadi endi, lekin o'rgatgan strategiyalari bor, ularning kanallari bor, guruhlari bor, kirib pul, lekin hech qachon pul sarflamanglar. Pul so'ragan odam laqatron. Tikingga katta-katta treyderlar o'rgatgan, hech bo'lmasa boshqalari bor. Efirlar qiladi, YouTube'larda kirib qarab o'tirsa, ingliz tilini bilsa, tarjimasida og'iz uchida gapirib o'tib ketadi. Masalan, 2016 yili Warren Buffett gapirib ketgan. Warren Buffett ko'chada ko'rib qolganda anaqada qaysi kanal, bitta kanal ko'rib qolganda shunda so'ragan, 5 minut vaqt so'ramizga nima gap desa, bozor haqida fikringiz qanaqa desa, bunday qaraganda, men xullas endi aytmayman, Kluchov gaplarni gapirib o'tgan, ular bozor qulaydi degan. Ular oldindan biladi bozor qulashini. Oldindan o'zlar uyushtiradi ham. Bozor qulashini gap ichida aytib o'tib ketgan. O'shani 2016 yil nima bo'ldi? Mana oradan o'sha 2016 dan beri azgina ko'tarildi. O'sha pandemiya bo'ldi, bitta tushdi. Yana ko'tarildi, o'sha hozir urush omikron pastga tushdi. Endi qachon ko'tariladi? Qachon ko'tariladi? Urushdan keyin emas, hali tushadi yana. Hali ancha tushadi. Hamma narsa tayyor turibdi, hali ancha tushadi. Analiz bo'yicha S&P 500, Nasdaq 100, US 30 indekslar hali ancha qulaydi. Prost hozir atkat bo'yapti. Analiz bo'yicha hali urushdan battar narsa bo'lishi mumkin, men bilmadim, nima bo'ladi, lekin qulayapti. Qulash nuqtasi etilgan, chizilgan. Men uni chizib qo'y, mayli, uni kengaytiraman. Chizib qo'y, o'sha nuqtaga keladi. Chunki hozirgi birinchi qulash chizig'ini chizganman. O'zimning Instagram sahifamga kirsanglar, bitta unda screenshot qo'yganmanda, S&P 500 tushgan uzun bo'lib. Shotga tushdi, ma'lumki endi qaytqisi boru deganman. 2 kun tepaga chiqqan joyga ham tushdi-da, keyin efirda aytganman, bo'ldi, chiqqaniga chiqdi, endi tushamiz dal darsligimi qayta tushib ketdi yana. O'sha narsa o'xshagan. O'sha analizlar bor, istoriyadagi urvillar bor va o'sha keladi. Shuna. Analiz fundamental analiz u, istoriya. Istoriyada urushlarga kiring, 2004 2014-dagi Ukraina, 2004-dagi 2008-dagi krizga kirasiz, 63-chi yil kirasiz, Vietnamdagi urushga kirasiz, Vietnamni urushga talashgan bilasizlar? O'sha urushga kiringlar, sizlarga brokerlarning istoriyasi ko'ring, S&P 500 larni. 2004-dan buyon ko'rsatmaydi, istoriyani ko'rsatmaydi. TradingView ga kiringlar, hammasi bor. Istoriyani hammasi bor. O'zlar ko'rib, analiz qilib, qisqa bir xil, hammasi bir xil. Masalan, bir xillik
az yana vaqtdan keyin bir xillik, yana az yana vaqtdan keyin bir xillik. Bitta urush, ikkita urush, uchinchi urush. Qaq shunaqa. Siyosatga ham bog'liq, xullas. Siyosiy narsalar. Inflyatsiyani oldini olish uchun. Odamlar orasi pul ko'payib ketsa, hammasini qadr qolmaydi, qadr bo'lish uchun. O'shaning uchun. Masalan, men ham davlat boshlig'i bo'lganimda, aholi orasi pul ko'payib ketsa, nimadir qilib o'sha pullarni yig'ishtirib olardim yo yoqib yubordim. Keyin bu odamlar pulni qadri bo'lsa ko'proq ishlaydi. O'shaning uchun. Yuzi GP paralami? 100 dollar. 100. Voy, yana svet o'chiraman hozir. A? Gruppa? Hop, KGP turibdi. Kiramiz. Patrullarni bilasizmi, patrullarni? Kim ko'rdi hozir nima bo'ldi? Men chizib qo'yganman, tepaga ketadi deganman, keyin pastga tushadiganman, tushyapti. Xo'p, patrinni kim bilsa, sizlarga bir strategiya o'rgataman. Xo'p. Aytdim-ku, KGPY 3 kun oldin aytdim, pastga quliydi deb. Sabab nima? Mana mana bitta urug'im bor-a. Bu urug'ini yorib o'tish ham mumkin edi. Bitta strategiya bor, bitta strategiya bor. Yuqoriga narx yurgandan keyin mana bunaqa narsa hosil qilsa bu patrinda bu flag deysizlarmi sizlar? Mana flagga o'xshagan ham flag deydi. Agar flagni yuqoriga yorib o'tsa, ikkinchi yoki birinchi supply zona pastga qulaydi deyilgan. Bitta bizdan ikkinchi supply zona mana bitta bo'lganda kelgan pastga yurib yorib o'tdi buni. Birinchi supply zona mana bu bo'ladi. Mana shu 3 dan pastga qulaydi, mana bu tegigacha. Eslarda qolsin. Mana shu yerga KGP keladi, bu mana tushdi mana pastga. Tushgandan keyin bitta signal qatta bo'lgan. Bu uji mana bunaqa hosil bo'lgan i pastga yurdi. Mana bitta men bemalol sizlarga o'sha kuni aytdim, KGP qulaydi, kiringlar dedim. Kirdi. Endi mana bu uzun, to'g'rimi? Kichkina, kichkina uzun. Endi nima bo'ladi? Bir kun yo 2 kun flat holati bo'lishi mumkin. Keyin payshanba, chorshanbalarga pastga yana qulaydi. Lekin mana shu yoqqa aniq qaytib kelish aniq mana shu yerlarga. Endi qaytib kelarganini vertigan sila olmaylar. Chunki bir mana uje 1 2 3 bo'ldi. Yo uzun bo'ladi, mana uzun bo'lmaydi. Dushanba kuni flat holat bo'ladi, anti yashil bo'lib qoladi kichkina. Shu. I keyin mana yashil ko'rasizlarmi? Hamma zo'rami chizinglar mana bitga. Mana shu joyga kelgandan keyin bitta atkaz berkin tushadi. Nimagaligini aytmayman. Hop, mana shu ko'rib oldinglarmi? Endi istoriyani ko'rsataman sizlarga. Neft. Ko'rdinglarmi? Bir xilmi? Faqat bitta muammosi bu yetib bormagan. Yetib bormaganligining sababi men bundan keyin bu tepani minimum maksimum yengiladimi? Yengilamadi, past qarab yurib ketib qoldi. Kuch qolmadi u yetgacha. Sababi shunda. Signal, signal birinchi signal, fundamental analiz. Rossiya Xitoy bilan shartnoma tuzdi. Polni o'zini anaqasini, neftini Xitoyga sotishga. Birinchi signal o'sha. Ikkinchi signal maksimal yengila olmadi. Sichka analiz. Uchinchi signal bu o'zimizani mana bu. Yorib o'tgan, mana uchun qaytish kerak, bahona kerak biz tushishga, bahona. Qayt tushib ketib qolgan. Shu. Yana boshqa parlarda bor, hozir ko'rsatsam hozir ketaveradi. Bu istoriyada rosa ko'p bunaqa joy. Xud shunaqa istoriyada S&P 500 da ham rosa ko'p. Ha, bir minut uzr, gapingiz bo'ldi. Mana yaxshi ko'rdinglarmi? Atkat ko'rdinglarmi? O'shaning uchun mana mana 1 2 uzun tushdi-yu. Uzun tushgandan keyin 1 2 kun o'ynaganda yana tushgan. O'shancha aytaman. Bu nima degani mana yashil, bu nima degani? Bu yashil, bu yashil katta hedge fundlar qo'yib ketadi buni. Katta hedge fundlar sirri bu. Unaqa hali yetgan 7 sivicha mash bo'ladi.
uzun çıkana bitti ok ya ki bitti taşıp gitti bu hedge fondlarına anaka buna İngilizce dedi de tercüme kıyanda peçet değil mi? Karoç peçet koyup gitti de hedge fondlar o zaman peçet koyup gitti kaç anda kıyanda işte bu o zaman oyun kılışadı. Oşan için. Oşan için imenle bana şu joydan gitken. Mesela ben kayıt gitken bolsa savol sizga savol bersam nima qayt nima sababdan qaytib ketdingiz nima javob berardingiz uruy qani men uruy qani yo'q bu yerda flat bo'lib yotibdi yo xullas men bu narsani bilmagan odam mana men bu narsani bilmagan chiqqan tushgan bitta pechat qo'yib ketgan flag bo'lib turib tepaga tushdi tushishdagi atkat mana shu switchdan bo'ladi tushishdagi atkat mana shundan bo'ladi tepaga atkat bo'ldi lekin yana pastga qarab tushgan shu ha bitta strateg o'rgatmayman men sizlarga hozir Bunu bilmem smart money. Ha? Xullas, to'g'risi vaqtimiz qolmayapti, ancha o'tib ketdi, men zeriktirdim ham. O'shaning uchun savol javob qilamiz. Javob qolgan narsalar bitta sirdi qolib ketdi, uni video chiqaraman. U Berush Engelfingdagi urvindan foydalanish, ya'ni qisqacha tushuntiraman. Misol uchun mana bu joyni ko'rasizlarmi? Bu bo'lmagan. Izi bo'lish kerak emas. Mana bu joyni ko'rasizlarmi? Izi ham bor, endi ozgina past yaqin, bu o'ta uzun bo'lib ketgan. Xullas, mana shu narsa yasasa, albatta shu joyga qaytib keladi narx va o'shani qulaydi. Pastga tushgan, qaytib kelgan, mana shuni o'zidan qulagan. Hash turdi rosa ko'p bunaqa. Hash turdi umuman hash turdi bunaqa narsa rosa ko'p. Endi bu D1da ko'ryapmiz. Hash turga o'tinglar. Primerna strategiyani tushuntiryapman mana. Shunaqa narsa bo'lsa, qaytib kelsa, shu zonani o'zidan pastga qulaydi. Mana bu joydan xuddi shunaqa narsa bo'lsa, qaytib kelsa, xuddi shu zonani o'zidan qulaydi. Hozir tushuntiraman. Mana. Hop. Yaqinda rasm bo'lib ketaman. Hop, mana chizib oldim. Narx yuqoriga yursa va mana Berush Engelfingni yasa tushundinglarmi-ligini? Shu narsa hosil bo'lsa, bu ko'proq H4 da bo'ladi, H1 da bo'ladi. Shu narsa hosil bo'lsa, narx shu joyga yana qaytib kelganida mana shuni uchida yana quraydi pastga. 100%. Shu paytgacha necha marta ko'rgan bo'lsam, 100 tadan 99tasi o'xshagan, bittasi flat bo'lib keyin tushib ketgan-da. Xullas shunaqa, hammasi shu paytgacha ko'rganimiz hammasi o'xshagan. H4 da. O'sha joydan selga olish kerak. O'sha joydan nima qachon selga olish kerak? Qachonki mana iz bo'lib qolsa. Iz bo'lib yopilib qoldimi, bo'ldi, selga kirasizlar. Ha? Teskarisi ham xuddi shunaqa, teskarisi yoki bundan o'g'iringlar, teskarisi yoki Tepaga chiqib ketsa, o'sha stop loss yuradi. Bozori? Yo'q, buqalarga hali signal bo'lgani yo'q. Yengilik chiqqaniga bo'ldi o'tgan safar tepaga yurgani. Yengilik chiqqaniga tepaga bo'ldi. Mana qasi qaranglar. Masalan, Paul chiqib gapiryapti-da, bo'ldi, inflyatsiyani oldi olinadi deyapti, tepaga yuryapti. Keyin 5-10 minut yoki bir kundan keyin Yevropa banki chiqyapti-da, bizda inflyatsiya bo'yapti deydi, yana pastga tushib ketyapti. Agarda narx prosta mundoq tushganda, hozir bozorda pul qolmasdi. To'g'rimi? O'shaning uchun aniq o'ynab tushadi. Nimadir sabab berishadi, kimdir chiqib gapiradi, kimdir chiqib unaqa qiladi, bu yerda nimadir yonib ketadi, bu yerda kimdir o'lib ketadi, shunaqa. Fundamental bo'yicha shunaqa ketaveradi. Yo, siz uchun analiz, hammasini bog'lasanglar oson. Xo'p, tushunmagan savollar bo'lsa ham beringlar, savollarni tugatamiz. Shu bilan javob ancha bo'lib ketdi, kash bo'lib ketdi, bosh qizi oxir zerkalib qotdi. Savol. Qolmadi. Bo'lmasam hammaga rahmat kelganlarga. Yo, chapachal shartdan olib. Endi men hozir aytib qo'y, yomon men nervimni o'ynayotgan bitta savol bor. Nima sababdan tekinga o'tyapsiz deydi. Men Instagram katta qilib yozib qo'yganman, savob yo'lida deb yozib qo'yganman. Nima sababdan men o'zim o'sha noto'g'ri bilim orqasidan dedim yoki boshqa narsaning orqasidan dedim 40 000 dollargacha shu yerda slif qilganman.
ota-onamdan pul olganman, boshqadan pul olganman, ular oldi yuzim yerga qaragan, ancha muammolar bo'lgan, oilaviy muammolar bo'lgan, investorlar bilan muammo, shunaqa tushkunlikka tushganman. O'shani orqasidan keyin o'zim o'rganib, YouTube'lardan, Instagram'lardan, Google'ga kirib, kitoblarni o'qib, hammasini o'rganib bo'lgandan keyin shunga tekinga o'rgatyapman. Endi pulni nimaga ochib olasiz deganlar savolga javob. Pulni ochib, vaqti niyatim yo'q edi. Agar pulni ochish niyatim bo'lganda, pulni tikardimni, katta uchimni sentr ochib qilib yubordim. Ba'zi bir bolalar kelyapti, pips punkt farqi bormaydi. Misol uchun-da, haliga uje mana bu Yapon switchdan boshqa switchani bilmaydi nimaligini. Lekin ashi bor, ana liniya bor, boshqalari uni ko'rmagan umrida. Liniya chizib qo'ysam, "Iya" deydi, "Turaydirman, liniya bormi?" deydi. "Iya" dedim, "Bu liniya nima degani? U liniya bo'lgan narsa borsan bizga o'rgatmagan" deydi. Sizlar tradingdan pul topish o'rganinglar. Chunki pul topish uchun pul sarflayapsizlar. Tushunarlimi? O'zim o'qimasdan turib zarar qilib boshqa qilib qo'ydim. Endi qolganlar ham menga zarar qilmasin deb aytaman. Instagramdan menga rozgob yozishadi. Ota-onamdan pul olganman, bundan pul olganman, tog'amdan pul olganman, yeb qo'ydim, menga yordam bering yoki qarz bering. Uzr, men qarz bera olmayman, chunki qarz bersam uni ham silif qilasiz. Javob beraman, kimdir masalan yeb qo'ygan, silif qilgan bo'lsa, men uni qo'liga pul beray, bor uni qarzni uzmaydi. O'shani ham silif qiladi. O'shani ko'paytiraman deydi. И undan nima bo'ladi? Shami o'chadi uni. Ya'ni o'shani motivatsiyasi o'chadi. O'shaning uchun men tekinga hammasini o'rgatyapman. Shu kelganlar bo'lsa rahmat. Shu bilan guruhga kirsanglar, uyon guruhda videolarni chiqaramiz. Videolar sekinroq chiqadi, chunki o'zimizdan vaqtimiz bo'lmayapti. Mana xudo xohlasa mana videochilar bilan bugun gaplashib, bugun dag'or qildik, kechqurun dag'or qildik aka bilan. Bu yog'iga endi videolarni chiqarib, montaj qilib, Instagramga postga joylaymiz. Kelganlarga rahmat, chiqsanglar bo'ladi. Rahmat, rahmat.